Assalamu alaikum Şərq Türkistanlıq əziz qarindaşlar. Dünya Uyğur Qurultayı Tor televiziyasının rəhmətli eydam proqramısa xoş gəldinglar. Mən Parat Yurunqaş. Əziz qarindaşlar, həmminglarning mush vaqti xayrli olsun. Həmminglarga Cenab-ı Allah'tan salamatlik, xotirjamlik və bəxt saodat tilayman. Əziz qarindaşlar, Xitoyninki shuncha qattiq besimi və hujumlarga to'sqinlik qilishlariga qaramasdan Dünya Uyghur Qurultayı'nınki təşəbbüslə qurulğan Xalqara Uyghur Sot Kollegiyasınınki ikinci qitimlik soti tünögün yana Angliyanın paytaxtı Londonda nəhayət muvaffaqiyətli halda başlanğan idi. Mana bugün bu Xalqara Uyghur Sot Kollegiyasınınki ikinci qitimlik soti bugün ikinci günüge qadam qoydu. Aziz qarindaşlar, biz hozir sizlarga bu programını şu Xalqara Uyghur Sot Kollegiyasınınki ikinci soti o'tkazilayotgan Londondagi Churchill House saraydan, naq maydondan sizlarga taqdim qilyapmiz aziz qarindoshlar. Tünögün 9'ga yaqin Sharq Turkistonlik va chet ellik mutaxassislar bo'lib 9'ga yaqin kishi guvohlik bergan. Bugunmi 10'ga yaqin kishi guvohlik berdi va hozir sot boshlanish oldida turdi. Sotninki tushdan burungi qismida Turkiyadagi 3 nafar bir yerde şahidimiz guvohlik berdi. Aziz qarindoshlar, xuddi tünögünki o'xshashlar tünögün sizlardan qisqacha uzr so'raymiz. Ba'zi texnik sabablar tufaylidan programmamizda biroz masala ko'rilgan. Bu meseleni uzluksiz tuzitib mengyapmiz. Bugunmi mushu chet ellik mutaxassislarniki, chet ellik guvohchilarniki bütün dokladlari hammasi maxsus Dünya Uyghur Qurultayı tarafidan taklif qilingan tarjimonlar orqali bevosita Uyg'urchaga tarjima qilindi. Aziz qarindoshlar, anandan keyin bu sotninki damlash orliqlarida biz ba'zi guvohchilar bilan sotga bevosita qatnashish uchun kelgan guvohchilar bilan va dunyoning har qaysi ellaridagi ba'zi siyosiy faoliyatchilarimiz bilan, Uyg'ur mutaxassislarimiz bilan biz naq maydon suhbati uyushtiramiz. Şuna aziz qarindoshlar, bu naq maydon programmamizni herkes kaçırmang. Mana yenimizde o'tirgan efendimni hammanglar bilasizlar. Dünya Uyghur Qurultayı'nın oliy maslahatchisi va algi tunilgan bizningki Uyg'ur olimlarimizdan doktor Rishad Abbas efendim ataytan mushu qatimqi sotqa bevosita guvohlik berish uchun kelgan shohidlarimizga madad berish maqsadida ataytan Amerikadan bu sotqa kelib qatnashib o'ldirdi aziz qarindoshlar. Shuning uchun hammanglarga vakolatan huzuringlarda bizningki tibbiy olimimiz hurmatli doktor Rishad Abbas efendimga tekrar rahmetimni, minnatdorligimni bildiraman. Aziz qarindoshlar, biz deb o'tdik, sizlarmi bilasizlar, oldingi qatimliq sotda shunday bo'lgan. Sot boshlanish arifasida mustabid kommunist Xitoy hokimiyati bu sotga oid qattiq hujum boshlagan. Bu sotninki qurg'uvchisi Dünya Uyghur Qurultayı olsun, uningdagi Xalqaro Uyg'ur Sot Kollegiyasiga olsun va sotda guvohlik bergan shohidlikni o'tgan mayli chet ellik olsun, mayli Sharq Turkistonlik olsun, hammasiga nihoyatda razillarcha, pastkashlarcha hujum qilgan edi. Bu qatimqi sot boshlanish arifasida bu Xitoy hukumati nihoyatda qattiq bu sotga hujum qildi va bu xil hujumlari uzluksiz davom qilyapti. Masalan, sot boshlanishdan bir kun burun Xitoy Tashqi ishlar ministrligi maxsus Beijingda axborot e'lon qilish yig'ini içib asas tug'uvchini, ya'ni shu hozir o'tkazilayotgan Xalqaro Uyg'ur Sot Kollegiyasiga qaratdi va atalmış Abdunur rayonli xalq hukumatimi maxsus keyin-keyinda axborot e'lon qilish yig'inlarini o'tkazib, yana koni muqomini bozorga silib, bu mustaqil Uyg'ur Sot Kollegiyasi bu qonunsiz sot, bu bir teatrxona, uningda guvohlik berganlarning hammasi artist, paylacho degandek, hatto haddidanmi eshib maxsus Dünya Uyghur Qurultayı'nın reisi Dolqun Aysa efendim, lager şahitlerimizden Ömer Bekali ve Gulbar Xatıvacılarınki resim düşürülgen maxsus resimlik kart ne işlep bunu mutakattı ve lager şahitlerimiz olsun, mayli guvohchilarimiz olsun, iyi derecede tehditlerini yağdırışa başladı. Ama aziz qarindoshlar, bizningki jasur lager şahitlerimiz, guvohchilarimiz Xitoyning bu xil besimlarga, bu xil psixologik hujumlarga parvo qilmasdan tünögümü bilisizlarni ba'zi Sharq Turkistonlik qarindoshlarimiz jasurlik bilan bu sotninki tunji kuni guvohlikni o'tdi va bugunmi yana Sharq Turkistonlik ba'zi qarindoshlarimiz guvohlikni o'tdi. Bu yerda shuni eslatib qo'ying aziz qarindoshlar, bu qatim bevosita bu qatim sotga qatnashish uchun 3 bizning qozoq lager shohidimiz Ataytan Qozog'istondan Xitoyning shunday bisimlarga, ta'didlarga to'sqinlik qilishi qaramasdan
bu yerda zo'r mushaqqatdan besib o'tib dunyo uyg'ur qurultiyining bevosita yordami bilan har xil yo'llar har xil liniyalar orqali mingtasida Londonga sog' salomat yetib keldi va bizningki bu 3 nafar qozoq lager shohidimiz, birisi 6 oylik, birisi ili cho'chaklik, aziz qarindoshlar, birisi ili lik. Bu 3 qozoq lager shohidimiz atlikka, xudoyim bilsa, atlikka London vaqti tushdan keyin sotning 3-kuni guvohlik berdi. Aziz qarindoshlar, hozir mana Tünögüm çetel matbuatlarına ait köptü, bugün buna ait köp. Hazır buna baş sotçu, hürmetlik Jeffrey Nice alileri sot sağlığı yetip kirdi. Başka sotdan baş advokatlar, bağlaş, heyetler hemmisi sol sağlığı kırıvatır aziz qarindoshlar. Şu an ben gepni müşahede to'xtatay. Diqqatinglar, şu sotning amaliy ahvolda bo'lsin. Bayma deb o'tdim, bu sotning butun jarayoni, chet elliklarning butun dokladlari, guvohchilarning, chet ellik guvohchilarning hammasi Rahmatdan tercih qildim. Mana aziz qarindoshlar, bizningki Qozog'istondan hozir degandim, Qozog'istondan 1001 jafolar bilan dunyo uyg'ur qurultiyining yordami bilan bevosita Londonga kelgan bizningki jasur qozoq lager shohidimiz, bir salom berib o'ting Tilzor Kavishlarga. Assalomu alaykum. Qisqacha bir sekund hissiyatınızı alsak, qanaqroq bir tuyg'uda siz hozir mana sot qatnashyapsiz? Endi biz endi mavi qanday aytsak bo'ldi, jiddalashib ketdi. Biroz jiddiylashyoapmiz. Dunyo uyg'ur qurultayina qatnashib o'tganimizda bek xursand bo'lyapmiz. Lekin hamda shu yoqdagi bizning turkiy tildes musulmonlarga Xitoyning yurgizib o'tgan gimnastika siyosatini biz ashkarlash uchun shu Londonga kelganimizga bek xursand bo'lyapmiz. Rahmat. Sharq Turkiston xalqining duosi har zaman sizlar bilan birga. Erta sizlar sot guvohlik bersam muvaffaqiyat tilayman. Rahmat. Hurmatli qarindoshlar, unda bo'lsa, diqqatinglar sotning amaliy ahvoli haqida naq maydon programmamiz bo'lsin. Qozog'istonliklarniki kerak qanday xabar? Aziz qarindoshlar, sot başlanış oldida turdi. Bütün bağlaş şahitlerimiz kirib bo'ldi. Tünögün bu deb o'tgan to'q. Oldin qatim bu Londonda, Angliyada, Hindistondan koronavirusning yangi bir tipi bayqalganligi uchun bu yerga kirgan tomoshabinlarga zo'r shaklim qo'ygan, ig'ir shartlarni qo'ygan. Ammo bu qatim tomoshabinlarningki Tünögümün ait zal asosiyatini to'lgan. Bugun ko'p keyin kelyapti aziz qarindoshlar. Tünögümü biliste Xitoy matbuotlarini balkim izlagan bo'lsanglar kerak. Xitoymi mayli tashqi ishlar ministri bo'lsin, Xitoyning asos yer shari vaqti gazeti bo'lsin, nihoyat ig'ir hujumni davomlashtiryapti va bugunmi Xitoyning bu xil hujumlari, sotga qaratgan hujumlari izchil turda davomlashib kelyapti. Hatto bizning og'a uchurimiz qaragan vaqtida bu Turkiyadagi ba'zi mushu shohidlarimizga bevosita Xitoy tadid silib sotda guvohlik bermaysan degan ahvollar bo'lgan. Sot başlanış aldı aziz qarindoshlar. Bayma deb o'tganimdek Londonda vaqt soat 1dan 2gacha 1 soat 3lik damlash bo'ldi. Biz programmamizni butun kun to'xtatib qo'ymaymiz. Aziz qarindoshlar, sot taxminan rahmat. Rahmat eşittim benim size. Rahmat. Financial Times of London, a well-trained publication, and has reported on industry
historical background of the Xinjiang region and its connection to present policy. His report is divided into 4 parts: the history of the occupation of East Turkestan, Xinjiang, ethnic policy before and during the Communist Party rule, he seems assured that the present program of mass internment and surveillance of the desert peoples of Xinjiang is only an extreme version of a policy of assimilation adopted for most of the last 7 years under the CCP. Mr. Biden received half of our original portfolios was very grateful, and the panel and council have had an opportunity to improve that. I understand that you'd like to give a very short 5-minute overview of your testimony. Perhaps I'll hand the mic over to you and I'll ask you just a handful of questions afterwards before I have them to the panel. Thank you. With a number of visits there, so I got to know basically I went to the northwest on one occasion, sorry, to the north, but I never went as far west as Xinjiang. In 1995, I went on a trip, an expedition just for amusement, to cross paths with Taklamakan Desert with camels, and that involved a trip through the corridor of the Kunlun Mountains down to the rock desert, from Dunhuang to the desert, down to the desert, and along the south road of the, which was then still in a very primitive state, and that is what I hear it is now. There was a trip across the desert into Atum to Mazatlan on the Khotan River, and then north up to Aksu, and then returning by jeep round the north side to Urumqi. So quite a long perspective. On that occasion, I noticed what to me seemed obvious signs of bullying of the locals by the incoming Han Chinese. And the more I saw, the more I wanted to record it, because I didn't know that anybody had done so yet. Except, of course, some academics and anthropologists who had made studies of those kinds of the region to discover later. So the second visit I went back was in 2002, just after 9/11, and a massive increase in security, of course, it happened. Borders closed and so on. This time I went in with my wife and a friend, and from Kazakhstan, and toured right across the north to Urumqi, down to Turfan, and then back over to Kashgar, and stayed all the time, and to a place called Marabashi, which is near the desert further north, and staying all the time with Uyghur families, for which it was not difficult to get permission. I mean, as long as one didn't stay for more than 2 or 3 days. So I had a lot of time, I spent a lot of time with Uyghur people, and talking as much as they were prepared to talk to me about the situation. I kept a note of all the conversations. The people I talked to were not aware that I had been. By then I'd left the Financial Times in order to write the book, really. I'd been there 30 years, and I thought it was time to move on. I kept a record of the conversations and so on. The people I was talking to saw me as a tourist, which is what I told the authorities I was. And I didn't, of course, want them to know. They wouldn't have spoken at all if they'd known what I was up to. And so there was some deception involved in that, I suppose. But obviously, I was extremely careful not to mention any names of any people, then or since. The book I wrote was, as the Council said, was a history going back, starting from the very ancient times, and John Murray
kindly took it on. Nobody had heard of the Uyghurs. I thought nobody in the world knew about the Uyghurs except for me, but obviously there were some sources, very few, but I got everything I could find and went to Turkey and other places to do research and met the Uyghurs diaspora leaders and so on. I'm not an academic, and I wrote a book which I wanted to be read by travelers to the region, so that they would have some idea what was going on there and what the history of the place was. The purpose of my my testimony is, as Council says, to show that the present programme is just an extreme version of a policy of assimilation which has been going on for 70 years, for most of the last 70 years of the Communist Party rule, to correct the more egregious claims about the history of the region, which are made currently by Chinese government officials to justify the present programme, to establish that the Uyghurs are a distinct culture, people, or race, in contrast to the Communist Party's claim that they've always been Chinese. To show that the party's claims to be fighting terrorism, separatism, religious fanaticism, and backward thinking are pretexts for a much profounder program of annexation of land, of elimination of Turkic culture, and forcible assimilation. And to argue that the protests and demonstrations and acts of violence against the Han Chinese should be seen as retaliation for ill treatment, injustice, and destruction of local assets and properties. And as Council says, there are 4 sections to my testimony: a history of the occupation of Eastern Turkestan by the Chinese and others, the ethnic policy of the Communist Party, of the Han Chinese before and since Communist Party rule, the regime's justification for the repression and its undeclared motives, and finally, an argument that the repression should be seen as much the cause of the ethnic violence and not the consequence of ethnic violence. Thank you. Great. Thank you, Mr. Tyler. I just have 3 questions for you before I hand over to the panel. My first question is, you've noted that the Shanghai Agreement of 1996 cut off routes of escape for Uyghur dissidents into neighboring countries. Would that, in your view, explain why Uyghur refugee flows are very minimal in the neighboring countries? Uyghur refugee what, sorry? Uyghur refugee flows into neighboring countries minimal, i.e. the flow of people, Uyghurs from Xinjiang into neighboring countries. What would explain that? Explain the what? Sorry, I didn't hear the question. The sound system's a bit... So my question is, there are obviously Uyghurs who are fleeing alleged persecution in Xinjiang. What would explain the fact that there are very minimal flows into neighboring countries? Now? Yes. Oh, well, largely because of the agreements made with the governments of those countries, so that Chinese investment, trade, and so on with those countries is conditional upon them cracking down on any existing communities of refugees who fled various demonstrations and riots that's occurred in Xinjiang. Yes, and to make sure that no more are allowed in, so the borders are effectively closed to those people. And they must be returned if they try and get across. Thank you. My second question is, you've identified that the goal of Xi Jinping's government as to see the Uyghurs and other Turkeys disappeared as a cultural and racial entities. My question is, does that necessarily entail the commission of crimes against Uyghurs? No, it doesn't, because I mean, when the English colonized Wales, I don't think they
had to commit, well, I don't know, my history is not very good, would need to have committed crimes for the Welsh eventually to accept quite a lot of what they were getting from England while retaining their own identity and customs and language. So does that answer the question? It does. Might you have a view on why alleged crimes are occurring in Xinjiang if the goal is assimilation? Crimes against the Uyghurs? Yes. Well, it's a good question. They are seen as, the Uyghurs are seen as a constant threat because of their religion. The way in which the Han Chinese have taken over the running of the place and taken charge of the assets and resources of the place has caused a lot of resentment. And therefore, there have been protests and complaints and local level and sometimes in larger numbers. And that has been an opportunity to teach them a lesson. The crimes that are currently going on are, I don't understand that at all, except, of course, that the aim now is to remove the identity of the Uyghurs and others completely. And so any sign of dissent or contrary practice from any of the Muslim ethnic minorities is going to be punishable, and is being punished. My final question is, you've indicated that the northern population in Xinjiang was more accepting of Han rule and assimilation than the southern population of Xinjiang. Would that be described by a successful assimilation policy in the north prior to it being implemented in the south? I think so, yes, because the opportunities for work were all in the north, which is a Manchu area, Manchu conquered area, and Urumqi is a Manchu town, and that's now the provincial capital, so it's gone away from Kashgar, which is the old Turkey capital. The opportunities are there, the education is there, the facilities are there, and a lot of people have migrated up, and the better educated Uyghurs live there and work there. And relations between Han and Uyghur between, what should we say, the well-educated ones, can be reasonably good. It's further down and further south where the problems have mainly arise. But that's not to say that Urumqi hasn't seen, as we know, very large Hem şimal taraftaki kozguluşlar bekrek köprek buldu. Mesela Ürümçideki sentabr vakasını yapaysak. Eğer biz Cenub taraftaki assimilasiya siyasətini yana bir qatım sorğum keldi. Cenubdaki assimilasiya qilish siyasəti Cenubga qaraganda hozir bekrek tutilyapti. Şimalda elbette o tarafta mı assimilasiya siyaseti var. Bu ikisininki münasebet hakkındakini sorgan. Ben onu sizge aniq dep beremeymen. Bige etken teknikal problem bilen hazırım tak oňşawatydy. Men terjimege ötüýlüp edim. Ama sel awaz mesel çıkıp sizlerge wagtda terjim bolanmay kaldy. Şoňa awaz kelip gitip bop gelip ägişemmedim men ýana hazır. Awaz oňşalsa men ägişip sizlerge terjimini ýetkizip durman. Geçirgeýsizler.
Tyler efendim, başkalarının sizge sualı buluş mümkün. Mening sualım tügdi. Tyler efendim. Siz bizge yollagan materialingizda Xitaylarninki dastlabki besvelish davrida Janub bilan shimolninki farqi to'g'risida so'zladingiz. U dastlabki davrdagi besib olgan vaqtida Janub va shimoldagi assimilyatsiya qilish siyosatininki o'xshamaslik darajasi bilan bugungi vaqtdagi assimilyatsiya siyosatininki o'ttirishidagi farqining qandaqligini sotqa deb bilasizmi? Ikkinchisi, siz nima uchun bugungi ahvolni bir beso'lingan zamonninki trajediyasini tushuntirib bergan bo'lsangiz. Dastlabki kolonializm davri, ya'ni 49-yili kommunistlar besog'a chiqib bo'lgan arliqni deb aytsak bo'ladi. 49-yilga cho'g'an arliqda bu rayon, ya'ni Türklar yaşagan bu rayonlarda hech qachon to'liq besvelish bo'lgan emas. Xan davridan tortib hisoblasaqmi 2000 yillar burundan ketib bu Turkiston yoki Xinjiang va bu Tibetlarninki o'rtasida Xitoy yoki shu vaqtdagi sulollar bilan bo'lgan munosabatlarga selishtirgan vaqtida ularda mustaqillik bir o'z oldiga hokimiyat bor edi. Ammo shu Manjular davriga kelgandan keyin bularda o'zininki huquqini yo'qotib qolgan bir yo'qotgan holat shakllangan. Bu davrda bu nimalar Manjular Türklarni amaliyotda o'z oldiga qo'yilgan, ammo faqat u yoqda garnizon deganimiz bu Xitoylarninki tutuq mahkamalari qurilgan u yoqda shuninki kuch bilan boshqariladi, lekin yerliklarda ko'proq huquq bo'ladi. Bu o'rinlarninki boshqa alohidaliklari bu coğrafiyalik o'rninki savdo munosabatlari va keyingi vaqtlarda Xitoylarninki yoki Xanzularninki ko'plab kirishiga yo'l ochgan bir asosni yaratgan. Yaqubbekning 7 yillik hukumat qurgan vaqt, davlat qurgan vaqtini aytsak, Yaqubbek ya'ni O'zbekistonlik edi. 1800-yillarnikida butun Turkistonning ham yeri nihoyatda qisqa bir vaqt bo'lsa-mu, tarixda mustaqil bir davlat qurgan edi. Bu mustaqillik Zozongtangninki kelib qayta mustaqillikgacha bo'lgan necha yillar tayyorlik qilish orqali kelib besulishiga bo'lgan arliqcha shundoq mustaqilligini saqlagan. And many of the things which are being done now wholesale were then being done attempted piecemeal. That's to say, special schools, special education, not allowed, having to bow down to the incumbent, to the Han, having to defer and this and that. All elements of the present program, but in a much bugungi vaqtlarni aytsak, bugungi kundagi madaniyat, diniy, ma'rif taraflaridagi cheklash sistemalari u vaqtlarnikiga albatta selishtirg'ini bo'lmaydi. Shunlashqa bugungi davrda hukumat mag'lub bo'ldi desak bo'ldi bu rayondagi siyosatda. Hukumat, Beijing hukumati ya'ni qadimgi davr boshqa sulollar davrlarda ya'ni o'zininki jiroq o'ringa qo'lninki yetmasligi sabablik o'zining hukmdorligini yo'qotib qo'ygan. Ammo shu yerda shu yerga urilishib qolgan Xitoy urushqoqlari yoki so'qashchilari askarlar tarafidan
varladılar. Yani şular tarafından başkurulap etmeyilgan. Onundan bu sularla tügegenden keyin nayt qısqa vaqt olsunmu ikki mustaqil bir cumhuriyetde davrini baştan ötküzgen bolgan boldu. 49-yılı dim başlap bir resmi halda assimilasiya qilish siyosati başlangan desek bo'ldi. Ama bu vaqtlarda unda qattiq emadi. Bu naytı bir siliq. Yılman halatdiki assimilasiya siyosatininki başlanışı idi. Yerlikler hükümetninki hem Xitoy xalqlarininki, küçük kelgan xalqlarninki har xil alayda imtiyozlarga ega huquqlar berilgan edi dastlabki vaqtlarda. Xan xalqlari 49-yillardan keyin küçük kirishga köp bo'ldi. Men Uyg'ur deb atab ataman. Uyg'ur deb atishim albatta boshqa Türkiye millatlarni o'z ichiga oladi deb tushensanglar yaxshi bo'ldi. Qozoq, qirg'izlarni qo'shib. Ya'ni men qisqaroq deb shunchalik bo'lsin. Mening yana bir savolim bor. Bugünkü kündeki yani bu toprakni koloniya qilishdagi siyosatlari haqidagi yani bu ko'chmanlar assimilasiya qilish siyosati haqida so'zlab bergan bo'lsangiz. Bugun demoqchi o'g'lingizda yani biz shu kampni o'rgangandan boshlab qisni bugun da'vatamsiz yoki qachonda bugun demoqchidingiz? Yani demoqchi o'g'lim 2014-2016 yıllardan keyinki çoğun özgürüşler bulup muş vaqtini deb baqılı. Bunu elbette biz bıraklam özgürüş deb qarasak bo'lmaydi. Bu ezelden bo'lib kelayotgan bir siyosetninki davomisi ham bu kuchlangan bir davr deb qaradim. Men shu yerdagi vaqtlarimda, men baga vaqtlarimdami shunday ahvollarni ko'rganman burungi vaqtlarda. U yerdagi muallimlar bo'lsin, akademiklar bo'lsin, hammasi shu vaqtlardan boshlab Xitoy tilini o'rganish kerakdi. Xitoy tarixini, Xitoy madaniyatini o'rganish kerakdi. Ham shuningga agish shart qilinadi. Yani Uyg'urlarninki bugungi kundagi masalanga bu Uyghur maktablardagi Xitoy tilini o'rganishdi, burundan tatib bor, ammo bugungi kundagidek butunlay masalan tilni Uyghur tilidagi o'qishlarning bo'lmasligi yoki tarixiy kitoblarning bo'lmasligi, darslik kitoblarning degandek bu taraflarda jiq o'zgarishlar bo'lgan bo'ldi. Ham undan keyingi vaqtlarda nurg'un kitoblarni ko'ydirishlar bo'lib keldi. Masalan, yolg'iz Qur'on kitoblar emas, boshqa kitoblarmi ko'ydirildi. Bu vaqtlarda bugungi kunda yana yolg'iz dinlar emas, adabiyot san'atmi nihoyat cho'ng hujumga uchradi, ham cheklashga uchrab kelyapti. What arises from that then is whether what is underway here is an attempt to adjust populations or an attempt to eradicate Uyghur identity. And I wonder if you could reflect on that for the tribunal. Bir minut yana bir ovoz buzg'untuda. Which it is. I think you guys can understand what it looks like. And it looks like the eradication of identity combined with overwhelming an attempt to achieve overwhelming population and domination of the population. The fact that birth rates, we heard, I think in the June hearings, figures of birth rates of Uyghurs have plummeted to practically zero in some areas. And so clearly, there's a third element, which is the physical elimination of, if you like, seems to be a wish to remove them physically as well without actually killing them. That is to say, stop them being born.
Thank you. What, in your assessment, then, are the economic drivers? Sizin tədqiqatınızdan görə bugünkü gündəki iqtisadi tərəfdə qandaq bir əhval astıda. Bu rayon strategik tərəfdə intayın mühim bir ornu var. Çünki bular Asiya və Avropa üçün soğuduğu çıkıdığan bir işik dervaza. Bu yerdə yol olsun, poyuz yolu olsun, uzaqça ulanğan. Hem Xitayninki bu bir yol, bir belbağı siyasetininki en asaslıq coğrafiyalik orunlardaki bir rayon. Bu iqtisad taraqqiy qilishi mushu rayonninki tinchlik bilan bevosita munosabatlik ki bu rayondagi har qandaq bir siyosiy yoki tinchlik bo'lmagan vaqtida Xitoyninki iqtisodiga bevosita ta'sir yetkazadi. En ahırkı vaqtlarda, bağa vaqtlarımda bütün Orta Asiyalıqlar o yaxta mümkün küretti. Hem bugünkü vaqtlarda mı bu Orta Asiya devletleri bilen bu rayonninki o'ttirishidagi munosabatlardan qaraganda Orta Asiya devletleri mi nayt qo'qab turdi. Chunki bular o'zining iqtisodiy va siyosiy tarafdan bog'lanib kelishidan ansiraydi. Bu Xitoyninki bugungi siyosatida yolg'iz g'arbni yoki ya'ni Xitoyninki g'arbi deganni taraqqiy qildirish maqsadidan boshqa siyosatlar bor albatta. Ammo bu yoqda mayli paxta ishlab chiqarish bo'lsin, boshqa metallar bo'lsin, boylik tarafdan ayt zo'r bo'lganligi uchun bu rayonni g'arbni taraqqiy qildirishga to'liq asosliq yerlarim bor. Albatta Xitoy oldi bilan g'arbni taraqqiy qildirmay, o'ziningki sharqiy Xitoyni taraqqiy qildirgan. Rahmat sizga. Sizdeki bizga yo'llab bergan uchurlaringizga ko'p rahmat aytamiz. Shuningga asosan bugungi shu rayonninki bugungi siyosiy ahvoliga asosan bir savol so'ramoqchi. Siz nima uchun hozirgi rejimni bugungi bu shu sordu, siz qayerdan o'qidingiz buni deb, men o'qigan yerni masalan xinshonistlarninki CCP'ninki sizningki bizga yo'llagan xabaringiz maqolangizniki 10-betidagiga asosan da'votiman. Shu o'rinni bir tushuntirib bergan bo'lgan bo'lsangiz. Shundoq. Men bu yerda demoqchi bo'lganim, bu yerdagi iqtisod tarafda taraqqiy qilishi bu rayonninki tangpunligini yoki muqimligini saqlashda nihoyatda yaxshi bo'lganligi, agar buni bu yerda bir Xitoy ideologiyasi buningki oxir ko'rinishiga baqilgan deb qaraymiz. Agar bunda dinni va milliylik kuchlanib ketib qolsa, yana Xitoy tushuninki taraqqiy qilishiga yoki amalga oshishiga to'sqinlik qilish mumkinchiligi bor demoqchi edim. Rahmat sizga. Siz insonlarninki normal sosyal hayotidagi bir-biriga ishonish va sizningki bugungi ahvoldagi odamlarning bir-biriga ishonmaslik ahvollari bilan qadimgi konrak davrlardagi shimol va janub tarafdagi hayotda yana ahvol o'rtasidagi farqlarni tushuntirib bergan bo'lgan bo'lsangiz.
Meningki tushuncham bo'yicha bo'lgan vaqtida men shu yerdagi vaqtni ko'proq asos qilaman albatta. Masalan, sharq tarafni misol qilaylik. Masalan, ichkiri Xitoyga yaqinroq taraflarga misol qilib aytsak, u tarafdagi xalqlarningki Xitoyni tushunishi ham Xitoy tilini bilishi janub tarafdagi qaraganda yuqoriroq. Janubda yashagan turkiylarga qaragan vaqtida. Meningki bu kitobda tinchlik bo'lish uchun bir-biriga ishonmaslik sabab bo'lgan deb qarashim. Chunki uning tuvanlik darajasi bo'lgan bo'ladi. Gerçi adam yani Türkiye'yle üniversiteler Xitoy tili o'qib Xitoy tili ma'rifati cho'ng bo'lgan bo'lsa-mu, yana ham ularga ishonmaydi. Hukumat faqat Uyg'urlarmi yoki yerliklar o'zining xizmatini saqlab qolish uchun shu hukumatningki ishonchdan ayrilib qolsa, xizmatdan ayrilib qoladi. Shunlashqa hukumatni yoki xanlarni ishontirish uchun doim tayyor turish kerak. Bo'lmasa, ularning o'rniga ko'chmanlar har doim hozir. Yana bir tarafdan bu yaniki tinchlikni o'zininki bexatarligi to'g'risida aytishga to'g'ri kelsa, Uyg'urlar hamda yolg'iz xanzular bilan o'ttirishidagi ishonmaslik masalasi emas, o'zaro ishonmasliklar mavjud bor bugungi kunda. Chunki o'zlarininki bexatarligi uchun har qanday birisiga ishonmaslik bir xil sharoitini shu yaratdi. Masalan, bir misolga bir Xitoy Uyg'ur tilida so'zlaydigan bir Xitoyni ben uchrashgan edim. U ko'rgan vaqtimda u nihoyatda yaxshi Uyg'ur tili so'zlaydi ekan, o'rnini unutib qoldim, nari ko'rashganligimni. Men shu ashaqdagi vaqtlarimda faqat shu nihoyat to'liq mukammal Uyg'ur tili bildigan bir Xitoyni ko'rgandim, shu birini ko'rgan. Yani o vaqtlarda Xitoylarningki Uyg'ur tili o'rganishi bilan o'rganishidagi farqlarning selishtirmasida, yani har ikki taraf bir-biriga o'zlarini ishontirish uchun shuni qiladi. Burungi vaqtlarda xeli ko'p fanlar Uyg'ur tili o'rgangan, ammo ular yetarli emasdi, ozdi. Bugünkidek Uyg'urlarning Xitoy tili o'rganishidek emasdi. Bugungi kunda Uyg'urlarning kimligini yo'qotish siyosati qo'llaniladi. Masalan, Jungo Kommunistik partiyasining sizcha, ya'ni Jungo Kommunistik partiyasi bu siyosatni o'ziga maqsad qilgan bo'lsa-mu, bu to'g'risida aniq bir chiqqan nimalar bor. Qaror. Yani ochiq xalq uchun. Bu deydi ba deb qarayman. Chunki ular oldi bilan masalan o'ziniki siyosatida yerliklarning til, adabiyot san'atlarini qo'g'dash kerak degan siyosatlar bo'lgan bo'lsa-mu, men shuni ishonamanki, Han shovinizmniki, Hanzi shovinizmlarniki bir siyosati, ular bu xalqlarni qilayotgan ishlarini yoshirish uchun sana men bir huquqni beryapman-ku degan mushu nayt az bir qismliq muzey adabiyot san'at tarafda bir huquq berganda ko'ringani bilan bu shovinizmki o'zining maqsadini yoshirish uchun ko'rsatgan bir narsa. Masalan, bu Sovetlar davridagi siyosat, masalan, O'rta Osiyoga yurgizgan siyosatlar bilan o'xshash deb qarasak bo'ladi.
see ambiguous and ambivalent, because it varied so much over time from a sort of idealistic, as I say, bu yerdeki yürgüzüp atkan bu siyasetni acceptance and welcoming and even pride in these cultural minorities, provided they still siyasetini düşünüşümüz gerek. Yani bu Xan şövinistlari Uyg'urlarninki ma'lum bir nimadan o'zi faxrlanadigan bir holatini ko'rsatishga bir yo'l qo'yib qo'ydi. Shunglashqa hech bo'lmagan vaqtida shu o'zininki naqshi usul san'atidan bo'lsimi faxrlanadigan bir holatni ko'rsatib qo'yib turib, o'zininki millatlar barobarligi degan siyosatida bu huquqlarni berayotganligi gidek bir holatni shakllantirishgan bir siyosatni yurgizyotdi. Rahmat sizningki javobingiz uchun. Thank you very much. That was very informative. Siz uchun aldılar rahmat aytaman. I was slightly hesitant about the BRI working. I just wonder whether you could expand on that. Siz BRI deb bir xizmat to'g'risida dedingiz, ya'ni masalan bir yo'l bir balvaqma shu siyosatma deb demak to'g'ringiz shu. Endi bu siyosatda masalanga nayt jiq mablag' silib taraqqiy qilayotgan davlatlarningki taraqqiyoti uchun dunyoning har qanday yerlariga, ya'ni bir yordam qilayotgan holat bilan shu yoqdagi o'ziniki huquqini yurgizish maqsadiga yetish ham o'zi bergan shu iqtisodiy yordamlar orqali o'zining shu yoqdagi bizneslarini kengaytirish. Xitoy boshqa davlatlarga iqtisodlarni topdi. Mening bilmoqchi bo'lganim Xitoylar bunchalar pulni nerdan kelayotgandi? Bu pulni qanday tepib shunchalar jiq pulni qanday tepotdi? Albatta men buningki mutaxassislardan emas. Ammo Xitoyninki Amerika bilan bo'lgan savdosidan kelgan foydalar nihoyatda yuqori deyishga bo'ldi. Yani bugungi Jungoninki bir bank sistemasi bilanmi bevosita munosabatlik. Masalanga meningki bilganimdan ko'ra cho'ng bir shirkat ehtimol yaqinda Xitoyda nim bo'lib ketishi mumkin, yo'qolib ketishi mumkin, chunki bankasi hozir nim bo'lib qolgan, bo'sh bo'lib qolgan o shirkatninki. Chunki mushu bankadagi pullarning hammasi Xitoyninki bir bilan bo'lgan mablag' bo'lgan munosabatdagi mablag' selingan pullarning hammasi shu yoqqa deb qarayman. Ammo albatta men buningki mutaxassislardan emas, xato deyishim mumkin. Sizningki bizga yo'llagan maqolangizningki 6-betida bu rayonda bu yashashninki bir xil xatarlik ekanligi 10-betda rejimninki ahvoldan qaraganda taxidimmi bu qo'rqinchli ahvolki bakrak yomon bo'layotganligini debsiz. Mushuningda siz biz yana bir o'zingiz uchratgan yoki bilgan Xitoylarninki mushu rayondagi xalqlarni assimilyatsiya qilish yoki yo'qotish siyosati to'g'risidagi nihoyatda kuchli bir isbotni ko'rsatib bera olamsiz bizga. Men hozir sizniki deganingizni agar to'liq tushungan bo'lsam, aniq mush bo'lganligi uchun deb bo'lmaydi. Chunki buni har tarafdan ko'rishga to'g'ri keladi. Har tarafdan ko'rgan vaqtida mukammal bir o'rin kelib turib bir maqsadni tushungan bo'ldi. Bu meningki yozgan maqolamdagi bu qarorlarning olgan bu so'zlarimning hammasi nurg'ulg'an akademik tadqiqotchilarningki tadqiqoti asosida Xitoy rejim siyosatininki mush rayondagi maqsadlari asosida
analitik maqsadlar asosida yozilgan. The complaints that Uyghurs have about the way they're presented when they go into mainland China or presented to the rest of the Chinese in mainland China. So can I just Мәсәләнгә нургын мәсәлән бу yerдәге юктылыш сиясәтенә minority peoples that they feel they're being treated rather than the messages that you feel are being picked up presented to you from Han Chinese. Yani Muşu rayonda yerlik Türkiye xalqlari bilan Xitoylar o'rtasidagi munosabatda Xitoylarningki alohida imtiyozli ekanligi to'g'risidagi tushuntirishlaringizni yana bir anglagan bo'lsak, albatta men Tibetga borgan vaqtimda men buni bekaraq Tibetdan bir tushundiray. Masalan, Tibetda Tibetliklarni meni ko'ramdan o'zimni ko'rishidan ko'ra, masalan men nayt jiq hurmat qilishdim Tibetliklar tarafdan. Ularningki nayt soddaligi o'zininki xarakteri boshqa urf odatlarda bo'lsin, nayt uzun yillik bir traditions bo'lganligi uchun urf odati. Gerçi Xitoylar Barbarian Yavaylar deb atagan davrlarda bo'lgan bo'lsin, Tibetliklar ulardan jiq farqli edi. Ularni Mongollar, Manjulardan farqli ko'rish kerak. Manju Mongollar nayt urush qildigan bir xalqlar. Ya'ni ama Xitoylarningki yoki Xanlarningki mushular, Manjular va Mongollar, Tibetlar o'rtasidagi nimasida Xitoylarningki, ya'ni Xanjularningki munosabat nimasi bek kuchlik kulturi va shunlashqa ularningki boshqalarni o'ziga singdirib olish mumkinchiligi kuchlik bo'lgan bo'ladi. Ama bu Xanjular nayt uzun yillardan shu ko'chman xalqlarningki boshqarishib bo'lgan bo'lsa-mu, ular o'zining mavjudligini saqlab qolib qalalig'an bir xalq. Thank you for your testimony. On page 9 at the top, Sizdinki 9 betingizda ayollarga yurgizgan ayollarni dafsanda qilish uchurlaringiz to'g'risida bir tushuntirish bergan bo'lsangiz, ya'ni bu turkik ayollar uchun Xitoylarningki, Xitoy erlarininki yomon niyatlarini demak shundaqmi? Ha, shundaq. Masalan 2002-yildagi bir uchuringizda shundaq yozgan edingiz. Ammo bugungi kunda biz Xinjiangda taqdimmo bekrak bundaq hodisalarning bo'layotganligini ko'rib turyapmiz. Masalan nayt masalan ko'p kamplarda nayt 90% erlar balığı, lekin öylerde boytaq qolgan ayollar ayollarning ko'p qolganligi bilib turyapmiz. Mushu ehtimol Xitoylarningki mushu majburiy to'y qildirish yoki bo'lmasa bir seksual maqsadlari uchun mushunda qoldirilgan deb qaramsiz. Mushni bir tushuntirib beradigan bo'lsangiz, ya'ni Xitoyningki qanday bir siyosati mushu? Yana birisi Xitoylarningki planliq tug'ut siyosati. Xitoylarda mushu bir planliq tug'ut siyosati tufayli o erkaklarning ko'p bo'lishi sabablik mushundaq bir sharoitni, mushundaq bir ahvolni shakllantirdimi? Masalan, Hindistonda mushundaq bir ahvollar bor. Siz mushni o'zingizningki tajribalaringiz asosida ham tadqiqotlaringiz asosida bir tushuntirish bergan bo'lsangiz, bu rayonga ko'plab Xitoy erkaklarininki kelishligi maqsadi shumi? Shu turkik ayollarga bosqinchilik qilish degandek yoki bo'lmasa shularni o'linish degandek ahvollarni axtot so'zlab bergan bo'lgan bo'lsangiz. Mesela Şiray'nınki tarihten qaragan bolsak, qadim bütün qo'zg'alanglar yoki bu mushtarabdagi qarshiliklarning hammasi Xitoylarning, Xanjularningki yerlik ayollarga, qiz ayollarga qilgan
yaman niyetleri tüpeyli kozguluşla kep çıkkan bu rayonlarda. Woman often were taken away and jailed rather than the assailant. And that sort of thing has been going on. There are many little stories all over the place of that sort. And I've read quite a lot of Men bilişimçe hazır oxşamagan rayonlarda muşunga oxşaş näite jiq hikayeler, her xil söz çöçekler bar, da bir taraflarda bolup turibotadi. Men sizden sorgan sualingizga javob berishdan sal qiynalaman alda. there's a lot of forced marriage. Ama bugungi kunda mening bildiğim mecburi to'y qildirish siyosati yuz berayotganligini bilamiz albatta, bo'layotadi. Bu albatta hozir bir yangi ahvol emas amaliyotda. Bu aşı Zozongtang davridan boshlab shunday mecburi to'y qildirish siyosati bordi. There is so a lot of girls. First of all, girls are being forced to marry Han Chinese. Aldılan nurg'unlagan qizlar mecbur holda Xanzu erkekler bilan to'y qildirishga mecburlandi. Agar ular to'y qilmasa, ailesi xatar ostida qoladi. Ailesi mecburlanadi ya qo'rqitiladi. Migrant workers. Nayt ko'plagan Xitoy ko'chmanlar bor bu rayonda. There were a lot of migrant workers. Ko'chman ishchi Xitoylar, Xanzular. Or maybe just hang around looking for more work. Bular gerçi Threat, as it were, seen by the Uyghurs. xizmatga keldi deyilgan bilan bularningki maqsadlari birinchi Uyg'urlarning xizmatini elib olishdan sirt, egallab olishdan sirt, ya'ni Uyg'ur yoki yerlik ayollarningmi nayt kuchlik xatari bor. Agarda Uyg'ur ayollari amaliyotda bakki o'zini qo'g'daydi, bularga yo'l qo'ymaydi normalda. I can see what you mean that with a large number of the men locked out. Ammo bugungi kunda nayt ko'p erlar turmuga so'langanligi sababli nurg'un ayollar sirtda. So-called Han friends. Bugungi kunda shu talmish Xanzu do'stlar har qaysilarini bularning uylariga o'rnashtirishdiki maqsadlariga men gumonliq qarayman. Women are threatened there too. Şunlaşqa men bu yoqdagi ayollarningki nayt xatar ekanligini men shunday deb o'ylayman. Albatta men sizga aniq qilib mandaq ish bo'lgan deb bermasam-mu, aniqki The whole campaign against, of the whole birth control campaign against Uyghur women is very demoralizing. bugungi kundagi butun Uyg'ur ayollarga bo'lgan tug'ishni cheklash siyosati And I can't see anything but trouble. bir yaxshi bir nimaga ep bormaydi oqibatga deb qarayman. Yana savolim Male friends. From what I've read, and because the system didn't exist when I was there, they're mostly men who are introduced into these families. Mening bilishimcha bu ayolning so'rg'ini ko'proq shu oila do'sti bo'lib qolganlar erkaklar shundaqmi? Mencha shundaq. Bu oila do'stlari, qo'shmoq oiladagilar bo'lganlar ko'plarni aytdi erlar ko'proq. Agarda bu ayollar shularki yo'l qo'yish mumkinchiliklar bo'lishi mumkin. Butun oilasi bo'yicha turmush yetish yoki tuqunga uchrash mumkinchiligi bor. Ham shu jazoga uchraydi. Shunlashqa ularni shu yo'lda majburlash mumkinmi? Uni yaxshi men sizga javob bermayman. Mumkin, albatta shunday bo'lishi mumkin. Period when a lot of Uyghur girls were being exported Yana birisi nayt ko'p Uyg'ur qizlar to come factory workers. ichkirga avatildi. Ya'ni atalmış zavodlarda ishlab chiqarish, turmushni yaxshilash degandek There was a fear sebepler bilan men 5-6 yillar burun anglashimcha ichkiriga yo'llangan Uyg'ur qizlarningki payishlik kasallanganligi to'g'risida xabarlarni olgandim. Rahmat. You and indeed others, including Professor Roberts, have identified that there have been acts of violence perpetrated by Uyghurs. The authorities have characterized this, particularly since 20 years ago today,
Xitoyninki 30 yillar burunqi o'zgarib atgan bir siyosatida terrorizmga qarshi degan bir shuar ostida o'zining siyosatini yurgizib o'tadi 30 yildan zamoncha. Siz shu siyosatlar to'g'risidagi bir nima tushuntirib bergan bo'lsangiz. Men degan shu gapimni qayerdilgin deb bergan bo'lsangiz, men shuni qarab turib javob bergan bo'lsam. Bu bek qiyin bir savol. Bunga javob bermekmi nihoyatda qiyin bo'ldi. Men bir misolni keltirib tushuntirish qilay. Amaliyotda biz haqiqatda qandaq bir ish bo'lganligini bilmaymiz. Masalan, buniki asosliq bizni egillagan xabarlarimizning hammasi nihoyatda siyosiy ko'rinishlik xabarlarni biz ko'ra olamiz. Masalan, Uyg'urlarningki Jungoning ichidagi eppagan qarshiliklarni biz buni tushundigan bo'lsak, o'xshash bo'lmagan ikki xil reallikni ko'ramiz. Birisi yerliklarningki tushuntirilishi, yana birisi hukumat yoki partiyaningki tushuntirishidan iborat ikki narsa. Asli zot qandaq bir ahvol aslida bu ishlar yuz bergan deganni men sizga aniq tushuntirib bermayman, ham tushuntirib bermak tez. Men nima uchun bundaq bir tushuntirishni aytdim degan vaqtida masalan terrorizm degandan boshlab tushuntirib men baqili biz terrorizm deganning nimaligini biz tushunamiz. Ya'ni terrorizm gunohsiz odamlarga yoki to'pliqqa hujum qilish yoki ularga kuchli nimashliq yoki bo'lmasa hukumatga har xil yo'llar bilan qo'rqitish bir holatni shunday deb qarab bo'lsak, keyingi vaqtda jihad, mollalar degandeklar bilan munosabatlik ahvollar qalbimizda bir terrorizm tushunchasi bor. Yana birisi Falastinlarning harakatlarini biz yana terrorizm kategoriyasiga kirgizamiz. Masalan, bugungi kunda yanalik mustaqil kuchlar bor qaysi davlatlarda, ularni bir xil terrorizm kuchi deb qaraymiz. Masalan, mencha ISIS, Al-Qaida deganlar bular terrorist bo'lish kerak, chunki bular gunohsiz odamlarning jonini olyotdi. Xitoylar mushu terimni nihoyatda tezlam qabul qilib oldi. Shunlashqa terrorizmni nihoyatda yaxshi foydalanib, o'zi yaxshi ko'rmagan narsaning hammasini terrorizmga bog'lab turib tushuntiryotdi. Men aniq deb bermayman. Nima uchun shu Jungoning ichida bo'lgan shu qarshiliklarningki sababdan bo'lganligini albatta hech kim uningki zodi nima uchun qandoq chiqqanligini deb bermaydi. Bu masalanga ayollarga bosqinchilik qilgandek o'zining ayollar dafsanda uchraganligi uchun qarshilik qildimi yoki umumiy bir millat xarakterlik dafsanda uchraganligi uchun qarshilik qildimi, uningga birim demak ta'sir. Masalan, Urumchidagi 2009-yildagi qarshilik namoyishini deydigan bo'lsak-mu, u nihoyatda teshliq bir yo'l bilan boshlangan, ammo ichkirdagi Xitoydagi bir Sharq Janubiy Xitoydagi bir Jungodagi bir Uyg'urlarningki o'ldirilganligi to'g'risidagi bir sabab tufayli bular qo'zg'algan. Buningda har xil tushuntirishlar bor. Sosyal medialar orqali bularga yetkazilgan. Shu sababli nihoyatda ko'p odamlar Urumchiga kelib bir qarshilik ko'rsatgan. Masalan, bizniki ko'ginimiz dunyoning hamma yeriga tashviq qilayotgan bir rasm bor. Uningda bir Xitoy ayolningki yuziga qonini surib
çıqqan bir foto resmi dünyanınki her qaysı medialarda bek taraldı. Meninki tədqiqatlarımdan görə bir şu Londondaki bir köçmenninki ağızdan egallashimcha bir Ürümçidin kelgan bir ayol siyosatpanalik tilgan mishaqda onunki deb birishcha qandaq bu ahvollarniki qandaq bo'lganligini tushuntirishlar bir vaqtda bu ahvolniki Xitoylarniki tunishtirgandek emasligini tushundim. Keyingi vaqtlarda Xitoylarniki hukumatniki bu namoyishlarga o'q chiqarishi qatorliq ahvollar albatta bir qandaq bir namoyishga o'q chiqarishniki to'g'ri emasligini hammamiz bilamiz. Masalan, u kuz kechda nima ishlar bo'ldi, janubdan kelgan, ya'ni Urumchining janubidagi Uyg'urlarga qandaq ishlar yuz berdi. Ularningki masalanki Xitoylarningki nimalarga, restoranlarga, biznes o'rinlariga hujum qilganligi bekrak ko'rsatildi. Ya'ni bir shu ikki ayol yuziga qon surib olgan bir ikki ayol Xitoyninki resmi bekrak tashviq qilindi. Biz mush ahvolninki zodi qandaq yuz berganligini, zodi qandaq bir ahvol ekanligini bilmagimiz, amaliyotini bilmagimiz bektad. Ammo nayt aniq bo'lg'ini biz ko'raliginimiz, bilaliginimiz bu Kunmingdagi Uyg'urlarninki Xitoylarga qilgan hujumininki zodi qandaq bo'lganligini biz aniq bilmaymiz. Ya'ni Uyg'urlarninki pichoq bilan Kunming poyezdansida qilgan bu hujumlarni albatta uni mening tushuncham bo'yicha qaraganda uni bir terrorizmdek ko'ralayman men uni bir terrorizm deb tushunish mumkinchiligi bo'lishi mumkin. Ammo meningki demoqchi bo'lganim bu maqolamda yoki meningki tadqiqotimda yani sen o'zingninki bir ikki dushmanninki besvag'uchi va besvalanganlar o'ttirsidiki bundaq bir ahvol ostida bu narsani tushundirmakmi bektas, chunki sen bosqinchilik uchrasa oilangdagilar turmularga qilinsang, ya'ni bundaq ahvolda har xil narsalar bo'ladi. Albatta bu yerda ba'zi bir portlash buyumlarini o'g'irlab yoki qurollarni o'g'irlab military yoki askariy nimalarga hujum qilishdek ahvollarni ham angladik. Ammo bu dunyoning hamma yerida bo'lib turayotgan bir harakatlar. Başka yardım o. Sen muş bo'lib turayotgan bütün hamma ahvol bir narsani unutib qoldim. Men shuni yetkazib deyitay. Men aniq kuni esimda yo'q. Men bir qarab qo'yqani. Bir uydan 3 kishi Tiananmen'da mashinadan hujum qilgan bir anası, qaynanası, ayoli, o'zi degandek bu 3 kishimi unutib qoldim munosabatini. Ammo bir 3 odam bir mashina bilan hujum qilish bu qandaq bir terrorizm harakati deb tushuntirishimiz kerak endi buni. Bu qandaq gap, bu qandaqsiga o'zining qaynanasini, ayolini, o'zini qo'shib hujum qildigan bu qandaq bir terrorizm. Nima uchun bularni bir gap mangdi? Mushundaq nurg'un savollar bor masanga. Men bilmoqchi, bek bilgim keldi buni. Bu üç adam nima uchun beka bu nima uchun bir aile adam qaynanasini, ayolini o'zini elib berib 18dek adam o'ltirildi-mi? Shundaq bir ahvol yuz berdi. Hamda buningki zodi nima voqeligini bek bilgim bor meningki. Bu qandaq bir terrorizm deb tushunishimiz kerak. Men yana demoqchi bo'lgan gapimga qaytib kelay. Men mushu yuz bergan bütün mushundaq ahvollarni bir tadqiq qilib ko'rdigan bo'lsak, o'xshamagan vaqtlarda shakllangan mushundaq bir ahvollarni men bir xil
bir xil o'zaro nima deymiz bir o'zining haq-huquqlari qo'g'dalmagan ahvol ostida yuz bergan ahvollardek ko'raman herhalde. Mr. Sabi, I know there are a couple of alterations to the timetable today, and I see we've exhausted the hour allocated to this witness. But I'd certainly have two questions I might like to ask. Meniki Sabi efendim, benim iki sualım var. Ben bir iki sualımını sorup alsam bulamdı dep sordu. Jeffrey Nice efendi. Yani azırak bir vakit uzatış mümkünçilik var mı? Vaktimiz var mı? Ben ihtimalı yani 10 minut bir yerleşim mümkün. Şu 10 minut içinde sorsanız buldu sualınızı. Rahmet sizge. Ben bir iki sual sorsam bulamız sizden. Tyler efendim. Ben iki sual sormak sizden. Kıskarak cevap versiniz çünkü bizim 10 minutla vaktimiz var. Bunun içinde yana başka sözleydiğin neslen battı. Birinci sualım kitap sizinki yollaganımızda uçurlarınızda bir uçuru berilgen bu yoqda Xitoy va Uyg'urlar o'rtasidagi munosabatda Xitoylar bilan Uyg'urlar o'rtasida hech qanday genetik munosabat yo'q deb yozibsiz. Ras shunday munosabatmi? Uyg'urlar Türk xalqlar hisoblanadi. Bular shimol tarafdan kelgan. Bular nayt köpleri Hindistan yoki O'rta Osiyo xalqlari tarafdagilar bilan nayt köp to'y qilish shakllangan, ya'ni Indo-Yevropa xalqlari bilan. Yani mening savolim aslida burungi vaqtlarda Xitoy yoki Hanzo erlariniki Uyg'ur erlarga, ayollarga bugungi mushu to'y qilishi Xitoylar bilan Uyg'urlarningki mushundaq majburiy to'y qilishi Xitoylarning genetikini o'zgartirish bir maqsad qilingan deb qaramsiz deganda men uni bilmayman. Tunugungi bir savolimizda yoki bir suhbatimizda meningki the Shanghai Agreement of 1996 and the board 99 yildagi Shanghai birlikki nizomnomasiga asosan yoki ehtimnomasiga asosan bu bir yo'l bir belbog' siyosat bugungi bu siyosat bilan was the persecution because they were Uyghurs, or was the persecution because they bu Uyg'urlarningki, ya'ni mushu rayondagi Uyg'urlarningki ya'ni jazolanishi yoki bo'lmasa mushundaq bir ahvolga uchrashi bugünkidek yomon ahvolga u Uyg'ur bo'lganligi uchunmi? Ya'ni Uyg'urlarni bugun mishaqdagi bu kundagi qilishi mushu Xitoyning bir barbaq bir yo'l siyosati sebep bo'lganmi desa? Men bununla deb cevap vermem. Yani birisi bu rayondaki problem nima sebepten oldu? Bir şey Uygur bo'lganligi uchunmi? Ha. Bu rayonning egisi kim o? Uyg'urmi? Ha. Mushundaq bir sebeplar mushundaq shakllangan. Mening bir savolim Xitoylarningki janubda shimoldagi, ya'ni shimol Xinjiangdagi o'xshash emasligi to'g'risida so'zladik. Mushuningda mana ayg'ishamay qoldim. I can't tell you what they think of
Ben Xitaylar bu Cungo hökuməti üçün insan haqları deganninki niməni bildirganligini dep bilməyman. Ular qandaq düşündü insan haqları degan bu ayrım bir məsələ. Ama mening bildiğim ular bilan seninki tushunchang buningga bo'lgan naiti o'xshamaydi albatta. Buningga bo'lgan tushuntirish. Muhimi aşı Cungo'da hükümet xalqning nima qilish xohish emas, hükümetninki nima qildirish va nima qilmoqchi bo'lish xohishi muhim u yoqda. Biz tushundigan inson haqlari degan tushunchani ular undaq tushunmaydi, ham shundaq sifatda bir tushuntirish ep bo'lmaydi u tarafda. Bugünkü gündə hökumətninki Uyğur məsələsi bir xil kanser, yəni bir xil rak kasalligi, mushu Uyğur kasalligini yo'q qilib etməsək, bu bizninki cəmiyyətimizdəki bir xil kasallik deb qarab, bunu kesib tashlash kerak degan bu qarashni biz janubdagilar biz tushunmaymiz. Bu qattiqsiga bir kasallik bo'lgan bo'ldi. Biz buni tushunib olmaymiz. Yan birisi 3 evilga qarshi pal harakat degan bunday bir harakatni jamiyatningki bexatarligi, hukumatningki siyosiy maqsadlar uchun berilgan bir shuar bu deb qaragam shundoq. Spoken as if minorities are not just colorful, subdivisions of the Chinese people, but are actually have a status of their own. Whether they call it human rights, I don't know, but they would. Mayada egişemey qaldım mananki. Avaz kelib ketib qavatıdı. Then on a different subject, you wrote the book, as Council mentioned earlier, and have written extensively about China and this part of China. Siz mushu ayın haqqida bir kitaplarni yazgan, buningda tarixdagi yozilgan kitaplarga qaragan vaqtda nihoyatda farqli bir kitaplarni yazgan, mazmunda yazgandingiz. Sizningki mushu kitaplarınızga Cungo hökumətiningki ko'z qarashlarini tushuntirib beradigan bo'lsangiz, men mushu kitap haqida bir qancha yerda so'zladim. Meningki shu suhbatimda Xitoy konsulidan odam qatnashgan amaliyotda ular mening bilan so'zlashmadi deyman. Ama Xitoy o'quvchilar bana deyishçe, ular mening kitap o'qigandan keyin kitapda bo'lgan ishlarninki mavjudligini ishonmaganligini, bundaq ishlarninki bo'ldiganligiga ishonmaganligini aytdi. Ular Xinjiang to'g'risida hech narsa uqmaydi albatta. Sizga nəhayət köp rəhmət Taylor əfəndim. Sizga nəhayət köp rəhmət bütün vaxtınız üçün. Köp rəhmət Taylor əfəndim. Əmdi yeni bir qıvaçımızı təklif qılımız. Bu bizdeki gün tərkibimizdə yoxdur, amma panel to discuss with Mr. Trump the organogram. Bu vaqtincha qo'shilgan bir intervyu. Suhbat yana guvohlik.
Dr. Nana Trump's expertise is in the study of political violence committed through mass atrocities and in transitional justice in post-conflict societies. Dr. Trump studied political science at the University of Zagreb and Trump hanım Zagreb Üniversitede Nederlanda, Amerika degan o'xshamagan mamlakatlarda Yevropa tadqiqoti degandek nurg'un munosabatli kasblarda o'qigan, yaqin o'qituvchilik qilib bo'lgan. Keyingi vaqtlarda Serbiyadagi Srebrenica tadqiqotiga, Srebrenica voqeasining tadqiqotiga qatnashgan. She worked as a researcher on the leadership research team in the office of the prosecutor at the International Criminal Tribunal for the former Yugoslavia. Yani Yugoslaviyaniki yurgizgan kriminal siyosati ustida ko'p Milosevicning ustida ko'p tadqiqotlarni yapgan. Trump xonimning bu Uyg'urlar haqida yapgan ko'p tadqiqotlar bor. Dr. Trump bizga ikki hujjat haqida to'xtaldi. Birinchisi Tobin apandininki Xitoy Kommunistik Partiyasi va Jungo hukumatidagi yana yani odam ichki organlarninki ahvoli haqida bizga tushunch berdi. Ham biz buningga bir qiziqamiz. Degan Trump xonimninki shu bizning aramizda bo'lganligidan xush bo'ldik. Thank you very much. Thank you for the invitation. I would kindly ask Usher to present the URE organogram. Before we start explaining what you actually see in front of you, men demoqchi bo'lganimni tushundirish uchun avval bir tarixiy bir ko'rinishni tushundiraman. Trying to understand the functioning of China as a state in relation to large-scale violence. Xitoyningki bir hukumat bo'lishi sifatida Xinjiang rayonida yapgan harakatlari ham ishlarningki qilgan ishlar haqidagi tadqiqotlarimni tushunchalarimni meningki burungi Yugoslaviyada yapgan tadqiqotlarimdan ko'ra selishtirib yapgan bir tadqiqotimni sizlarga sunmoqchiman. Bu hukumatninki shu rayonda yurgizgan bir yapgan yo'qotish xarakterli harakat in commission of these crimes. So it goes actually to show intention of the state institutions and as a state. Hamda bu yerda bir davlat bo'lish sifati bilan ham yurgizgan bir siyosatninki what is the URE structure of a state and how a state functions. And the URE structure basically is nothing else than systematization of siyasatninki avazıca üzülüp kayboldu. Law on the government, law on defense, and so forth, etc. So, what you see in front of you now hazır görüyotgan bu bir görüyotganlar Xitoyning Jungoninki bir hukumat bo'lish bilan o'zininki ya'ni harakat prinsipininki dunyodagi boshqa davlatlar bilan qanday o'xshamasligi haqidagi bir xil diagrammasi. And again it reflects the work I was doing at the leadership research team. We are talking here about a specific type of state. This is communist state. Bu aldıdan biz düşünsek bu Jungo bir komünistik bir memleket. Bu tünügün ben anlaşımdan şu kimlerden anlaşımça
yani guvaçlardan, mutaxassislardan ait köpler bunu bir hükümet değiştiğine göre, sosyalistik devlet değiştiğine göre bir partiya devleti deganini ko'proq ta'kidladi. Bu bir qonuniy kuch bilan bir davlatdagi prezidentniki huquqni markazlashtirish kuchi, yana birisi yana bir o'rinlashtirilishida ichki qurilmasida davlatninki everyone in this room probably know who is president of China, but hardly anyone knows who is prime minister of China. And that shows how exposed those people in power are. So this concentration of power through president of the state is obvious through all these links that you are seeing. And if you follow these pink lines, they go actually from top down, and to see how state institutions actually relate and how they are connected on a lower level in a very centralized structure. And hopefully you will see that there is a continuous connection from all decisions made at the state level, and then they go down to local levels, in this case to autonomous province. So government is nothing else than enabler. These are institutions that have civil servants who usually have double positions as well as the party members, and government is executor or ministries enact all decisions made on the top level. Separate and quite elaborate pillar of power is obviously the party. And why this is very important is that actually party structure and hierarchy of the party is a backbone of the state. And now again, if we would look into this diagram and decide where decision-making process takes place, first in the sense of long-term strategic policies, then it would be definitely the party, followed up by the state, and then at the third place it would be government. So to make connection, to see, so when we as the researchers on behalf of Uyghur Tribunal, biz tadqiqotchi bo'lish suhbatimiz bilan bu Uyg'ur sudi uchun ozroq tadqiqot olib bordik. One of them, Anouk Weir, who speaks Mandarin as well, so it was courtesy to her that we could fill up all these boxes with links to the actual documents, which some of them we translated ourselves, actually Anouk translated, and another researcher whose name I'm not at liberty to disclose. So, Asher, would you please be able to click on one of these documents just to see that this is not evidence by itself, but this is actually an analytical tool. On each of these links one can click. So, Anouk Weir, would you be so kind to click at one of these documents like Constitution of China to see how it works? So when you click on these links, you will immediately be led to original text of the laws that we present here. So if it doesn't work, it's fine, Anouk. So what we are now going to see is de facto organogram. Why is it so important? Because the prescriptive way Cumhuriyet'teki anatomik kurulmasıda, yani devlet kurulmasındaki alaydilik görünüş bilen ameliyatındaki farkı hakkında
to individuals occupying different sort of positions. Әппаған немелер тәтқиқатымыздан көре, әр қайсы hukuktarlarınki hukuk yürgüzüşü hem bir devletninki tutqan siyaseti bilen farklı qalda yerlik ahvalga asasen yürgüzdiğen alaydilikka ega. Yani bizninki bu bir organik yani organ kurulması da organik emas, yani organ kurulması da Cumhuriyet'inki tüzgen bu umumi bəgən bu hüccetimizden köre biz özümüzdeki hemen demekçi olganmışı dokladninki tayarlığını hazırlagan bizninki muş tayarlagan devlet kurulmasıdaki organlar kurulmasıdaki devletin organlar kurulmasıdaki bu tayarlagan materyalimiz köplegen muşu yani hüccet yaki doklad tayarlıgıçlar için bek bir mühim materyal bolalaydı. Bu okşumagan organlarınki münasebetleri asasıda tədqiqatımızdaki çıqagan yekünleri bunun da yani şəxslərninki öz alaydilikleri boyunca devletninki siyasetini yürgüzüp atqanlığını düşünüşkü boludu. Biz Cenub yaki G'arbdagi demokratiya devletleri yaki bir diktator memleketlerde bolsun Әммәсідікі оқшаш болмаған бір органикал бір organ tüzlüm құрылмасыдікі оқшымастықла болуды. Мәселен, Cumhuriyet'in kimi öz alaydilikleri boyunca Məsələn, Şinjan'da yürgüzüp atqan bu siyasetleri ne bir kriminallik dep mümkünçilik dep qarasak buldu. Çünkü şu yaqtaki siyaset yürgüzücülerninki bir kriminal siyasetlerinki ahvallarını körüşk buldu. Hem bunu şundaq bir kanuni javobgarlikka tartish mümkünçiliklarim buldu. Rahmat sizge. Panelninki sizge savollar bo'lishi mumkin. Thank you, Dr. Given the opacity of the de facto power structures, for the purpose of our work, in your view, how legitimate is it to make inferences about those power structures? I am not sure I could advise on this, but I would strongly Bizdeki kılıvatkan işlerimizdeki yani ki kandak bir karar makullaşqa bulduğun paydası rolünü sorgan ben bununla enik bir yol köstüp bir nərsə diyemeymen ama şu guvaçlarınki guvalıqları hem real ahvalda kandak boğanlığı tarixte yaki bugünkü günde boğan bu guvalıqni toplashninki ahmetininki nait yuqur buldu dep qarayman. Tünginki Jessica hanımninki bu organigram degan yani bir organlarninki tüzülmesi haqqidagi bir doklad bilan bugün men sizningki yoki u ayolning o'tirib qo'ygandiki bu hukumat bilan davlat o'rtasidagi munosabat tushunchalarini tushuntirishga bergan bo'lgan bo'lsangiz biz buni so'zlashgan edik burunda
any difference between state Tünügenki and dokladda government. hükümet bilen dövlet o'rtasidagi farqni yaxshi farqlandirilmagan. Amaliyotda siz qarab baqsangiz bizningki ya'ni dövletdiki ya'ni state'diki bir qurilma bilan organikal qurilma bilan ashni ko'rsatsangiz rahmat. Siz bir hükümetninki yani mana jandarm deymiz xalq qurultiyi tarafdan bulduğanlığını, başkurulduğanlığını gördük. Yani birisi onun üstüde yani bir ekşemeye kaldı mı? Men ameliyatda hükümet bilen prezidentninki münasebetini ayırıp durup qaraş pek mühim dep qaraydım. Siz bir dövletde bir prezident bilen bir dövletninki hukukunu o'xshash holatda qo'yish farqlandirib qaralishi kerakligi bek muhim, bo'lishi bek muhim. Merkezleştirilgan hukukninki bekki muhimligi yani bir kishiga huquq markazlatgan vaqtdagi o'xshamasliklarni biz suhbatlashdik boyaqi vaqtlarda. Masalan, biz Jungoda Zunglayninki yoki bo'lmasa Prime Ministerninki, bosh vazirninki huquq doirasini so'zlamaymiz. Har doim prezidentlinkini so'zlab kelamiz, chunki u yoqda shunday bir markazlashgan, shaxsga markazlashgan boshqarish siyosati bor. Bu diagramma qaraydigan bo'lsak, hamma diagrammaniki eng oxirida yuqorida Xi Jinpingga tutishib to'xtaydi. Buningda Xi Jinping bilan Jungo Kommunist Partiyasiniki o'ttirisida bir bog'lug'uchi bir boshliq bog'lug'uchi bormi deb so'raganda men Xitoy to'g'risida bu masalalarda bek ekspert emas, ammo ashuni qaraydigan bo'lsangiz, askariy kuch, partiya kuch buningda markaziy askarlar markazi hükümetning ichidagi ham davlat ichidagi deb bo'linib, bularning o'zaro munosabatlari har ikkilisi eng oxirida bir kishiningki boshqarilishi bilan harakatlandi, ular ayirib o'tilgan emas. Ovoz bek bo'sh egishamadim yana. Mikrofonni qaraqa kelsangiz da bo'ldi deb. Organogram, the other page, and you come down from the PLA, you come towards the XPCC, and also towards the XUAR and various other bodies. So, can we imagine the PLA being or collaborating with those bodies in Xinjiang itself? Would there have a presence? So people who have given testimonies have talked about the police, the security. Bu Xinjiang meselesinde biz sözleşkenimizde saqchilarningki hükümet yani xalq ishlariga ham shu yerdagi voqealarga bekaraq aralashganligida ko'p to'xtaldik. Ozodlik armiyasimi Xinjiangda cho'ng o'rni bor. Bularningki shu yerlik siyosatga aralashish nimasimi aralashyapti bormi? Men amaliyotda bu savolga javob beradigan to'g'ri odam deb qaramayman, chunki bu bir meningki bildiganimdan yuqoriroq tarafda, ammo men bir
important decisions should mening tushunchimcha har qandaq yuqori darajalik qarorlarningki partiya organlari tarafidan yoki partiya byuro tarafidan qaror elinish kerak. Without parallel party structure, then answer probably is yes, but yet again I'm not expert. Mening javobim chunki hammamiz partiya tarafdan boshqarilganligi uchun deb javob beraman, ammo men bu tarafdagi mutaxassis bo'lmaganligim uchun yana aniq emas. And I appreciate you may not be the right person to answer this, but I think we probably started thinking that XUAR had autonomous in its name, but autonomous is not. As I understand it, it doesn't look from that chart as if it has much autonomy. Bizning tushunishimizda burunda UAA degani Uyg'ur avtonom rayoni degani. Uyg'ur avtonom rayoninki huquqininki biroz yuqoriroq huquqda bo'lganligini bilamiz. Bugungi ahvolida qanday ahvol bor? And this is that this whole system of complexity and federalization of China is copied from Soviet system. Jungoniki umumiy sistemasi bir xil Sovet sistemasi, ammo avtonomiya sistemasi bilan republik sistemasi Sovetninkiga solishtirganda bu bir farqli bir ahvol. This territory belongs to minorities. Ammo mening bildiganim bu rayon atalmış asalliq millatlarninki jug'rafiyalik o'rni, huquqidagi o'rni. Bularninki o'z huquqini o'zi belgilash siyosat bo'yicha o'zining huquqini yoki o'zining kelajagini belgilash huquqi bor deb qaraladi republik bo'lgan vaqtida, ammo avtonom rayon xarakteridagi Sovet qonuniga qarag'an Sovet siyosatidan ko'ra buningda belgilangan siyosiy qonunlar asosida Jungo buni qabul qilgan. Masalan, bu Yugoslaviya mu shundaq sistema edi. Buningda hamda bizningki bu yerlik avtonomiya degan bilan bu republik deganninki, masalan, burungi Sovet republiklari degandiki, bu ahvollarda jumhuriyatlar degandikilarning farqlarida hamda bekrak tadqiq qilish to'g'ri keldi. Things happening on the ground could not happen without the approval or more of President Xi. Yani bugungi kunda bo'layotgan ahvollarninki Xi Jinpingninki buyrug'isiz ham Xi Jinping bilan munosabat bo'lmaydiganligi haqidagini sizning shu organigrammasi, shu nima deymiz, organ qurilmalarininki xarakteridan tushunishga bo'lamdi. Particular decisions to higher levels and ultimately to the top? Not directly, but indirectly it might. And why? Because the task before this tribunal is to investigate alleged criminal activities and atrocities. And if sotninki maqsadi shu yoqda o'tgan kriminal yoki qonunsiz bir xil hadislarninki qonun bo'lgan ishlarninki, ya'ni qandaq bir kriminallik hodisa ekanligi bilan bir tadqiqotni yoki shuni xarakterini belgilashdan iborat. Predisposes violence and criminality against individuals and groups. Bu bir mayli shaxsga yoki bir xil guruhga bir kriminal qilish, ularni yo'qotish siyosatininki qandaq bir siyosat asturda boshqarilib yoki xarakterlashib menayotganliklarini
bir taraf tushunish deb qarayman. Bu yerda bu bir muhim savol tug'iladi. Undaq bo'lsa, davlatki mushundaq bir kriminal berish planı bormi? Mushundaq amalga oshirish mumkinchiligi bormi deb so'raydiganga to'g'ri keladi. Mushu organigram bir savolni o'tirg'a chiqardi yana bir qatimda. Buningda butun huquqninki markazlashishi bu diagrammisdan ko'ralaydigan bir prezident, hukumat, davlat o'rtasidagi munosabatlarni bizga tushunishimizga yordam qildi. Ularning ham kimligini bilishimizga bizga tushunch bilalaydi. Ularningki, ya'ni davlat, hukumat va prezidentningki huquq doiralarininki xarakterini bilishimizga bek yordamda bo'ladi. Masalan, bir turma Gundupayningki qandaq huquqlar bo'ldi. U nima qandaq harakatlarni qilish mumkinchiligi va uning qandaqsiga butun bir guruhga ziyon yetkazish huquqi bo'lgan bo'ldi, ham uni qilgan bo'la oladi. Biz mushundaq bir savollarga mushu organigram orqali tushunishimizga javob topa olishimizga yordam bo'ladi. Amaliyotda har bir shaxs bu hukumatga qandaq yoq bu davlatga qandaq vakolatlik ish olib beryotidi, ham uningki qanchalik ishlash yoki huquq doirasi bor. Mushundaq bir siyosatni yurgizishdiki ularningki o'rnini bilishimiz birlarniki boshqa xallarning yoki boshqa millatlarga yurgizadigan siyosatlarni tushunishimiz foydasi bo'ldi. Setting of the Yugoslav wars, we were dealing with post-formal communist states. Yugoslaviyadagi urushda biz ya'ni Yugoslaviya bir kona kommunist bir davlat. One thing considered for genocide. Biz bir narsani tushunib oqili, masalan, genocide yoki milliy qirg'inchilik haqida so'zlasak, controlling marionette strings for genocide might be invisible, but nevertheless the controlling mechanism would be there. Bir xil boshqarilish sistemasi mushu ovoz bek asta anglanmadim, bek muhimga qilayotgan. With a functioning communist state, is it possible bir kommunist to be invisible marionette strings for such activities? Davlat bir kommunist davlatdagi mushundaq bir qurilmadan biz shularning qurilmasidan mushu genoside'ni tushunish mumkinchiligimizga yordam bo'la olamdi. Bunga to'g'ri javob berish uchun bir nimani bilishimiz kerakki, amaliyotda davlat butun hamma har qanday bir ishning yuz berishini hukumat davlat boshqarib bir taraf kontrol qila olish kerak. Davlatningki xabarsiz har qanday bir ishninki bo'lishi mumkinchilik bo'lmaydi albatta. Yugoslaviya davlatida epaysak Yugoslaviyadagi partiya bilan armiya cleaned up in section, but actually state was using them for its own criminality purposes, and there was no partiya bilan hukumat va davlat o'rtasidagi o'zaro siyosat xarakterlariningkini men tushuna olmayman, ammo Jungoninki bundaq bir qurilmasini taqdimi inchiklab so'zlab ketolmayman. proclamation of immediate threat of war, so we are talking about a peaceful time
in a very powerful state. Biz bugün Cumhuriyet'in ibaret nait güçlük bir devlet üstüne sözlevatımız ve bu devletteki içki çoğun bir problemi yok. Bu Xitayninki devlet bütünlüğü, hukukları qatarlıqla ularninki nurgun siyasetleri measures that would require different approach or change in use of state forces. Yani devletninki devlet kurulması da işiltadigan qora yani deymiz güçlerini qandaq paydalanışı bilan münasibetlik. The 1930s and 1940s with regards to the Nazis, the National Socialist Party. So have you studied that state structure and how does that compare with what we have here if you have? I cannot give you answer to this. Sorgan sualıga men cevap veremeymen dep cevap verdi. Dr. Trump, thank you very much for giving evidence at short notice. Sizge nait köp rahmet eytimiz. You seem to have achieved the result finishing a little earlier than expected. How long would you give us for coffee? Endi kafe vaxtımız geldi. Hamid Sabi bizge qancha minut vaqt bersiz kafe içishga? Saat 11'de başlasak 15 minutda melib bo'lamdi. Make it 11. 11'den 5 minut o'tgan vaqtida qayta boshlandi. Assalomu alaykum ekran oldidagi Sharq Turkistonlik aziz qarindoshlar, hammalarning shu vaqtda takror xayrli bo'lsin. Kiravotganlar Dunyo qurultiyi to'rt televiziyasining naq maydon programmasi. Biz hozir sizlarga Angliyaning poytaxti Londonda o'tkazilayotgan Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining ikkinchi qatimliq sudning amaliy ahvolini naq maydonda xabar qilyapmiz va shu sud o'tkazilayotgan Londondagi Church House saroyidan aziz qarindoshlar. Bugün sot ikinci güne kadar koyduğumuz sotninki ikinci gündeki birinci bölümü tügedi. Biraz kısa bir demleşki çıktı sot. Birazdan devam kıldı. Birazdan ki sotta hem de ikinci baskıçki sotta Türkiye'den 3 Uygur guvacı, 3 şahit, Uygur şahit. Guvalıqni ötüdü aziz qarindoshlar, bu fursatdan qaçırmanglar. Bu fursatdan paylanıp turib, stansiyamız vakaltan bu ekran aldıda bizni qo'llab, bizga madad berib, o'ltagan bütün qarindoshlarımızga tekrar minnatdorligimni bildirman aziz qarindoshlar. Mushuning o'zimi bir qo'llash, mushuning o'zimi destek biz sizlardan olamiz kuchimizni. Xo'sh aziz qarindoshlar, shu qisqa damlash fursatidan paylanib turib, biz ba'zi diniy zatlarimizning, diniy ulamolarimizningki bu sud başlangılmını 2 gün bo'ldi. Bu sot qo'ygan ba'zi qarashlarni, tushunchalarini olay degan maqsaddan fursatdan foydalanib turib, ikki diniy ulamoyimizni vaqtliq studiyamizga taklif qildik. Aziz qarindoshlar, yanımda o'tirgan efendim, balkim ko'pinchalarga tanishdik. Dunyo Uyg'ur qurultiyiningki Turk islom ellardagi xizmat turiga mas'ul rais vakili, Sharq Turkiston ulamolar birligining ma'mur raisi, bizning ulamolarimizdan Turg'unjon Alovuddin hojim, xush keldingiz. Efendim, yenimizdagi bizningki efendim bo'lsa ko'pinchalar mushu oldin qatimliq sotni izlagan naq maydondan ko'rgan qarindoshlarimiz balkim xotirlasi kerak. Oldin qatimliq sot yana 6-ayning 4-kundan 7-kunigacha Londonda o'tkazilgan tunji navbatlik bu sotda guvohlik bergan bizningki Germaniyadagi diniy ulamolarimizdan Habibullah Qarajim, Habibullah Ahad hojim Ataytan Germaniyadan yana bu da gerçi guvohlik bermismi? Mushu guvohlik berishga shohid o'tishga London kelgan qarindoshlarımızga madad berish, ularga jasorat berish maqsadida Ataytan yana xonim bilan kelib bu sot qatnashib o'tiribdi. Alloh razı olsun. Hurmatli Habibullah Ahad Qarajim. Xo'sh, Turg'unojim. Mana sot sizlar tunji qatam qatnashyapsizlar sotga. Bugun ikkinchi kuniga qadam qo'ydi. Xo'sh, kelsa Qarajim. Kelsa. Xo'sh.
ikkinchi kuni qadam qo'ydi. O'zlari bir diniy zot bo'lish sifatlari bilan mushu sotninki yuzlanishga qanday baholarlar, ahamiyati qanday beriladi, nimalarni his qiladi masalan tunugundan ya'ni sot boshlangandan yani. Degandek o'tgan qatim shu karantin sababli kelinmagandik, ya'ni vaqtning qisqaligidan. Bu qatim biraz yo'llar ichilib karantin yo'q ekan, shuning bilan biz o'zimiz berib ko'zimiz bilan ko'raylik deb keldik. Degandek haqiqatan bu sot hayajonlarlik bir sot oldu. Çünkü bizning hozirgi vaziyatimizni bu şekilde yani xalqaro tanilgan sotchilarning din tarkib topgan bir mahkamaning bu bizning vatanimizdagi Xitoy hokimiyati jallotlari tarafidan elib berilayotgan irqiy qirg'inchilikning bu yerda sotlanishi bu nayte bizni hayajonga soldi. O'tgan qatim albatta buni bizning Doq TV'ning YouTube sayfasidan ko'rdik. Ama bu qatim biz ko'zimiz bilan ko'rganimiz bu boshqacha bir olayda, boshqacha bir insonni bir hayajonga soldi ekan. Haqiqatan bu sotning g'albilik ichilganligiga ishonchimiz texmi açtı, hem g'albilik natija chiqadiganligiga, ya'ni millatimizning erkinligi, ozodligi uchun bir foydali qarorning chiqadiganligiga ishondik. Chunki ta hozirgacha mayli birinchisi bo'lsin, ikkinchisi bo'lsin, guvohlik bergan bizning Uyg'ur guvohchilarimiz bo'lsin, mayli chet ellikli guvohchilar bo'lsin, hammasi degidek nihoyatda haqiqiy shaklda haqiqatni so'zlab to'g'ri shaklda xalqaro qonunga uygun shaklda guvohlik berdi. Bundan inshaalloh xayrli bir natija chiqib millatimizning ozodligiga foydali bir qaror chiqishiga ishonaman. Rahmat, hurmatli Turg'unjon Alauddin efendim. Xo'sh, hurmatli Abdulla Ahad Qarajim, sizlar ikkinchi qatim qatnashyapsizlar. Alloh razı olsun. Yana bizga madad berish uchun keldilar. Özleri hem de bu ikinci qatim kelle, özlerinden bir tuyg'ularini anlasak, bizning muaciratga yashayotgan qarindoshlarımızga nisbatan qanday bir yurak so'zlar var, bunu mu bir anlasak marhamat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'ur qarindoshlarım, vatansuvar qarindoshlarım, diniy ulamo qarindoshlarım ve fanni ziyoli qarindoshlarım hammanglarga Muşu London'daki sottan sizlarga salom. Men bugün muşu xizmat qilayotgan barliq qarindoshlarımninki muşu xizmatiga qutlug'lik tilayman. Alloh razı olsun. Farhat efendimlar, Baxtiyorlar, dunyodan muşu bizninki raisimiz Dulqon, Rishad Abbas, Roshan Abbas ve onundan başka nurg'unlagan muşu bizning ziyoli qarindoshlarimiz bu sotga nihoyat ko'p kuch chiqarib muşu sotni açtı. Aldın qatim men guvohlik bergan. Bu qatim menmi yana muşu öz ixtiyorligim bilan muşu Turg'un Hacim ve bundan başka München'dan 20 ga yaqin qarindoshlar keldi. Hammamiz öz ixtiyorimiz bilan özümüzning maliye her jihatdan özümüz to'lab muşu sotga madad berish uchun keldik. Çünkü bu dava bizning davoyimiz bo'lganligi uchun, biz davaning egisi bo'lganligimiz uchun mushu sotga keldik. Angliyadan va mushu Amerikadan, Norvegiyadan nurg'unlagan qarindoshlarimiz keldi. Bu sotga nihoyat hayajon ichida turyapmiz. Bu qatimki sotmi ilgarikidanmi cho'ngaroq. Bu bizningki dunyodagi boshqa qarindoshlar, boshqa bizni yaxshi ko'radigan qarindoshlarninki nurg'unlagan tadqiqot professor mana shunday nihoyat jiq bizga istoshlik qilayotgan insonlarni ko'rdik. Bularning o'zi tadqiqotchilar mushu Xitoyninki bizga qilayotgan zulmi va Xitoyninki dunyoga tarilayotgan bütün dunyoga besim ekanligi, bütün dunyoga bir ofat, nejis ekanligi bu yerda oshkorlanyapti. Bu bütün dünya için faydalı. Bu Xitoyninki hozirgi davlatininki biz terörist emas, Xitoyning terörist bir davlat ekanligi ve Xitoyninki yelimekirga to'shgan
yalğançı, bütün hem nimesi de yalğanlık bilen devlet soravatkallığı bizge ham emas, bütün dünyaya ziyan, balay, afet epkildiğanlığını bu tədqiqatçılar, çetelik tədqiqatçılar bunu nayetli yaxşı düşündürüp ep berivatıdı. İnşallah bu Xitay'nınki vakti az kaldı. İnşallah bulanın ömrümü az kaldı. Bu rezil hakimiyet çukum dünyadan yok oluş gerek. Bu yok olmasa bütün dünyaya afet, bütün dünyaya bala kaza, bütün dünyanı benim muşundak hazırki hem virüs, muşu özür işlep çıkıp bütün dünyaya virüsünü takip jügen benim muşundak Xitay'nınki rezil siyaseti, rezil hareketi dünyaya paş buvatıdı. Bu paş kılıvatıdı hazır. Ama şu tədqiqatçılardan anlavatımız yani bugün ete nurgulluğun tədqiqatçılar sözlep Xitay'nın rezillikini aşkarlavatıdı. Bu biz için nayet yaxşı. Ben çünkü üzemnin şu hayacanını besip olan muhatımen. Bu bizning hareketimiz nayet yaxşı kitivatıdı. Bütün dünyadaki qeyrindaşlar hemmenla mana mushundaq biz o'xshash hem medetkar bulup biz bir Allah'tan qo'rqayli, Allah'tan qo'rqishni o'rganayli. Xitoydan qo'rqmayli qarindoshlar. Ma'vu razil Xitoydan qo'rqmayli. Dünya uyg'unidi inşallah. Bütün dünya uyg'unib biz bilan bir sapda bir yerga jam bo'ladi. Ashundaq qilish orqali cho'qim Xitoyga hozirgi shu sotning o'zi Xitoyga bir ikki atomdanmi ig'ir bir zarba, shu zarbani urulashtirgan Dünya Uyg'ur qurultiyi buningga vakil bo'lib, mana shu xizmatni qilayotgan qarindoshlarımızdan Allah razı olsun. Buningdan keyin texnik tirishchanlik ko'rsatsak, inşallah maqsadimiz amalga oshadi. Hammanglarga salomatlik, xotirjamlik hem iman hidayet ata qilsin qarindoshlar. Biz imanimiz bilan, vicdanimiz bilan vatanimizdagi qarindoshlarimizni qutqizishga hammamiz tirishayli, hammamiz kuch chiqarayli. Mening yurak so'zim shu. Hammanglardan Allah razı olsun. Rahmat bu güzel tilekleriniz için, bu güzel arzularınız için hakikaten köp rahmet. Aziz qarindoshlar, bu yerda shuni qistirib qo'ygim keldi. Tunugün Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasininki raisi hurmatli Jeffrey Nice aliyleri tunugün qilgan so'zda Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasininki umumiy sudning shu ikki qatimli sud bilan oxirlashadiganligini, ya'ni tunugün boshlangan 9-oyning 10-kunidan 13-kunigacha elib berilgan bu ikkinchi qatimli sud bilan tugaydiganligini, 3-qatimli sudning ichilmaydiganligini va 12-oygacha bu sud o'zininki hukmini chiqaradiganligini tunugün e'lon qilgan bo'ldi. Shuna bo'ldi-ku Baxtiyor efendim. Lekin bir muhim narsa sud hakikaten zor iqtisodiy chiqim ketadigan, uning ustiga nurg'un odamni o'rinlashtirib, o'sha kelgan odamlarning o'zi sudchi, advokatlardan boshqa 100dan oshadi hozir. Uning ustiga muxbirlar bor. Ham bu dunyoning hamma yerdan yig'ilganligi uchun bu zo'r chiqimni ko'tarmak taskan. Lekin sudniki material yig'ish, dalil isbot yig'ish xizmatlari to'xtab qolmaydi. Shu takim shu hukm chiqquncha shunga har qanday guvohlik berishni xohlaydigan ham muhim guvohliklar borlarniki davomli Uyg'ur adliya arxivlari bilan aloqa qilishib turishni ilqi kechikdimiki deb o'ylab o'zining guvohligini o'tkazib o'tmaslikni talab qilamiz. Baxtiyor efendim, nayet muhim bir meseleni o'tirib qo'ydingiz. Çünkü bazı qarindoshlarimiz ham xato tushunib qilishi mumkin. Çünkü 12-oyda hüküm çıkarımız dedi. Şu 12-oygacha bo'lgan mezgilgacha dalil isbot to'plash endi davomlashi degan gap bo'ldi Baxtiyor Ömer efendim aytgandek. Aziz qarindoshlar, boya hurmatli Abdulla Ahad Qarajim nayet ondan gap qildi. Biz Xitoydan qo'rqmayli, Allohdan qo'rqayli deb bu nayet isil bir söz hakikaten. Ama şundaqtımı aziz qarindoshlar, shu ikkinchi qatimliq sudni to'sish uchun Xitoyning qilmagan rezilliklar qolmadi. Xitoy matbuotlari qarab beqinglar, chet el matbuotlari qarab beqinglar. Shu 3 kunning yog'i shu mana bu ichilayotgan, shu zalda ichilayotgan Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasiga bu yerda guvohlik bermoqchi bo'lgan va berayotgan shohidlarga mayli chet ellik bo'lsin, mayli sharq turkistonlik bo'lsin, intoyin rezil vositalar bilan hujum qilyotdi. Ta'dil silyotdi.
ma'lum manda aytqanday bu ma'lum bir nimada yana Xitoy hukumati o'zining naqadar bir razil, bir pastkash, noyat mutam, bir mafiya bir hokimiyat bo'lganligini isbotlab qo'ygan bu dunyo jamoatchiligining oldida o'zining razil qiyofatini, masalan, ishlatgan kalimalari, shu sotda guvohlik bergan chet ellik mutaxassislarni, olimlarni, boshqa sharq turkistonliklarni paylochiga o'qitishi, artistga o'qitishi, hatto texmi ig'ir kalimalar bilan ularga haqorat yog'dirishi bir davlatning. Bu qanchalik bir razil bir hokimiyat bo'lganligini bu dunyo jamoatchiligi ham bir qatim isbotlab bergan bo'ldi. Aziz qarindoshlar, birozdan keyin bir qancha minutdan keyin sud davom qiladi. Baymi deb o'tdik, keyin programmamizga keyin kirgan qarindoshlarimizni eskartib qo'yaylik. Birozdan keyin Turkiyadan 3 nafar sharq turkistonlik qarindoshimiz guvohlik berdi. Ularningki hozir matcha men ikkisining ismini oshkorlab turay. Birisi Abdusalom Muhammad, yana birisi Rahima Muhammad Nuri. Uningdagi yana bir qarindoshimiz bor. U o'zining ismini, salohiyatini oshkorlashni xohlamadi. Chunki to'g'ri tushunishinglarni umid qilamiz. Turkiya qarindoshlarimizninki shu ko'pinchisi Xitoyning pasporti bilan turgan qarindoshlarimiz Turkiya garajdorlik masalasida hal bo'lmagan. Shundaq turibmi, yana jasorat bilan bu sudda guvohlik beramiz dedi. Bularningki bu jasorati haqiqatan taqdiriga shayon. Xalqimizninki duosi har zaman mushu jasur shohidlarimiz uchun bo'lib keldi. Masalan, qarindoshlar 3 nafar qozoq qarindoshimiz ataydan shundan Baxtiyor afandim shundaq qattiq Xitoyning besimi, ta'ditlari, Qozog'iston hukumatining besimi, ta'ditlari qarmaydi, intayin murakkab yo'llar orqali nihoyat zo'r jafolarni chekib, 3 qozoq qarindoshimiz, sharq turkistonlik qozoq qarindoshimiz, birisi Illidan, Ili Chapchaldan, birisi Oltaydan, birisi Cho'chakdan. Sog' salomat hozir Londonga yetib keldi. Bayma bir qozoq qarindoshimizning guvochininki qisqa gapini yurak so'zida oldinglar. Biz ash xalqimizningki dardini anglitimiz deb keldik bu yerga deb. Ular atlikka Xudoyim bursi tushdan keyin shundaqqa Baxtiyor afandim tushdan keyin guvohlik bermoqchi aziz qarindoshlar. Buningdagi bir yerda fursatdan foydalanib turib, shu chet ellik guvohchilarning, chet ellik mutaxassislarningki, chet ellik olimlarningki so'zlarini sizlarga uyg'urchaga tarjima qilib bergan bizningki parda orqasidagi nomsiz qahramonimiz Qaysar Abdurasul efendimga alayda rahmatimni aytaman. Birozdan keyin yana boshqa qarindoshlarimiz tarjimonlik qildi. Masalan, Amerikadan bizningki yosh jangovarlarimizdan Mustafa Aqsu, anandan keyin o'ziga Yusufjon deb uyg'urcha ism qo'ygan, tunogin tarjimonlik qildi. Uyg'urcha xil-xil uyg'urlarnikini yaxshi bu yerda Girman, Rune qarindishimiz o'zini Uyg'ur, masalan Uyg'urlarga atib aytgan ham Uyg'urcha ism qo'ygan Rune efendimga tekrar rahmatimizni, minnatdorligimizni bildiramiz. Yana bu fursatdan foydalanib turib, mana biz hozir Dunyo Uyg'ur qurultayininki ikki raisi o'tirmiz. Biz yana turgan ajim bilan ikkimiz Dunyo Uyg'ur qurultayiga vakolatdan mushu sotninki qurilishidan tortib hozirgacha bu sotni moddiy va ma'naviy jihatdan qo'llab kelgan butun qarindoshlarimizga, bizga duo qilgan butun qarindoshlarimizga, sotning muvaffaqiyati uchun duo qilgan, güzel tilaklarda, orzularda bo'lgan qarindoshlarimizga, yana shundaqla mana shu ekran oldida o'tirib, mushu sotga ahamiyat berib, mushunga vaqt ajratib, mushu programmani sotning amaliy ahvolini ko'rayotgan ekran oldidagi aziz qarindoshlarimizga tekrar minnatdorligimizni bildiramiz. Baxtiyor afandim, sizning qo'shimcha qilgan so'zingiz bormi? Aziz qarindoshlar, hozir tanaffusniki vaqtimiz yaqinlab qoldi, tugaydiganga. Bundan keyin soat 11dan 1:30gacha bo'lgan oralikda guvohlik beradigan 3 qarindishimizning guvohligi balkim keng jamoatchilik anglab boqmagan nihoyatda muhim guvohlik bo'lishi mumkin. Chunki bu guvohliklar burun oshkorinib boqmagan, ya'ni lager bilan munosabatlik, planliq tug'ut bilan munosabatlik, ham uning haqidagi xalqimiz ko'rayotgan ichinishlik hayot şunun bilan billa shu lager sistemasi to'g'riliq hech qachon Uyg'ur jamiyatiga oshkorinib boqmagan muhim guvohliklar berildi. Shuningga Dunyo Uyg'ur qurultayi televiziyasiniki naq maydon ko'rinishini qochirmasliklarini umid qilamiz.
diqqətinizlər bunundan keyinki proqramımızda olsun. Rahmat düşərmən qısqa eskərtib qoya Bəxtiyar əfəndim nəhayət ondan bir izahat berdiniz. Başqa tunuş bilişənlərə əziz qarindaşlar Dünya Uyğur Qurultayı tor televiziyasiga abunə olunglar və nəhayət mühim Bəxtiyar əfəndim deb ötkəndək bunundan texmi mühim şahidlər, Uyğur şahidlər, Qazaq şahidlərimiz oturuğa çıxdı. Şuna başqa qarindaşlarımızdan xəbər qılınlar. Bu Naq Maydan programmasının ulanmasını özünlər turvatqan dövlətlərdəki torlarga, ictimai taraqqilardakı torlarga köçürüb taqdınlar əziz qarindaşlar. Bu tarixi bir fürsət. Bununla endi bu çətelliklərim də oturdu Bəxtiyar əfəndim. Hazırgacha bu Uyg'urlarninki chet eldagi muhojirat tarixidagi eng cho'ng tarixiy voqealarning biri deb da'vatida buning bir shohid bo'linglar, guvohlik bo'linglar, buni bir anglanglar o'z bevosita. Bu sizlar uchun tarixiy bir fursat. Rahmat. Diqqatinglar hozir sotning davomida bo'lsin aziz qarindoshlar.
Our next witness is Mr. Abdul Salam Mohammed, giving evidence remotely from Turkey. Good morning. The witness was detained in a detention camp after handing himself over to the Chinese police in 2014. He was subject to inhuman treatment, including malnutrition, lack of hygiene. He was kept semi-naked in overcrowded cells and also witnessed torture. He was forced to memorize Chinese poetry every day at the risk of severe punishment if he failed to do so. During the classes, he was also forced to continuously read literature praising the Communist Party and to draft articles admitting wrongdoing. He was born in a religious family. He's the son of the Imam of the local mosque. He spent his time in the camps, in the 2 camps that he had been to, part of it as a chef for the inmates. Thank you for joining us, Mr. Mohammed. I have a few questions. You mentioned in your statement that you worked as a chef in the kitchen, which was close to the interrogation room. Did you witness any of the inmates being interrogated or tortured? Siz bayanatınızda, siz lagerlarda aşkaz болып işlепsiz ve bu aşkana şu sorak tatırgan uyunun yin diken toq. Muş sorak tatış jarayonlarida şu yerda hem sorak tatış hem xo'rlangan va jazolangan qiyin qisliqlarni ko'rdingizmi? Sorak tatgan öydün ep çıkandan keyin şu 2 dana saqçının oturusida söylüp meňiş imkaniyeti bolmagan söylep açıp yataklarga kirip atkan adamni aşağıda tutup göreleymiz. From the interrogation room, I could see people dragged because the detainees did not have the ability to walk into their cells. Did you notice how they looked like after being tortured? Were they in a healthy position or badly beaten? Can you explain a bit more on that? Ularning qiyin qisliq xarlangan shu urlup bo'lgandan keyin ularning shakli qandaqdi? Sağlam etdi, qanday ko'rinadi? Ularninki yüz gözlere şu pişip ketken, kökürüp ketken, kızıl, adma paçakla tapam urgandan keyin mağanmay, yerge desteş imkaniyeti yok, sörep açıp yatakka, kamerga kirip taşlatkanlığını gördüm ben içeride. Their faces were swelled up, eyes, faces bruised, also marks of red. And because the soles of their feet were beaten, they did not have the ability to walk and they were dragged in this manner into their cells. And did you hear one of the inmates saying, "I wish I was the one who died"? Siz şu tutqunlarning arasida birisini keşke men ölgen bolsam degan so'zni angladingizmi? Anlagan. Yatakla kirgandan keyin o yegan tayoqdan uni 3 kun so'roqqa chiqib ketdi. Her kunisi kirgan vaqtida yuzlari her taraf ushshoq, o'xshamagan shaklda ushshoq. Tutqunlara destash imkoniyati yo'q. Bu ajal to'shmayotgan, bu tayoq qancha ig'ir bo'lgan bilan o ajal kelmasi o'lg'olmayotgan deganda anglagan men. Yes, I did hear that. This person was interrogated for 3 days, various forms of swelling, and I also heard, well, if the time hasn't come to essentially die, then the time hasn't come. Can you explain anything more about the types of torture that you witnessed being inflicted upon the inmates? Mushu tutqunlarga qilingan qiyin qisliqlarni biraz tushuntirib o'tamsiz. Qanday shakllarda, qanday turlarda qiyin qisliqlar bo'lgan? Biri so'roq qilan vaqtida men hammadan
bizga bu yatakta kirgandan keyin, kameraga kirgandan keyin bir azroq so'zlash imkoniyati bo'ladi. U yerdagi qiyin qisloqniki ahvolini biz uningki badan shakllaridan, yuz ko'zlarining ko'karib ketganligidan, yig'ilgan holatdan ait holsiz kelib tashlanayotganligidan ko'ra olamiz. Shu kameradami, shu kamerani o'ziga tashlab qo'ygandan keyinmi, ashada bir kun 12 soat o'rindiqda o'tirg'izib shu Xanzochi Xitoy hukumatini madhiyalaydigan she'rlarni o'qishga majburlaydi. Uni yodalanmasa qirlar bak, 70'den 60'dan aşkan ularni urdi. An o'rindiqda tomga qarab o'tirg'izib, u yerda muqim o'tiramasa, yana ochib urtgan, og'zini madhiyatlab urtgan har xil urushlar bor kamerada. Azroq so'zlash imkoniyati bor dedingiz kamerada. So'zlash imkoniyati yo'q, so'zlash imkoniyati shu tomoq yetgan vaqtida, tomoq yegan deb bergan 15 minut vaqtida shu oraliqda andamdan gap qilayotgan gap. Dam olish vaqtida. In the cells, whilst you could not actually speak about the torture, you could physically see it on their bodies. In the cells, you are made to so in the cells, they are made to sit on a chair for 12 hours straight, and they are made to recite CCP poetry, and sayings that praise the Chinese Communist Party. There are 60, 70-year-olds in there as well, who do not have the ability to sort of recite and remember some of these verses. And during the time of eating, there is a short time frame, about 10 to 15 minutes, where we are able to sort of speak about what's happening. Bu halaga açıkta vaxtıda her 48 saat bir kıtım halaga açıkta. Onundaki evde çok küçük taharatlarını çıkartkan işte önün içinde hala yok. Çileklerin içine oturup yotqanını yögep tursa iş kedem. Aşının içinde oturup, aşının içinde tamak yap, aşında haletlerimiz var. Yapkan keçilikler putlarımızda keçellengen, keçimi gündüz halette. Yani 48 saatli bir normal hala. Evet. 24 saatli bir açıkta cezalaş için 48 saatli bir kılsa aşının içinde çilek oturduğun kep önün içinde. Every 48 hours or so, we are allowed to go to a lavatory. But normally, if we are to go, we go in the cell. There is a bucket inside of the cell, and yes. Thank you, Mr. Mohammed. You say that in May 2015, they declared that you are innocent after being kept months and months in the camp. But they did not effectively release you. They sent you to another camp. Can you explain why? Sizni 2015 yılı 5. ayda sizni mahsum, yani günahsız da eğitipti. Lekin yanala siz başka lagerga yütkülüpsiz. Bunun sebebi ne? Xitoy hukumati mushu tutib turish o'rni degan nom ostidagi o'ringa har bir Sharqiy Turkistonlik, har bir insonni so'lab bu yerda harg'ulachi qiyin qistoqqa olgandan keyin uning Xitoy hukumatiga qarshi yoki qonunga qarshi hech qanday ishi bo'lmaganligini isbotlab 5-6 oy uni ichida qiynab, undan keyin ota-onasini sirtda so'roq etib, yizilarda, kentlarga gapirish orqali hech qanday ish topolmagandan keyin gunohsiz deb, gunohsiz bo'lganliging uchun seni tarbiyalaymiz deb, undan keyin tarbiyalash nomimizda ostidagi jazo lageriga o'tkazdi. Jazo lageriga faqat gunohsizlar. Yani terbiyeleş merkezi. Terbiyeleş merkezi. So after I was declared innocent, normally for you to be innocent, to prove your innocence, you are interrogated. Also, your parents and close ones are interrogated, and therefore after that you are declared innocent. But after that, I was taken to one of the so-called re-education centers to be educated. Thank you, Mr. Mohammed. Now, the tribunal members have questions for you. Thank you very much. Good morning, Mr. Mohammed.
Can I just ask you a few questions about your background first? You were a teacher at a very young age of 16, and you taught physical activities and also Chinese language. So were you taught Mandarin in school? Siz biraz geçmişinizden bizge tushuntiramsiz. Siz 16 yaşında muallim bo'libsiz, beden eğitimi o'rgatibsiz. Siz mektep jarayonida siz Xitoycha o'rgandingizmi? Ben Şarkı Türkistan'daki Yakan nahiyesinde doğdum. Başlangıç mektebine ve otur mektebine nahiyeti yaxşı, a'la natija bilan bitkizdim. Ondan keyin otur to'liqsiz bitirgan vaqtimizda shu o'qituvchi tanlash uning ichidan bir ish bo'ldi. Shundan keyin eng a'lochi o'quvchilarning ichidan meni o'qituvchilikqa tanladi. Men başlangıç mektebinki 6 ay mektebinki tarbiya o'qituvchisi 16 yosh vaqtimda va hanzotli o'qituvchi bo'ldim. Shu vaqtda maktabda yaxshi o'qiganman. Ondan keyin bir yil sinf penjörni oldum. Ondan keyin bazı sebepler tüfeylidir. İktisat az, biraz bir izdeneydi. Aşpazlık o'rganishga o işini tashlab chiqib, ben aşpazlık o'rgandim sebepte. In East Turkestan's Yarkent is where I'm from, and I studied primary school and middle school there, and I was one of the best students. And from that, I was chosen to be a teacher, teaching physical education, as well as being a Mandarin teacher. After a while, because of money problems, not having enough money, I trained to be a chef. Thank you. So I assume you were taught Mandarin in school? Demek ki siz Xitaycha eğitim, Xitay ma'rifida o'qidingiz. Xitay ma'rifida o'qidim, yaxshi o'qidim, xanzot tilini men yaxshi bilibdim. Maktabda xanzot tilini o'rgatdim vallahi. Yes, I studied Mandarin and I taught Mandarin to the kids, and I studied very, very well. Thank you. Could you tell us why the head of the religious affairs reported you to the police? Was it because of your grandfather and your father, who was the imam at the mosque? Sizce şu dini işlerden nimişqa sizni çaktı hükümetke? Ben bu mektepten çıkıp ketkendan keyin aşpazlıkni o'rgandim. Aşpazlık men asoslig'i kichigimdala bir dindar ailede tug'ilganligim uchun 5 vaqt namozlarimni yaxshi o'qib, shu bo'lgandan keyin shu odatda 5 vaqt namozni izchil o'qiyotgan bolalarga nisbatan shu kanatdan va kanatga qo'ygan yezining kadrligiga nisbatan uningki bu ko'z tashlab, uni siyosiy qonun ishg'ollariga uni ma'lum qilib qo'ygandan keyin ular izchil uyga kelib suhbat olib berishga boshladi. Ota-onam qo'rqdi. Ularning qilgan qilig'i faqatlam u yerda namozni 5 vaqt namozimni o'qib, uyda qalaymiqan ishlarga mashg'ul bo'lmasdan o'zlarimning kasbimga mashg'ul bo'lganligim ularningki gumonini qo'zg'ashga yetgan bir ish endi shu vaqtlarda bizning vatanda. During that time, because I come from a religious family and practicing the 5 daily prayers, we would be visited by certain officials within our township and village, and in a sense we were sort of labeled and seen to be sort of religious and sort of dangerous. Thank you. You then moved to Hotan. Were you pressurized by the police there? And if so, did you get the impression that your home police had told Hotan that you moved there? Sorry, the last bit, So, first of all, were you pressurized in Hotan? Okay. Siz Hotan'ga yutkilibsiz. Siz Hotan'da saqchilar tarafidan besim puchadingizmi? Men Xotanga kelgandan keyin faqat oshpazlik kasbi bilan mashg'ul bo'ldim. Xotanda saqchilarningki u orliqda shu besib uchamadim. Normal o'zimning tijoratim bilan o'tirdim.
Ahırısında şu 2014 yılı Xitay'daki Uygurlarını umumyüzlük qanlıq bastırış hareketi başlanğandan keyin o şu vaqtdan başlap parakendlik serip aşxana içip otattım. Aşxanama kelip qadam-qadamda so'roq qilib aşxanlarni matalab shundan başlanğan işler. Initially, no. When I moved to Hotan, I was busy just being a chef, going about my own business. However, after in 2014, China's bloody campaign against the Uyghurs, we got pressure, our restaurants being raided, being questioned at that time. Her aylarda kelip öğleni matalab hem yani ceven yotkan köpünü matalaş normal işilerdi. Öyle aktor çıktı, tamam mı? So every month, our houses would be raided. So our sleeping quarters and everything, they'd go through our furniture and raid our home every month. Thank you very much for that. You then became seriously ill, and you said you had to, you couldn't be treated in Hotan, and you got a travel permit and a doctor's note and a green card. That was in September. Why did it take 2 months for the police to issue a warrant, arrest warrant on you? So sorry, was there a specific time that you wanted when he was ill? No, I'm just saying that he'd been through the police to get the permission and also the doctor's permission. Why then did it take them 2 months to issue an arrest warrant? Arrest warrant. Okay. Before he gave himself up, he got the arrest warrant, he was told. Okay, but with the seriously ill part, I'm not... Yeah. He said he had to move to Hotan because he was seriously ill. Okay. I'll translate that bit because I'm trying to connect the parts. Yeah, I'm sorry, I should ask you one at a time. Carry on. Yeah. Siz Hotan'ga yetilish uchun mushu ciddi bir şekilde ağrıp qalğanınızı sebep göstersiz. Şu Ürümçi'ye Hotan'da aşkallarımızı matalap etrafımızdaki kişilerimizde, yine ziyarelerimizde, ticaretçilerimizde 2014 yılı 5. aydan başlap qattiq tutqun qilishga başladı. Bizga o vahimeler başlar önüm matalap gumonliq qarğanlıq uchun ben ameliyatda o ahvolim yaxshi emasdi. Shuni bilan oshxonani taqib etib turib davolash uchun Urumchiga bordim. Okay. Davolatdim. Because of China's bloody campaign in 2014, whether it be locking up our elites, our religious figures, and also my health was not great at that stage, so I decided to go to Urumqi. Okay, thank you. Right, and then the arrest warrant was issued 2 months later. Was this because there was a new system that was coming in, getting the Uyghurs in? Şikayet cereyan ketipti, sizden tutuş buyruğu çıkış için. Nima üçün şikayet etti? Yeni bir sistem nim qametdi şuna bakıp geldim. Meni tutuş buyruğu çıkarmagan vatanda vaqtimda. Ben fakat Urumchiga chiqatdim, qo'rqdim. Hem davolandim, hem ingliz tili o'rganib kurslarga berib. Ishimni davom qildim. Xotanga bog'im yo'q, Xotanga borsam tahdid uchrayotganligimni bilmay, yaqin yo'qligimizni tutib turgandan keyin, ammo o keyin mana tutuş buyruğu degan ish chiqdi. Ammo burun o tutuş buyruğu yo'qdi va 2 oy o'tgandan keyin uni qaror chiqibdi. Okay, yes, initially I was not there was no warrant for my arrest. I went to Urumqi for my health. I learned English, and later I found out that there was an arrest warrant, and then this was issued 2 months later. Could I clarify with him as to the reason why it was late, if you should know? Thank you. When he was arrested and was taken in, what happened to his wife and family? Were they harassed? Sizni tutup akıl ketkendan keyin ayolunuz ve aileniz bisimga uchadimi? Qattiq uchadi, ayolım kasal bo'lib qoldi.
şu 4 aylık şu havanı bir qatam qildi, ondan keyin şu meni akraketi 4 aydan keyin ait ig'ir yurak kesili olab, kesilni davolatdi. Lekin o kesilni ta hozirgacha davomlashyapti endi. Yurak kesili olab qilib, shu vaqtda davolangan ashadi. Yes, my family experienced lots of pressure and harassment. And after I went in 4 months later, my wife fell ill and she has heart problems, serious heart problems now. Thank you. Can I just move on now to the training camps and the detention camps? When they discovered you could cook, what were you able to cook? Did you have vegetables and meat and things, or was it just steam buns again? Sizni aşpaz ekanligingizni bayqagandan keyin aşpazlik qilibsiz. Ya'ni nimalarni aytdingiz, tamoq aytdingiz? Masalan, saypay, ko'ktat bormidi, go'sht bormidi yoki bo'lmasa shu mo'ma pishiriblar chiqib berardingiz? Bu kadrlarga tamoq atkili salatdi, ularninki hamma narsasi bordi. Ammo bu mahbuslarga etadigan tamoq şu bizde aksay deydik, beysel şu saylan vardı, şu sayını toğrap, tuz taşlap, şunu olan bir vakt şu gürücüne taşlap, su gürücü işi etip birimiz bazı vaktlarda teyyar gömenle taşlap su yok bir aşı etip işki bunu aşını. Büyük gün ona, büyük gün buna etip birimiz. Anı iki vakt muamiyeydi. For the officials or the cadres, we would have everything prepared. For the detainees, they received what I would describe as white vegetables and a rice soupy food, and at times pre-prepared noodles or ready-to-go noodles were served to the detainees. Thank you. Can I just go on to the training camp? What were the facilities like there? Did you have a room? How many people in the room? Did you have beds, blankets? Muşu terbiyeleş lagerdeki ahval muhiti qandaqdi? Bir yatak beremdi, qancha yatak bor, qancha kishi yotadi? Shu yerdagi muhitini biroz tushuntirib berasiz? Terbiyeleş o'rnininki bexatarlik o'rinlari atrofidagi tomlarda simlar, telekamera koyulgan, yatak bağdı, yatak biretti, yatak yotkan köpü bir neslerini uyumuzdan ekeldiretti. Bir öyde 3 karvat çıkıp attın, 6 tane bir öyde yatattı, öyde bir kamera var, kamerada göz tutattı. 2 kat şunak mı? 2 kattın, 3 karvat, 6 kişilik. The training center itself has high walls, surveillance with barbed wire. Yes, we were given a room. We had to bring our own bedding sheets, and each room had 3 bunk beds. So we slept 6 to a room. Thank you. You also said there were 70-year-old ladies who were being made to run. So what's the definition of the training camp? What exactly were they training you for? Bayanatınızı depsiz, mesela 70 yaşlık etrafında çoğun ayarlan varken, mumaylar varken, ulanı mesela yürüye gizipti. Did you say the idea or the reason for the training camp? Right? Yes, why do they call it training? What was the training? Was it just educational? Mesela terbiyeleş orne, terbiyeleş merkez depti. U yerde nimini terbiyetti, nimini ügütetti? Ügütü o yerde asaslı ügütümüz degan narsa şu haftada 7 kun ichida 7 xil idoradan kelib birdan şu gap qila oladigan, yaxshi so'z aytgan odamni o'rgatish bilan ularning asosli so'z aytgani Xitoy hukumatiningki qonun siyosatlarini madhiylash va mustaqillik iddiasini bu ozg'unlik, xatolik deb qilish, undan keyin musulmonlarningki diniy e'tiqodini cheklash, hamma ibodatga diniy asabiylik, qonunsiz diniy faoliyat deganlarni yo'taltirishdan iborat
uç kılattın. Ettikine saat 8'de ders geçecek. Saat 5 kişi ders, 3'lü bir saat arameliş. Onun için bir saat yine arameliş kısı, onun için saat 10 gece yine ders verecek. Gecesi akşam saat 10 gece. 7 days a week, we would receive so-called training. Each day we would be visited by a different administration. So throughout 7 days, there'd be 7 different administrations visiting us. Generally for us to praise China's Communist Party policy and to say and to teach us to be not separatists, to go against separatism, and that any form of religion is extremism. And so this would happen from 8 to 5 p.m. with a break in the middle, and then another training session from 6 to 10 p.m. Thank you. There's another sentence which I didn't quite understand, and it's, what do you mean by saying the quality of illegal elements were interviewed with these 70, 80, 50, 30 rules? What are these? Could you please rephrase Yes, I'm that? sorry, it's in the statement. Yeah. So if I just read the line, the quality of illegal elements were intertwined with those 70, 80, 50, 30 rules. I didn't understand 50, that. 70, 50, 30, 80 rules. 70, 80, 50, 30 rules. Okay. Muşu kanunsuzluk, aşkınlık, muşu nesler 70, 80, 50, 30 kanunlara bağlangan, karıştırılan diyen bu yerde bu bayanınızın yemini düşündürüyorsunuz. Bunu düşündürüşüm ulanınki mesela dini əsəbilikninki türü 50 xildeydi. Mesela kanunsuz dini faaliyetinin türü 70 xildeydi. Mesela kanunsuz dini devletin ağduruşta uğrunğanlarınki süpetleri mançı xildeydi. Her birisi, her bir şu turmu içindekilerle çıkargan her bir kanunundaki siyasetindeki parmaklarına sağladı. 70, 60, 30. Bu 70'ten dini əsəbilik şundan mı? So there are 50 types of extremism, or 50 types of extremism, and 70 types of religious activity that goes against the law. 70 types, 50 types, so yeah. Yes, okay, thank you. That explains that. So the last question, you then managed to get passports for all your family to leave the country. Which country did you go to? Did you hear that? I'm sorry, could you please repeat that? Yes. You cut off there. Yeah, they disappeared here as well. So he managed to get passports for his family and himself to leave the country. So where did he go? You mean how he got the passports? He got them, and he left the country. But I just asked, where did he go? But first of all, I think we ought to check that he's happy to answer that question. I'm sorry? We better check that he's happy to answer. Is he happy to answer that question? Which country did he go to? Not if he's not happy. Okay. Siz mushu pasport alib bo'lgandan keyin o'zingiz va oilangizga boshida nimaga bordingiz? To'xtab turing, buni siz mushu savol javob berishga rozimi deb so'ravdi. Razi. Razi. Okay. Yeah, yes, he is okay to answer this question. I'm sorry? Yes, he said he is okay. Okay, so thank you. Okay, cevap versiniz burada. Ben pasportumda 2013 yılı seyahat pasportu aldım. 2013 yılı seyahat pasportu alıp seyahatin kelgendikin eli oldu onu eli aldım. Bunun için evlatlarımla pasport aldım. Bu yanılgısı pasport belge vaxtıda 2016'da. Benim pasportumda şu qatada aldım. Şunu olan evvel Dubai'ye çıktım ben. Üzem yalnız. Onun için Mısır'a çıkıp Türkiye'ye geldim. Ayalım. Ben ondan 15 gün keyin ballarımla evvel Dubai'ye gelip Türkiye'ye gelemeydi oldu. Ondan Türkiye'ye geldi.
So initially I was given normal passport. So initially in 2013 I was given a tourist passport, which they had taken away from me. But in 2016 I received the passport, and by myself I traveled to Dubai, then to Egypt, and then to Turkey. Later on, my wife and my kids joined me. They couldn't fly straight to Turkey, so they first went to Dubai and then to Turkey. Thank you. And then very last question. After all these problems, have you any remaining health problems, either physical or mental? And is the family otherwise well? Muşu zulümlerden keyin hazırgıça şu zulümden, kıyınlık ıslahlardan sağlam cihetten, psikik cihetten, vücudi cihetten hazırgıça tesirleri var mı? Ve siz ya da ailemiz? Ailemninki ayağımdan aldı şunun tesirde nahit eğer yürek kesilip tehdit kılıp korktuğunu üde. Yok çıkmaydı oq çigirçi an oq ketip yürek kesilip inşallah meninki. Men şu turmudu toğap ketip 10 günden artık yetip kettim. Şu öpkem muzlap ketip ketken yatıpka yem yok. Hazırgıça eğer davalandı vatıma 5 yılın oldu davalandı vatıma lekin oşulanmadım kesildi. Şu öpkemde nahit eğer hasar şu zahmi koyup ketip ketken. So since then, my wife still has those heart problems, very serious heart problems, and because during my stay or during the time I was detained, I had to sleep on the cold floor, and from that my lungs were seriously injured, suffered a lot, and I have been suffering with this 5 yıl yaklaşık. So I have been receiving treatment for my lungs for the past 5 years, but I'm not okay. I'm still going through the treatments. Mr. Mohammed, thank you very much indeed. I think others. It's a very big complex, very big. High walls, surveillance with barbed wire, filled with classrooms and cells. And so when you were cooking there, how many people were you cooking for? Siz şu yerda aşpazlık kılgan çağda siz neçe insanga tamak kıldınız? Ben 70 gün ya da terbiyeli doktor bizge bir gün guanamı takıtıp ben çıkarıp çıkarıpkandan keyin meni aşpazlık qilib berdi de men sirtqa chiqsam yeni tutulishim qo'rqaman. Ma'qul men aşpazlık qilib beray deb aşpazlık qilib berdim. Men aşpazlık qilayotgan vaqtida bir o'rinda şu 150-160 adam vardı. 150-160 adam. Demek dastlabda aşpazlık qilmadingiz, faqat 100. Ben terbiyelep chiqqandan keyin u yerda meni aşpazlık qilib berdim debdi, ma'qul aşpazlık. So initially I was there for 70 days. And then during upon my release, they told me to be a chef, and I thought to myself, well, if I go on the outside, I might be caught again, I might be detained again. So I agreed, and I ended up cooking for around 150 to 160 inmates. And were all the inmates of the detention centers Uyghurs? Bütün lagerdaki tutkunlar hemisi Uygur mıydı? Hemisi Uygurdu. Ben yine şu tamakla 2 yerde ettim, burun 1 yerde ettim, yine onun kendi yine başka yerde ettim, Yötkü'de. Hemisi Uygurlar. I was actually made to cook in 2 different places. I was transferred, and in both those places, the detainees were all Uyghurs. Right. And coming now to your experience in the re-education camps, what proportion of people had first been incarcerated in detention centers? Approximately. Sizce tahminen muşu andi terbiyeleş ornuna kelsek, muşu terbiyeleş ornundaki demiz yüzde netçi insan sizce başta cezalardan çıkıp terbiyeleşke yütkülüken. Sizce tahminen? Dastlabki vaqtlarda şu terbiyeleşke bağlı adam şu
%20 etrafında adamla terbiyeleş yapası asaslığı %80 adamla çokum ektidir. Yani terbiyeleşke çıktım diyen insanlar ben rahatlıkla çıktım diyen halette keleden de yani turmaladı 20 yıllık 15 yıllık telefonda bir aylık Kur'an okuyatkan bir adamlar isimini koyganlık için 7 yıl ülkesi o terbiyeleşke bir imkanı iyi olamaydı. Fakat günahsız diyen 20% insanlar bazı 80%'ne günah tepip ülkesi cinayet üstü de mahkeme turmalı kabirdi. So %20 cezadan terbiyeleşke yapırdım. Solğan adamdı da. Onun başkalarına, onun başkaları da ama sırttan erkek adamlarla toşkuzu da mesela asaslı. Fakat günahsız da terbiyeli ekirmegen adamlarla toşkuzu da asaslı. Okay. Around 20% are from the detention centers that go to the training centers, and the rest 80% teşhidin. Şunak mı hiç bilmiyorum. Yok, ben adıgınım aşağıda mesela 100 adamla tutuş ornu kapasa, 6 ay kıynap, 80 adamdan cinayet yapıp, ona turmu kapıp, ülkesi bitip, ve bu kalan günahsız diyen 20 adamla ekilip, ondan başka. Okay, so 20% of the people in the training centers are from the detention centers, and the ones in the detention centers, around 80% are given further punishment, either prison sentences, 7, 15 years, for example, for listening to something religious. And finally, just referring to your statements in section 6 of your report, is it the fact that all people from the detention centers, every one of them was severely tortured? Demek şu cezalarda hemmisi kıyın kıstaka sıçırdı mı? Bu tutuş oynadı mı ya ki bu terbiyeleş oynadı Ahmet'e cezalar girdi mi? Cezalar girdi. Terbiyeleş davapka yani. Bazılar uçuraydı, bazılar hem de kattık da katkısa uçurmaydı. Yaxşı okup, kanunlarını yadalap, yugurip ciddi hareket kılıp, bazıları ulağı yakın boğanlığı tuğanda kılıp hem de yerime kadar hem de zerbe ölen yerime de hem de ya da bir çoğu başka şu ruhi cihetlik besindim başka besin uçurmaydı ama şu ruhi besin ekram diye. Ama kayak etkan, sualını dermesi, onu cezalı etkan adamlar şu yerim adamlar. So around 50%, I know you asked detention center, but I think bu terbiyeştin evet, terbiyeştin. So in the training center, around 50% would be beaten. Most of the time, they would suffer mental or psychological pressure, harassment. So it sort of depends on your behavior. So around 50% were and 50% weren't suffering punishment or torture. Mr. Sabi? No more questions, sir. Thank you very much for making yourself available to give evidence to the tribunal today. Your evidence is now concluded. Thank you. Rahmet sizge bugün bayanat kılığınız için sizin söz hakkınız tügedi. Rahmet. Barlıq azizlerimiz rahmet. Thank you very much. The next witness is a nurse who until 2000 worked at a hospital in Hotan City. She worked in the maternity department focusing on conducting abortions. About 100 women came to the hospital for abortions every day. There were 2 departments in the hospital in which our witness worked. She worked in that department for women pregnant 4 months and above in their pregnancy.
She states in her statement that it was clear that these women were forced to undertake the abortions. And although she knew that these abortions were unethical, she wouldn't dare, and in fact nobody would dare, raise concerns with the hospital administration. She later left this job to open a pharmacy where she helped women, Uyghur women, remove their intrauterine devices, their IUDs. And she did this between 2002 and 2007, where she helped approximately 70 women a month remove their IUDs. So thank you for joining us, and I have a few questions for the witness before then passing you to the members. Rahmet, sizga bir necha savolim bor. So my first question is, in the hospital in which you worked, undertaking these abortions on women pregnant 4 months and above in their pregnancy, you state that it was clear that these women were being forced to undertake those abortions. Firstly, siz ishlayotgan doktorxonada shu 4 oydan yuqori homila qolgan ayollarning bola tushirishni ko'ribsiz. Sizning farzingizcha bular zo'rlab turib qilingan operatsiyalar. My question to that is, were these women Uyghur women, or did they also include Han Chinese women? Bir de bulanın arasında hemisi Uygur mıydı ya arasında Xitaylan var mıydı? Zorlap durulgan dep düşünümen, çünkü 4 aydan 5 aydan yuqur bolgan perzanatlarni qosuğudan elish adetde ayol kishiga bak ziyonliq salomatligiga. I believe it is forced because to remove or to abort a child at 4 or 5 months is not beneficial to the health of the woman. Hem de pilalıq doğutdan adette Uygurlarga sandın çeklemeden yukarı boğalığa cerimani koyuş belgelemler boğalık için nurgulları şununla xilaplık kılıp kalınız dep bazıları özlüğüden kelip şu çürüdü çünkü belki doğutqa xilaplık oldu deydi. Yani bazıları And some because they know of the family planning laws that they cannot go above a certain amount of children that they're allowed to have, they come out of their own will as to not be punished or receive any fines. And could you specify therefore whether these women were Uyghur women or whether they also included Han Chinese women? Bu ayolların arasında hemisi Uygur mıydı ya Xitaylan var mıydı? Uygurlar köptü, Xitaylanlar az. There were a lot of Uyghur women and there were some Chinese, but the Chinese were very little amount of Chinese women. So just to specify, even in the category of women with a pregnancy of 4 months and above, these also included Han Chinese women in that category. Şu 4 aydan yukarı hamilelik kalan ayolların arasında Xitaylar var mıydı? Vardı. Yes, there were. Thank you. You state that you decided to leave that particular job because you found it unethical and that it was also dangerous for the women involved to have abortion at such a late stage. Could you speak to us a little about why you felt it was unethical and how it felt to be carrying out these abortions which you knew were unethical but which you could not, as you state,
really raise any concerns with the hospital administration? Siz bu işning, ya'ni siz shu doktorxonada ko'rgan ishlaringizni to'g'ri emasligini, ya'ni axloqsizligini his qilib, shu yerdan ayrilibsiz. Nima uchun to'g'ri emasligini his qildingiz? Va buni masalan doktorxonadagi doiralar bilan, boshliqlar bilan buni ovozingizni yetkazamabsiz, ya'ni deyamabsiz. Men bu ishni haqiqatan cinayet deb qaradım. Çünkü bir hamileni öldürüş, bir adamı öldürüş ile beraber de qarğanlığım üçün bunu barğan sırı cinayet qilmishning ig'ir ekanligini his qildim. Buni doktorxonadagilarga yetkazilmasligining sabab, chunki ularning planli tug'ut siyosatini de uning xiloflik qilganlarni jazolash va unga qarshi turganlarga jazolashmada nimalardan qo'rqqanligim uchun men unga ovozimni haqiqatan yetkazolmadim, ammo vicdanım haqiqatan unga yer bermadi. I saw this on my conscience. In my conscience, I felt that this was a crime, and this was the same as killing a human being. I couldn't raise this with the administration because there is a family planning policy, and it would be like criticizing the policy, this policy where you are punished for for going against that policy. So I could not raise it with the hospital administration. Thank you. Moving now to your pharmacy, your work in the pharmacy, and you're helping Uyghur women remove IUDs in secret. You state that whereas, for example, Han Chinese women could go to a hospital, an official hospital to remove these devices, Uyghur women had to do it in secret. Firstly, why was there the difference? Why couldn't Uyghur women go to a hospital, a government hospital, to remove their IUDs? What would happen if they did that? Siz bayanatınızda depsiz, şu darxanınızda Uyghur ayollarının üzükünü məxfi bir şekilde şu şekilde yardım qıpsız. Ama Xitaylar normal hükümetin doktorxanalarına berip əvətər edik. Siz biraz düşündürəmsiz, nima üçün Uyghur ayollar normal hükümetin doktorxanalarına berip şu yüzük əvətiş operasyasını qıla bilmaydı? Çünkü Uyghur Uyg'urlarga plandan sırt, yani 2'den artık tug'ush bulunmaydı şehir içinde. Yazıda 3'ten artık tug'ush bulunmaydı deb siyosati bor. Onun qarta hamda Uyghur ayollarimiz onundan sırt hamildor bo'lib qilganlik uchun albatta planli tug'utninki guvohnomasi yoki bo'lmasa o'zi ishlayotgan idora organinki isbotnomasi bo'lgan ahvol ostida ondan keyin u yerga berib hukumat doktorxonaga berib yüzükünü aldırı olaydı. Hani tercih olsa mümkün değil. Ahirki şehirlerden guvahname elip demsiz, anınızı paralı. Ispat. Aslı buldu diyen ispat. Okay. As you know, in the cities or in the town centers, families cannot have more than 2 children, and in the villages 3 children. And so to not go against family planning policy, they either need to get a special permission to get their IUDs removed. And that's half of it. She's going to continue. Devam kılın. Bunu alalaydı. Şuna ular planın sırtıda hamildor bo'lib qolg'achqa, uni basa qo'lda isbot bo'lmaganligi uchun u yerga hukumat doktorxonalarga borolmaydi. Shuning bilan bizga o'xshash ochgan shuna maxfiy holatda elib etishga ular shu majbur bo'lgan. Because they're not able to get this special permission, and they know that they have gone outside, they have gone against the family planning policy, and to avoid punishment, they come to us to get the IUDs removed. And
just to clarify, when you say they, we are speaking here now exclusively about Uyghur women, not Han Chinese women. Yani sizden aldığınızda kelgen ayallar, yani ular degan çağda Uyghur ayallardan bahsediyorsunuz. Xitaylar emas. Siz aldığınızda Xitaylar. Meniki Uygurlar keldi. Yes, only Uyghur women come to me. And when I refer to they, I mean Uyghur women. What would happen, has it ever happened in fact, that the Chinese authorities would discover that woman, an Uyghur woman, has removed her IUD secretly? Has it ever happened? And if, what could or would have happened if that were the case? Mesela muşnak izinsiz bir şekilde bir ayal kişinin yüzüne evetken, yani Xitay saqchilar tarafından, hükümet tarafından bayqilib qalsa, bu ayal bo'ldi mu bu ish? Birinchi, bo'lgan taqdirda shu kishiga nima bo'ldi? Bu iş bayqalmadı çünkü biz onu açkan doğruhanemiz kanunlu ama ben onu özümün uyda kıldım. Məxfi kıldım. Birge tekşürüp kep qalsa Musayya idarasının adamları doğruhanğa geldi. Uyumlu kelmeydi. Nayte dikkat kıldık şunu. Okay. So the first part of the answer is that we had a registered legal pharmacy. The IUD removal itself wasn't done in the pharmacy, but in my home, and so we were never caught. And if there is a raid or we are checked by authorities, they come straight to the pharmacy, and we were very careful about this. Anladım. Eğer ola bilip kapkasa açkan yani bütünley takaydı, hem cermanı koydu, hem meni pilalık toğutqa karşı çıktı de belki bana ceza kesişi mümkün. Aşında kılıdı da benim. So if they found out that I was carrying out these practices, they would close down my practice, they would close down my pharmacy, and they would also punish me for going against family planning policy. Thank you. My final question relates more to today, so if you could let us know from your own knowledge, because you were carrying out these removals of IUDs in secret between 2002 and 2007. And at that time, the surveillance system, of which we've heard a lot about yesterday and in previous hearings, had not yet been fully developed, and it was still possible, therefore, for women to come to your pharmacy or to your home to carry out these operations in secret. My question is, would you still be able to do that today, do you think? Is it still possible with the surveillance systems that we've heard about to carry out these operations today in secret? Mesela muşu 2002-2007 arası muşu məxfi halətdə ayallarının yüzünü əvətiş operasyasını qıpsız. Həmimiz bilimiz şu çağda Xitayның muş közetiş aparatı o kadar ilğar emasdi. Ama bugünkü günlükdə did you say would she be able to or would she? Would she be able to in light of the current surveillance system? Ve hazırki bilsiz köz aparatları tekşürüsleri naiti katta. Bugünkü günlükdə şu 2002-2007 arasındaki qılğan şu yüzük əvətiş operasyasını bugün mü qılalamdınız, qılalaydıgan fürsət bulamdı bugünkü günlükdə? Mümkün emas. No way. It's not possible. Thank you for that. I'll pass you on now to the members. Thank you. Rəhmət sizə, başqalara sual soraş fürsətini vermə. Mrs. Nouri, you say that over 100 women had abortions at the hospital every day. How are you confident about that figure? Siz bayanatınızda şu siz işlegen doktorxanda
her günü 100 bala tushirish operatsiyasi bo'lgan deb aytibsiz. Siz qanchalik bununla ishinib turib deysiz, yani to'g'rimi degan. Bu to'g'ri, bunun hazıraq izah bergim var. Bu tahminen 100'e yakın ayal bimani, yani bunun da boğduruş operasyası, bala düşürüş operasyası ve küçük hamillerini kırış operasyası, yüz yükseliş, qatarlıq, yani pilalık doğduğu dair keselliklerini ölçüge ağanalardaki yüz keselleri. So I'd like to clarify that this refers not just to abortions, but other operations, referring to family planning or to desist in to stop the pregnancy. This includes inserting IUDs, of course, with abortions and other operations which are linked to family planning. So I meant in this capacity. Could you tell us how late abortions took place? How late in a pregnancy they might have taken place? Şu bala düşürüş operasyonları qanchalik kechiktirib, mesela 4 aydan yuqori debsiz, mesela qanchalik kechiktirib qila oladi? Ya mesela 7 ay hamilelik, 8 ay, 9 aygacha bala tushirgan vaqalar bo'ldimi demak. Ha, bo'ldi. Qancha, yani tushundiring, yani tercümede demek ki azak izahlanır. Could you please rephrase the question? Were there pregnancies taking place, were there abortions taking place at 6 or 7 months of pregnancy or even later than that? Bala tushirish operatsiyalari mesela 6 ay bo'lganda, 7 ay bo'lganda yoki bo'lmasa 10dan keyin bala tushirildimi? Tushirıldı. Yes, they were aborted. What was the latest abortion that she knew about? Siz bilgen en kechiktirilgan, yani en vaqtchi bala tushirilish. 8 aylık. At 8 months. And were any of those born alive? Shularning, mesela şu yoki shularning tirik holatda tug'ilganlar bo'ldimi? Tushirilgan holatda. Tirik holatda tug'ilganlar bor, tug'ilib bo'lib uzun o'tmay o'lib ketdi. Yes, some were born alive, but not long after they die. Thank you. You say that from 2010, family planning in China got stricter. In what ways did it get stricter? Siz deysiz bu aile tug'ut siyosati 2010dan keyin, 2010dan beri texmi chingayib ketdi. Qanday chingayib ketdi? Bu bağın sırrı meselende her günü öğleni tekşürüğün buldu. Adisi menen ballarımı 2 günde bir balamını sırtqa çıkarıverdim ben. Çünkü tekşürüşke geldik üçün. Onundan başka yana eğer planlık doğutunu tutup aldığın bu qalsa, jerimanı aldığın, jerimanısının ki pulunun sanını yuqurlap ketadigan buldu. Uşunda bir xil, onundan ki yani yazılarda, yani şu öyünü tüytüp ötedigan, öyünü yıkıp ötedigan ahvallarını buldu. Uşta bir ahvallar buldu. Ama ahir kelgende, türmüge sulaydigan bir ahvallarını buldu. Uşunda. Öyünü tüytüp ötedigan. Öyünü yıkıp ötedigan. Okay, so there started to be everyday checks from authorities. Even I would tell my kids to leave the home every 2 days because I knew there was a check coming. Fines were increased, very hefty fines, and houses were demolished, and some were sent to prison. Thank you.
You say that most women were referred for abortions by the Family Planning Office, where your sister also worked for many years. Could you tell us more about the Family Planning Office and where it received its directions from? Muşu planlık toğutuş idaresinin xuturu şekildeki mesela hatta sizden kardeşiniz müşahede işlepti. Bu planlık toğutuş idaresi olan buyrukla nereden aldı? O buyrukla elbette Xitay hükümetinden aldı yani. They get their orders from the top. They get their orders from the Chinese government. Do you know which part of the Chinese government? Xitay hükümetinin qaysi tarafını, qaysi bölümden aldığını bilemsiz. Qayerden tam olarak? Yok. No. You say your sister was imprisoned because she resigned from the Family Planning Office. What was her job at the Family Planning Office? Kardeşimiz, yani kız kardeşimiz aile tuğut idaresinin istifa belgeçken solunuptu depsiz. O aile planlık tuğut da idaresi de nerede işlekte makamı nimetti, yemiş kıldı. Teşvikat işlerine mesuldi. She was involved in what's the word? Advertising, promoting. Aileге birip, planlık siyasetini düşündürüldüğün, bazı vakitlarda hamildarlıktan saklanılan doğrularını bildiğin, şunda işlerini teşvik kıldığın işler bilen şoğlanattı. So she would go from house to house and explain the family planning policy. She would also, yani şu darlan biremdi ya. Derlerini biretti. O darlama yadımda var, küçük yumalak, meyfi sütun. Yani aşı yadımda kaptı. Aşı doğrularını berdikte, şundan digini yadımda var, açanla. So she would go house to house to explain family planning policy, hang out pamphlets, and she would also hand out pills to, essentially sterilization pills to stop women becoming pregnant. And so she was involved in promoting the policy. When was she imprisoned, and how do you know that she was imprisoned for resigning? Kaçan tutuldu, kaçan turmiga akitildi kız kardeşimiz ve siz qandaq bilisiz muşu idaresinden istifa belgeni üçün tutulğanını, qamakka ağını? 2016 yılı pasportlar yolu koyuldu. Şunundan kişiler çıkışqa başladı. Ben şu yerden şu çıktık. Çıkıplam şu dosturum keyinimden, akımdan Türkiye'ye çıkandan keyin şu acamdan ki tutulup ketkenligini dedi ama lekin qancha yil kesilganligini ulama bilemedi. Şu sebepten yani birge xizmatdaşlığa sebebinden yani birge deymiz başkalarga yaxshi axloq bulun deb bir axloq dinga doir ba'zi bir so'zlarni qilib jamiyatni buzg'unchilik qilmoqlar deb ba'zi dinga doir ba'zi ishlar bilan tashviq qilganlik uchun masalan shuningda tutuvdi deb shundoq bildim. Okay. So in 2016, I was able to get a passport and leave for Turkey. And not long after, some of my friends were able to do the same. And I had heard from them that she had been imprisoned. But the actual reason for her being in prison more has to do with ethical, religious reasons. Yani din teşvik qilish sebebinden. Yaxshi axloqli bo'lish. To'g'rilikmi? Tutuldi deb qo'ydim. Hijobdan otdi-ku. So she was also covered
And so I assumed that she was detained because, in a way, she was promoting religious and ethical ideas. Do you know whether there was any judicial process involved in her imprisonment? Bu kız kardeşimiz hakkında şu qamoq tutish jarayonida bir sotlanish ahvoli bo'ldimi? Sizning xabaringiz bormi buni? Yo'q, xabarim yo'q. Chunki aloqa bo'lmadi. No, I'm not aware of any judicial process because I was not able to keep in touch. And do you know if she is still imprisoned? Hozirgacha tutilganini, ya'ni turma tutilganini bilamsiz, ya'ni hozirgacha tutilmoqmi? Bildim. Yaqında ünlüdarını desatlandı. Şu arkalık başkalardan o yerde yoklukını mı Yuşun söz arkalık mı doktor hanım bağımı yok mu diyen çıkımızda doktor hanım çıkmıyor diyendek mı Yuşun sözler bile onun yoklukunu bildim. Resimde yok. So from messaging on the mobile app WeChat through secretive messages using phrases like this person is still in hospital or not in hospital, phrases like this, I knew that she was still in prison. She has 4 children, and I don't know their whereabouts. I don't know who they're with at the moment. Thank you. Your sister-in-law was also imprisoned shortly after resigning from her job as a nurse in a hospital. You say she resigned because of the conditions there. Can you tell us about the conditions? Resign from where? In which conditions? She resigned from her job as a nurse in a hospital because of the conditions in the hospital. So I'm asking what the conditions were. Keyin mushu akımız yani erkek kardeşimizin ayağını tutuluptu. Tutuluşun sebebi mushu animo ve özünün şu doktorxanadan hemşirelikten istifa beripti. Şarayitlar tüpeylidin. Şu yerki şarayitlar tüpeylime istifa berdim depti. U yerki şarayitlar neyim bolgan? Doktorxananın şarayitini qandaqdi? Doktorxana şəraiti də şu namazı qoğul qoymaydigan məsələn də doktorlarını həm də bu kəsbi əxlaq cəhətindən aidlik bək yaxşı əməslikini bağan sırı müştə sözləb birətdi. Aqtan ayrılığın var, aqtan kəsbi əxlaqı yaxşı əməs. O yerdə həm namaz qoğul qoymaydı, dinğə işinləşməsdən də cəhətin dinğə işinməndə məndə digilimi olmaydı. Mesela bunda da yapılsa onu tutudu. Yani bir planlık doğutta o iki katı ne oldu dedim ya. Ya, aslında tercih kılıyorlar siz. Okay. She found that she was not able to pray and even, not able to live out her religion, and also the unethical practices being practiced there, brought on by family planning. These were some of the reasons why she left her job, resigned. What were those unethical practices? Şu abaylayana şu ahlaksız işler boktu, şu ola tam olarak nimte yani aile toğutuş. O özünki taşqı keselde işleydi. Taşqı kesel bölümüde. Ondan başka mı yani ayarlar bölümü yani başlanan nasihatlik şu kesip taşlarının diyen gaplarında taşqı keseldeki doktorlarının kesellerge bazı tutkan muameleleri bir xil yüzünün ayarlarga belki adamdek muamele kılmaydıgan bir xil muamelelerini deydi bizlerge. So it was she worked in various departments within the hospital, whether it be the female ward or different wards, and the treatment that she got, certain interactions, women from the villages. So she sort of work practice type things, just the general everyday interactions she would have. She felt uncomfortable there.
Şunun bilan uzun etmey hamildar bolup kaldı. Planның sırtıda. Şunun bilan yana şu yerden yani aşının sebebini, o sebep onun qetilip çıkışa mecbur oldu. Also, while she was işleş jarayonida hamildor qoldi, shundaymi? Aşı işten keyin istifa berib bo'lgandan keyin. Oh, okay. Lekin bu, all right. And not long after, she also fell pregnant, and this fell, this went against family planning policy. Ama lakin o hamildor bo'lgandan keyin akamga nisbatan aytganda akam ishlaylik. O 3 yaş vaqtida başqalarının deb qo'yishi bilan 3 yaşlik balani shu planning sirtidan bu bizga xiloflik qilsa deb 100 ming lira yaqin mana jarimani qo'ydi. Akanızdan balası shundaymi? Akamning balasi. So my brother's child, essentially, when he was 3 years old, people reported him, doxed him to the authorities, and my brother was fined approximately 100,000 lira. Yuan. He was fined approximately 100,000 Chinese yuan, RMB. How do you know that your sister-in-law was imprisoned, and was a reason given for her imprisonment? Siz qandaq mush akınızın ayalı turmada bar ekenligini bilsiz ve sebebi nima? Men yaqında ündidardan yani resim arqılıq alaqalaşqan bolduq. Onundan başqa alaqalaşmagan. Şu soruduq yalığı başqalardan yani onu 3 yıl kesdi dep anlagan başqalardan buruna dostlarından. Ama lakin doktorxanadan çıktı mı desek yani çıkmadı dedi. Fakat muşulan cevap rişaldım. Şundan çıkmağalıqını dedi. Before I knew, I had heard from others that she was sentenced to 3 years, and recently, using WeChat, again in secretive messaging, I asked, has she come out of the hospital? And I received a message saying, no, she hasn't come out of the hospital, symbolizing, that she was still imprisoned. Thank you. And my final question, you talk about families who had more children than the permitted number, hiding their children, and the children therefore not being able to go to school. How widespread was that situation in your area? Siz bayanatınızı vepsiz, muşu planlıq toğudun sırtıdın bala toğulğan əhvallar var ve bularını mesela yuşurup durup, mesela mektepke baramayran əhvallar vardı. Siz turatqan orunda yani qançılığan insanlar muşu durumda sizce? Ben bunun sanlıq məlumatını, mən özümdənki yaxın dostlarımı dep berəliyim. Özümdən yaxın dostlarım var. Sanlıq məlumatıga gəlgəndə təxminən məncə də dərhal deməyim amma müşna durumda tuğallar əsası 40-50% yəlləyidir deyə qarayım. According to my knowledge, I feel this is about 40 or 50%. If I were to speak about just my immediate surroundings, about 40 or 50% people are in this situation. Thank you for your testimony, Mrs. Nouri. Hello. With regard to terminations at a late stage of pregnancy, 7 months and beyond, using a prostaglandin such as misoprostol, I would anticipate there would be a large number of live births, and you've already mentioned that and said that they died soon afterwards. I'd like to know how they died, these babies, and whether anything was done to bring on their death or accelerate their death. Bayanatınız depsiz, muşu 7 ay ve 7 aydan keyin hamillar qalğanlar ayollarning balaları düşürülübdi. Şu bayanatınızda bir darının ismini depsiz.
ve bazıları tirik halette tug'ilibdi ve uzun o'tmay vafot bo'ldi dediniz. Şu balalarning yani o'zligidan tirik tug'ilib o'zligidan tugab ketadi yoki bo'lmasa qo'shimcha ya'ni dorilar ishlatiladi. Özlüğüden 72 saatga yakın etrafında özlüğüden ülep gidiyor. Onun aldı da laqı Livano Cuşe'ye de bir okul var. O ne laqı baş suyunu saladığan okul. Hem de babanınki baş suyunu bulgap. Şu okulunu saladı. Onunkin abala aldı da bazıları ölüp düşüyordu. Bazıları tirik çıkan ahvalasıdan ölüp. Yes, so the injection given initially has the baby come out, and within 72 hours, generally speaking, within 72 hours, that child, dies naturally, if you will, dies on its own. So 3 days later. Yeah. Around, yes. She mentioned 72 hours. And were any of these babies given injections? Bu balağa okul uruldu mu yani balının özüge? Kosak taraftan uruldu. So yes, while they're in the stomach, that injection is given. I assume you mean after they are born is the injection? Would you like me to? Yes, that's really what I meant. After they're born, were any of them injected? Okay. Tug'ilishdan keyin har qanday bir okul urulandı balağa? Yo'q, mumkin. No. No, it's done before, not after they are born. Thank you. Thank you very much. Could I do a follow-up question? And that was the children, if the children were born now to mothers who had their IUDs removed illegally, would the parents be fined? Or would the child be taken into a boarding school now? Eğer valla you mean the women who have had their IUDs and they had it removed, right? Muşu yüzüküne evvelken ayallar hazır hamileler kalıp mesela bala tolup kalsa o ballarını as a fine, money fine, right? Yes. Şu atanlara ceriman koyulandı ya ki olmasa o ballarını hükümet tarafından eklendi mesela ballar terbiyeleştiğinde. Men tuğan şarait astıgıca cerimana koyuldu. Men hatta üzerine aksininkini dedim bu. Ondan başka hani duasınız yani bir değmiyor. Yok siz devam kılın. Ondan başka bir dostumunki ailesiga 1.700.000 yuan cerimana koygan. Bu da yani bu yakınımız, benim yakın dostum oldu hem. O Türkiye'de bağladı. 1.700.000 euro. Okay. So if speaking from experience, whether it be my brother, he was fined, and recently I found out my friend, she too, she is currently in Turkey, but when she had given birth, she had gone against the policy. She was fined approximately 1,700,000 Chinese yuan. Quick question, what are the risks to the mother if she's forced to have a late abortion? You mean health risks, right? Health risks, are any of them critical? Mesela muşu ayallarının 7 ay, 8 ay, 9 ay muşu bala aldırış ceryanında muşu sağlamlık xavfi yani sağlamlık xavfi ikilemde oqanda muşunu bir düşündük bilemsiz qandaq sağlam jihatdan sağlamlık cihatidan xavfga uchraydi. Ba'zilari uchramaydi, ba'zilari uchraydi. Yani qon minib ketish yoki bo'lmasa nima jarayonida o'qilning yo dorining ta'siriga uchrasa bal yotqisi yerilish yoki bo'lmasa masalan bola tushirgandan keyin ba'zi a'zolariga ta'sir yetkazadigan masalan boshqa a'zolarga ta'sir yetkazadigan bir ahvol bor endi. Bu ig'ir ahvollar, ig'irlari. Yeah, so some women do
have health risks, some don't. The ones that do suffer great blood loss, they suffer from the side effects of the injection. Their uterus is ripped, and also it can affect their other organs. And just to quickly add another question, have you seen any of the mothers pass away in your experience due to a late abortion? Muşu ayarlarının vafat boğunne, yani işte vakti 7-8 ay, 9 ay bala çürüş ceryanında vafat boğunne gördünüz mü, almadınız mı? Vafat boğunne? Ayarlardı şöyle. Bala çürüş ceryanında. Hatırlamadım. İsmini kendine. I don't remember. Okay, thank you. Anything from Council? No further questions at this end. Thank you. Before I say farewell to the witness, Mr. Interpreter, may I thank you very much on behalf of the Tribunal for the work you've done this morning with 2 witnesses, which have been of great assistance to us. And to the witness, thank you very much for making yourself available to give evidence. Your evidence is now concluded. Thank you. Sizge köp rahmet bayanatınız için. Rahmet. Beriyatın en mühim gepten doktorluğa ait bana sıkıntı koysa bulamam. Am I able to add anything now? Let us hear what it might be. Start off, yes? What does she want to say? Siz başlap yapın. Ben 2012'den 2017'ye kadar bo'lgan aralıqda doktorxonada faoliyatlarni yapmandık. Hem de tug'dirish bilan shug'ullandim. Shu vaqtlarda 2 ayol bor. Ular lobdan kelgan ayollar. Ular bizni mening qishimga kelib tug'di. Tug'ishni piraloq tug'ut tarafidan qochib kelganligini deydi. Undan keyin o'sha yerda tug'ish jarayonida bolalar. You know, from 2002 to 2007, with my pharmacy, 2 women from LOP had come, and there is an incident involving these 2 women because they were running away in order to give birth. Would you like her to continue? Yes. Yes, devam qilin. Şunun bilan anaqa ayol, lobdagi ayol o'zininki burun tug'dirishni talab qilgandan keyin onunğa nəhayət təsdiqli bo'ldi, doğru işitish orqali. Ammo shu yerda tug'ilmay, ya'ni boshqa doktorxonalarga yo'tkab tug'ildi, lekin u bola o'lib tug'ildi. 7 oylik bo'lgan bola. At 7 months, a woman came to me asking me to give birth, to assist in the birth of her child, and using various medications. We tried to give birth, and later on we had to take her to another facility, but that child died during the birth. Ondan keyin 2-3 gündən keyin şu aydan yana bir ayol, qo'shig'i hamilisida 9 oy bo'lgan bir ayol, yana bir aloq tug'utdan keyin o'zini bilib qolganligini deb yana tug'ishga keladi. Men uni tug'dirman, u bola sap tug'iladi. Tug'ilgandan keyin So a few days, 2 or 3 days later, another woman comes from that same town of Lop. She's at 9 months, and again I help her with her birth. Tug'ilgandan keyin o yani Planok tug'ut idorasininki bolasiniki o'ligini ko'ksitishni xohlaydi. Chunki bola tirik tug'ilib qolganligini bilsa, bilgandan keyin unga jarimani oldi yo uyini tuytiradiganligini tahdid solganlik uchun unga bolani qabristonlikdan ko'lab, uni oldida o'lib ketgan bolani bizga bir o'lik bola topib bersanglar degandan keyin shu bolani qabristonlik ko'lab bola bilan almashtirish holatlarini olib bordi. Because this woman, the second woman, gave birth outside of the family planning policy, they have to show the body of essentially a dead baby to the authorities so that she is not punished or receives any hefty fines in any way. So we exhume the baby which was born at 7 months,
as proof to the authorities that her child was not born. Thank you for that. I think probably that's sufficient. I'll just check. I think that's probably enough, but I'll check with Council whether he wants to ask anything arising from that. Thank you, Chair. No further questions. Just Ms. to thank the Rowe, witness. who did- yes, you can continue for a little. Yana biraz devam kılalım. Şunun bilen o balın almaştırgandan keyin menden süt kesadigan ukulni talep qildi. Nimishqa deb so'ragan chig'imda, chunki ularning qishig'i borgan chig'imda meningki mush emchikimni sütni sig'idi. Agar u narsa chiqib qolib qolsa, sen bola emitibsan, sening balang hayot ekan deb menga o'shaningdan mening balamning hayot ekanligi bilinib qoldi. Uning uchun menga shunaqa qiling deydi. Shuningdan aşudarını tepkirken mecbur buluyorum. So after the woman obviously gives birth, she requests that Miss Rahima finds her an injection to stop the mother lactating, because later on, if the authorities check for the lactation, it means that the child is still alive and feeding. Elbette bunun hükümetinki kanunu ispat etkanda ne ekanligini bilimiz. Anaqa planlıqtığı siyasetiga, amma lekin bir adamni öldürüş, cinayet bo'lganligi uchun men bütün jenimni tikib qo'yib, menden bo'lib kelsa mayli deb boshqalarga tug'dirdim. Men shunga yaqin, mancha yil jarayonida 150-200 ga yaqin kasallarni maxfiy holatda ham yuzigini sanlı iniq, lekin şunun qarta şu kasallarni shu tug'dirish appadim. Yeah, so because of my conscience, over the time between 2002 and 2007, it wasn't just IUDs removal, but with others' help, I also assisted in the births of around 150 to 200 women. Şunun için bir sual sorgum keldi, ben koyğum keldi. Nima uchun shu ayolni o'zining xateriga, jeni hayotining xateriga qaramay, shunda maxfiy bo'lgan yerdan faqat menlam yo'q, boshqa shaxsiy doktorxonalar bor. Nima uchun bu yerga bordi? Chunki ularninkida yana planning sirtida bo'lganligi uchun shu yerga berishga majbur bo'ldi. Bo'lmasa, bunda bayatdagida o'zining hayotini xavfga etib turib, bunday yerga kelishni odamni aqli qabul qilolmaydi. Bu nima? Planliq tug'ut siyosatininki naqadar ig'ir ekanligini, millatimizni qanchalik durumda qo'yganligi bilinadi. So you would want to ask the question, why would women put themselves in such a dangerous situation going to private clinics like mine? I'm not the only one, but there are other clinics that why would they put them in this situation? It's because these women are trying to escape, find a way away from the family planning policy, and it just goes to show how dire the situation is for our people. Rahima Nouri, thank you for that additional evidence. I think your evidence is now concluded. Thank you. Thank you. Mr. Sabi, what time would you like us to sit this afternoon? This is just to have an extended lunch break to 2 o'clock. And for those interested, the evidence this afternoon will include the first detailed evidence where law and facts are dealt with, evidence focused on the position of children and other matters. Thank you, yes. Thank you. 2 o'clock, ladies and gentlemen.
Assalamu alaikum qarindoshlar. Hozir tushlik ta'minlash boshlandi. Vaqtni chang tutib ziyoratimizni yana Parat Muhammad Apandininki riyosatchiligida boshlab beraylik. Qani marhamat. Assalomu alaykum ekran oldidagi aziz qarindoshlar. Kiravat qilingan Dunyo qurultiyi Tor televiziyasininki naq maydon programmasi. Hammanglarninki mush vaqti xayrli bo'lsin. Mush programmamizni atgan yog'i zerikmay, terikmay hozirgacha ko'rayotgan bütün qarindoshlarimizga tekrar minnatdorligimni bildiraman, chunki mushning o'zimi bir qo'llash, mushning o'zim bir madad, sizlarning duoyinglar bilan, sizlarning mushu madatinglar bilan biz texmi kuchlanamiz inshaalloh. Aziz qarindoshlar, mana Xalqaro Uyg'ur sot kollegiyasiningki 2-qatimliq soti tunögün yeni 9-ayning 10-kuni mushu zalda Londondagi Church House sarayida boshlangan. London vaqti atigan soat 9da bugun 2-kuniga qadam qo'ydi va sotninki 2-kunninki yerim bosqichi tugagan bo'ldi. Birozdan keyin tushlik damlashdan keyin sot yana davomlashadi va chet ellik mutaxassislar doklad berdi va bizning ba'zi Uyg'ur shoirlarimizning bor tushlikdan guvohlik berdigan. Aziz qarindoshlar, mush fursatdan foydalanib turib biz davlatlardagi qarindoshlarimizga bog'lanamiz va ularningki mushu sot haqidagi ta'sirotlarini, qarashlarini, tushunchalarini ilishtirishimiz. Oldi bilan biz Turkiyaga bog'lanib boqaylik. Türkiye'deki Dünya Uyg'ur qurultiyi vaqfininki raisi hurmatli Abdurishit apandimga bog'lanib boqaylik. Türkiye'deki qarindoshlarimizning bu sot qo'ygan qarashlarini sizlar bilan bir o'rtoqlashib boqaylik. Aziz qarindoshlar, bu sot 4 kun davom qildi, tunögün boshlangan va 9-ayninki 13-kuniga kecha davom qildi. O sotning oxirgi kuni kechda, ya'ni 9-ayninki 13-kuni kechda yana mushu zalda Dunyo Uyg'ur qurultiyining o'rnatishtirishi bilan mushu Uyg'ur irqiy qirg'inchiligininki Angliya parlamentida ma'qullanishida kuch chiqargan va bu sababdan Xitoyninki zarbasiga uchrab kelgan Nusrat G'ani boshchiligidagi parlament a'zolariga bütün Sharq Turkiston xalqi nomidan ularga bir sharafnoma taqatmoqchimiz. Assalomu alaykum. Naq maydonda sizlar ko'rayotgan Dunyo qurultiyi Tor televiziyasining. Assalomu alaykum. Anglaymiz. Xo'sh, ekran oldida hozir. Qandaroq ahvolmi yaxshi? Va alaykum assalom. Bu Yamanbek. Videoni ichivasangiz, video. Sen baldirib qaptaman ichita yozir. Aziz qarindoshlar, biz rasmiy xo'sh bog'landi Turkiyada. Ekranda Turkiyadagi yangidan qurilib faoliyat boshlagan Dunyo Uyg'ur qurultiyi vaqfininki raisi hurmatli Abdurishit Abdulhamid apandi ekran oldida. Ekranda yana Dunyo Uyg'ur qurultiyi vaqfining hay'at. Aleykümselam. Bizden bahamalar zaten. Türkiye'deki bazı qarindoshlarimizni ko'rdik. Hammalarga salom Londondan. Hammalarga salom Londondan. Xo'sh, aziz qarindoshlar, hozir ekran keldi. Boydab o'tgandek Dunyo qurultiyi vaqfininki raisi Abdurishit Abdulhamid apandim va bu qurultay vaqfininki bir hayat a'zolarini ko'rdim. Hurmatli Dilshod apandimni ko'rdim herhalde. Ko'rdim. Qolgan qarindoshlarimizni ko'rdik. Hammanglarga salom. Tekrar Alloh rozi bo'lsin. Xo'sh, Abdurishit apandim sot davom qilyapti. Mana 2-kuniga qadam qo'ydi. 1,5 kunlik bir
muddat tugagan bo'ldi sotninki. Tushdan keyin yana davom qiladi. Sizlarmi biz siz bilan atiga aloqalashgandim. Siz yil turdan shu sotni qarindoshlarimiz bilan shu dunyo qurultayiniki shu sot haqidagi naq maydon programmasini ko'rayotganligingizni aytgandingiz. Oldilar siz shu sotmanini Xitoyning shuncha qattiq besimi hujumlarga tahdidlarga qaramasdan muvaffaqiyat boshlandi ishkin sot. Siz shu sotning jarayonini qanday qaraysiz? Ahamiyati qanday baholaysiz? Ko'rayotgansizlar. Millatimiz, xalqimiz, davlatimiz uchun ahamiyatli bir sot bo'layotdi. Hamda bu sotniki ahamiyati shu shaklda desak bo'ladi. Biz Sharq Turkistonliklar özümüzdeki boğan dövlətini hazırlıqçılık asas jihatdan köpünç yerlerde özümüz təşviqatını qılıb, özümüz bununki davasını qılıb kilovatqan edik. Ama keyinki yıllarda chet ellardagi bir qism mutaxassislar, siyosiyonlar, kişilik hukuk qo'g'duvchilari va boshqa ommaviy tashkilotlar qisman darajada bu Sharq Turkiston masalasi haqida xalqarada ma'lum bir ta'sir ko'rsatish yuzasidan faoliyat ilib berayotgan bo'lsa, lekin bu Uyg'ur sot kollegiyasiga o'xshash bunday kam doiralik va dunyodagi nurg'un davlatlarni o'z ichiga olgan tadqiqotchilarni, siyosiyonlarni va kishilik huquq qo'g'duvchilarini bunday kam doiralik bir sotning ilib berilishi Sharq Turkiston davosi uchun bir kanuni asasını tiklep bir için nait muhim ehemmiyetga ega. İki, bunun ilmi cihetten Sharq Turkiston davasını xalqarada anlatışda ve özümüzdeki bu davasını qo'llash ve bunu texmi dünyada keng doirlik qanot yaydirish için bunun ilmi asasını tiklashtirib nait muhim bir ehemmiyetga ega qarayman. Biz hozir bo'lsak davamızı anlatgan vaqtida hissiyatımızın tayanıp gidiyorlar ve emeli konkret paketlerden uzak bir şekilde anlatıp gelindi. Ama bu anlatıp gelişinki halkara vaziyetke, halkara kanunluğa tazı maskenmeyliğalıgını bağlansa düşünüp gidiyoruz. Diğerlerimizle, yazganlarımızla emeli paketler bilen ispatlamagan takdirde diğer gaplarimizdeki biraz boş kaldığanlıkını bunu his kılavatımız. Bunun keyin elib berdigan davamızda texmi keng doiralik tadqiqotini elib berib, bütün degan gaplarimizni amaliy konkret faktlar bilan isbotlaydigan bir shaklda yurgizishning ahamiyatini ham cho'nqur tushunib yetyapmiz. Albatta bu mahkamaga qatnashgan barliq Sharq Turkistonlik qarindoshlarımizga chin ko'nglimizdan salom yo'llaymiz. O'zining guvohligini bergan vatandagi bütün urug' tuqqan yaqinlarninki qandaq bo'lishidan qat'iy nazar buni ko'zga ilib turib mushaga chiqib dodillik bilan o'zining guvohligini bergan barliq qarindoshlarga albatta chin ko'nglimizdan rahmat aytamiz. Chet ellik mutaxassislarga ularninki ilib borgan keng doiralik qat'iy qilib ilib borgan bu ilmiy tadqiqotlarga albatta bunga rahmat aytamiz. Onundan başka Dünya Uyghur Qurultayı'nınki reisi, hürmetli Dolqun İsa Efendi, bu Uyghur sotununki içilişine başçılık kılıp başlatkan kişiye elbette en köp rahmetimizden birini hürmetli Dolqun İsa Efendi'ye etimiz. Şununla birge hürmetli Jeffrey Nice, onun yanındaki barlık sotçulara, advokatlara ve şu sotnunki bugünkidek müşündek ro'yobga chiqish uchun ekran oldida veya ki cemaatin oldida emas aqsatda xizmat qilayotgan nurg'un qarindoshlarimiz var. Bu qarindoshlarimizniki hammasiga ko'p rahmat aytamiz. Albatta Dünya Uyg'ur Qurultayı Tor televiziyasi bo'lishinglar bilan sizlar nihoyat ko'p jafo chekyapsizlar. Bu sotnunki amaliy jarayonni xalqimizga anglatish, xalqimizga bu sotninki qanchalik muhimligini, bunun ahamiyatini ham cho'nqur tushuntirish uchun ko'p kuch chiqaryapsizlar. Albatta hammalarga ko'p rahmat aytamiz. Hozircha boshqa qarindoshlarimiz bilan birga o'tiribmiz.
mana bu qarindoshlarimizdagi so'zlar bo'lsa, ularni anglasak bo'ldi va sizlarningki yana boshqa qandaq bir savollar bo'lsa, undan qatda davom qilsak bo'ldi. Rahmat. Rahmat, hörmətli Abdurrashid Abdulhamid efendim, nəhayət bəgən bir qimmatli yürək sözləriniz üçün, tiləkləriniz üçün sizə köp rəhmətimizni bildirimiz. Mana şu sotda Xitayning shundoq besimga qaramasdan jazo lagerlari shohidlari, ba'zi qarindoshlarimiz Xitoyning besim, ta'did, hujumlari qaramay, pisand qilmay, jasorat bilan bu Londonga kelib to'plandi va tunugunning yog'i keyin-keyindan bu yerga chiqib, mardonlik bilan dualık beri vatıdı. Bu meselenin duaylarını bilen, seninki maddi manevi cihazı kuruluşlar bilen bulu vatıdı. Hemmeler Allah razı olsun. Şu yeninizdeki kardeşlerimizden bir yürek sözlerini anlatsak bir kısmı. Bir tanıştırıp başsanız Dilşat Efendim'den duyuyumuz. Halisanlık asasıga tayinib turib ish edib beryapmiz. Etganisi kelib ishlarni qilib vaqtimiz qaytib ketib, bu şekilde devam qilyapti. Hozirchilik asas jihatdan har kunligidek kelib, vaqtimiz yana ichilgan bo'lib chiqar ba'zi ushaq ishlarni az emas. Shunga davomli yordam bo'lib kelyapti. Qarindishimiz Tayir Musa qarindishimiz ham shunday yordamchi bo'lib kelyapti. Mana qishimizda bugun sotda guvohlik bergan qarindishimiz Abdusalom qarindishimiz o'tiribdi. Ondan keyin Rahima qarindishimiz bu yerimizde oturuptu. Kimden qanday şekilde bir savol so'rashni xohlasangiz shu şekilde devam qilsak bo'ldi. Rahmat, mazur sotninki tushlik damlash vaqtidan paylanib o'zaro bir qarindoshlarimiz bilan bir dardlashaylik dedik. Ekran oldidagi qarindoshlarimiz bilan Turkiyadagi qarindoshlarimizningki qarashlarini biroz o'rtoqlashaylik, mushtat haqidagi bolalarni dedik. Bu ixtiyor erkinlik. Assalomu alaykum qarindoshlar. Men ekran oldidagi qarindoshlarimizdin qaysi o'zining yurak so'zlari bo'lsa, assalomu alaykum xonim, xush keldingiz. Qaysinglarning yurak so'zlari bo'lsa, desanglar bir anlasak, rahmat. Tavranmay, ümidsizlanmay, shuncha ümidsizliklarning ichidan umidni tug'dirib, millatimizning Sharq Turkiston vatanimizning mustaqilligi uchun qo'ldan kelgan cho'ng kichik har sohadagi ishlarga o'zini qilishlayotgan barliq azizlarimizga shu ekran uzundan rahmat bildirman. Xususan shu sot ekologisini tashkillashga sabab bo'lgan Xitoyni sotga tortib xalqaro uning jinoyatini fosh qilishga sabab bo'lgan Dunyo Uyg'ur qurultoyi boshchiligidagi barliq tashkilotlarga chin ko'ngildan rahmat aytaman. Rahmat, Allah razı olsun. Rahmat sizlarning kimishdan madatinglar bilan, sizlarning duoyinglar bilan inshaalloh bu sot nayt muvaffaqiyatli tugaydi deb o'ylaymiz. Chunki sotningki raisi, bosh sotchisi Jeffrey Nice efendimmi tunugin dedi, bu sot ikkinchi qatimli sotlar oxirlashdi va 12-oygacha sotning hukmini chiqaramiz deb. Inshaalloh millatimizga foydali bir hukmning chiqishini orzu qilamiz hammamiz. Xodim hurmatli xonimningki bu yurak so'zlari bo'lsa, bir anglasak. Duomi qildim. Ben de şu kadar yürek boğan bilen mi? Ben de şu kadar paket boğan bilen mi? Ama lakin bunu oturup koyduğun sahne, bunu yani royapka çıkardığın bir sorun olmasa, yanılan bu benim içimde kaldığın neresi bu kaldığı için. Şunun için hem de bu sorunlarını hazırlaştık. O kadar perişanlık göstermişler. Ben şunçilik boylandım hem de. Şu ben sırayla aval Allah'tan hakikaten dua kılmaya
başqa ayol qarindoshlarımga vakolatan haqiqatan rahmat o'qiyman. Agar bu sorun bo'lmagan bo'lsa Uyg'urlar uchun bunda Pakistan nurg'un Uyg'urlarda haqiqatan bunun eg'irlari bor. Ba'zilari ya'ni jur'at qilmagan ahvol bo'lishi mumkin. Mushunda sorun bo'lg'achqa biz ba'zi narsalarni o'tirib Pakistan o'tirib qo'ya oldik. Shuning uchun birinchidan Allohga hamdlar bo'lsin, ikkinchidan sizlarga haqiqatan duo qilamiz, ko'pdan ko'p rahmat aytamiz. Bundan keyingi yo'llar, gullar unsin. İnşallah gücümüzün yetişçe, inşallah ömrüm, ben üzemki vakaleten ömrüm bulap boğaca Xitay'dan intikam veriş için nimem kesimeydim ki hakikaten pida bunu ben inşallah da buluştan bir oyun var. Rahmet Rahime Muhammed Hanım, az hürmetli televizyon kökçüler, ekran aldırki az kırındaşlar baya. Bugün tuncu qitim guvalık vergen bizdeki iki Uygur şahidimiz, Şarkı Türkistan şahidimiz Abdüsalam Muhammed Efendim baya ekranda köydüңlar, guvalıkını aldıңlar. Onun keyindiler Ramil'le. Abdüsalam Hanım'ın hanımı Rahime Muhammed Hanım guvalık verdi. Hazır bizge nait köp inkaslar kilovatı bunu toxtumay. Bu şahitlerimizden ki bergen guvalıqdan nait memnun bolğanlığını, nait razı bolğanlığını ifade kılıvatıdı. Tekrar çıkanlarga bu cesur iki şahidimizge tekrar rahmet etimiz. Çünkü hazır çetelerde mınlıgan şahitler var. Neçe mınlıgan şahitler var. Ama cesaret kılıp oturuğa çıkan adamların sayını nait az. Bu bizni hakikaten içindirdi, efslandırdı. Ama sizler hiç qanday besimge perva qilmay, aşağıda izlevatkan, qarınıvatkan, kırılıvatkan halkımızdan haq hürmetini qoğdap qilish üçün, ularning mavjudligini qo'g'dab qilish uchun o'zinglar ta'didlarga pisand qilmay chiqib jasorat bilan bu guvohlikni berdinglar. Shuning o'zi ibodat, buningdan cho'ng ibodat bo'lmaydi deb o'ylayman. Janob Alloh sizlarni salomat qilsin va Cenab-ı Allah her zaman sizlerini öz panoyida saqlasın deymiz. İşimizden tilaymiz. Sizlerge tekrar ben bu ekran aldıda o'tirgan bütün qarindoshlarimiz vakalten bugün baya tushdan burun guvohlik bergan bu ekran oldidagi Abdusalam efendim bilan Rahime Hanım'a tekrar minnatdarlığımı bildirimen. Aziz qarindoshlar, Arslan Hidayat inimizni hammanglar tunisizlar. Bizdeki sosyal medya aktivlarimizden biri. Men buna ait yoqtirim programmalarını qaçılmaslık tirişime şundaq aldırış vaqtlarımdımı. Özümüz pəxirləndiğən bizdeki cesur, ot yürek, iqtidarlıq yaşlarımızdan biri, yaşlarımız örnek ilişki tegişlik yaşlarımızdan biri ve bugün Abdüsalam Efendim bilen Rahime Hanım'ınki tercümanlığını bayal. Programımız keyin kirgen qarindoshlarimiz belki ko'ramagan bo'lsanlar kerak. Arslan Hidayat inimiz tercümanlığını kıldı ve nait yaxshi mukammal qildi o'ylayman. Farhad efendim, alaytin Allah razı olsun. Arslan Hidayat inimizga ve Arslan Hidayat inimiz siz tercümanlık qilish jarayonida menimcha tunji qatim sot tercümanlık qildingiz herhalde. Nimalarni his qildingiz masalan tercümanlık jarayonida bugun masalan sotda? Bu iki hanım bir aileden emas, yani başka. Aşağıda küçük bir koyaydı ben de ilahi kendisine devam ettim. Ya mavi hata nima qilibdi çünkü familiyasi bu yaxshi bo'ldi, ma tuzishni berib qo'yganingiz yaxshi bo'ldi, chunki biz bu tunji qatim ko'ryapmiz. Uning ustiga familiyasi o'xshash kun tartibda familiyani o'xshash yozibdi. Bu bir bizda familiyasi qarab turib bu xatolik bo'ldi deb qo'ydik. Rahmat, sizlardan kechirim so'raymiz. Arslan Hidayat inimizning bir qarashini anlaydan keyin davomlashtiraylik. Usuluna qarab turib, necha kun kecha kunduz tayyorlik qilib qatnashgan bo'ldim. Gerçi %100 mükemmel bo'lmasimi asosiyatdan yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. Ve Muş'un bir partisi yani Xitoyning sotqa tartılgan bir amaliy bir ish harakat Xitoyga qarshi, O'zbekistonga qarshi bir partisi azroq bo'lsinmi, shu til jihatdan bo'lsin, shu partiyani bir töhfa qo'shimni aytib qo'shaman ve bu fursatni dunyo uyum qildigan uchun ko'pdan ko'p rahmat aytaman.
Rahmet, hürmetli Arslan Hidayet efendim, size tekrar rahmetimizi bildirimiz. Hoş, Bahtiyar efendim, siz takip ötkendiniz, muş sot başlanıştın burun Türkiye'ye berip, bizdeki Dünya Uğur Kulti Vakfı'nın reisi Abdülhamid efendimle öyle, muşu yeni delil ispatlarını şahitlerini toplaş hizmetini yapmağantınız. Bu vakti bir təsiratlarınızı bir kısıkça anlasak. Muşun Uyghur soğutluğa tayarlıq qilish jarayoni azkam bir yıl vaqt ketdi. Yani o'tgan yili 9 aydan boshlangan sot mana hozir 9 ay bo'ldi, 1 yil bo'ldi. Bu jarayonda nurg'un shu o't yurak vatanparvar qarindoshlarimiz bilan urug' tuqqandek bo'lib qoldik. Nurg'un qarindoshlarimizni tonidik. Nurg'unlarni qaytadan tushungan bo'ldik, lekin bizga naiti hayotim meningki o'zimning shaxsan hayotimda naiti unutilmas bir yil bo'ldi deb qarayman. Chunki bu xizmatninki sharafligidan boshqa yana naiti nurg'un isil kishilar bilan tanishdik. Mush oldimizda o'tagandek Abdusalom efendi bo'lsin, mayli Rahima xonim bo'lsin. Biz bu qarindoshlarımızdan faxrlanishimiz kerak. Bulupmu Türkiye'de bir devlet tutup guvalık beriş naiti ters. Bunu şu guvalığı çıkmakka adam bildi. Nurgun adamlarga gap qilsak, vatanda urug' tuqqanlarim batdi deydi, lekin bu qarindoshlarimizniki ota-onasi urug' tuqqanlari bor. Hech kim tam teshkidan tushmagan, lekin bu yerdagi jasorat dunyoda bir narsani doğrulanmaydi deydi. Jasoratni haqiqatan doğrulanmaydi. Muş qarindoshlarimiz bütün düşmanlikni o'zining ustiga elib, hayotda bexatarlikni olqini qilib turib, mishaga chiqish haqiqatan odamni ta'sirlantirdi. Buning oldida biz mush guvohliklarni olishning oldida bu qarindoshlarimizningki ro'yjatda nihoyatda og'ir besim uchirganligini, nurg'un to'qinishlarni hal qilish orqali o'zining mush so'ringa kelganligini bilamiz. Bulardan faxrlanishimiz kerak, qo'llashimiz kerak. Bulupmu bu qarindoshlarimizningki asosiy jihatdan hech qaysining Turkiyada turish iqomat rasmiyatlari yo'q. Turkiyadagi barliq qarindoshlar tashkilotlar mushu qarindoshlarimizningki Turkiyadagi turish rasmiyatlarini bejirishga chaqiriq qilamiz, mushlar yordam qilishni chaqiriq qilamiz. Bular millatimizningki qahramonlari. Bunu unutmasligimiz kerak. Rahmat Bahtiyar efendim, nayt to'g'ri dediniz. Haqiqatan bizim mesela avval qatimliq sotda guvohlik bergan Uyg'ur, Qozoq, O'zbek şahitlarning, ya'ni Sharq Turkistonlik şahitlarning soni 15 atrofida, 14-15 atrofida. Bu qatimmi taxminan bir rasmiy shahid 9 nafar bo'laymi Bahtiyar efendim. Cemi 14 şahit. Bu hamdi şuna bayımı Abdüslanğa yerimiz şu ettikende bir dini ölüm ayımızını ziyaret qilgandik bu stüdyomuzda. Onun bir gap ta'sir qildi bizga. Biz Allohdan qo'rqaylik, ammo Xitoydan qo'rqmaylik degan bir gapni qildi. Nihoyat haqiqatan to'g'ri bir gap. Biz faqat Allohdan qo'rqamiz. Hamdi bu yerda bizni afsuslantiradigan ishlar bor. Chunki biz şu cesaret bo'lgan vaqtimizda, pidakar bo'lgan vaqtimizda, anandan bu Xitoyninki mustamlikasidan qutulalaymiz, bu Xitoyninki bo'yin turg'idan qutulalaymiz va bizmi boshqa musulmon davlatlarga o'xshash erkin, hur yashash huquqiga erishalaymiz. Bu hamma narsa pidakarlik bilan bo'lgan narsa, jasorat bilan bo'lgan narsa. Buni unutmasligimiz kerak deb o'ylayman va bu yerda hurmatli Abdusalom efendim bilan qadrli Rahima xonimdan Türkiye'deki başka qarindoshlarimizni ichikilinayotgan, qo'rqayotgan, tashvish qilayotgan, o'zining shaxsiy manfaatini o'ylayotgan, faqat ota-onamni qutqizaman, boshqasidan ko'rim yo'q degan mantiqida turayotgan, shu mantiqida harakat qilayotgan odamlar uchun bir ibrat o'qis deb o'ylayman. Sizlarga takrar rahmat. Janob Alloh taninglarni salomat qilsin. Dünya Uğur Qurultiyi bo'lish suhbatimizlarni har zaman biz sizlarninki yininglarda inşallah bundan keyin yana pat aloqalashib turamiz. Abdurashid xo'sh Bahtiyar efendim, xo'sh Bahtiyar efendim. Chunki avvalgi gapingizga men oldida qahramonlarimizga rahmat aytish yuzasidan Turkiyada bo'lgan xizmatlar to'g'riliq to'xtalmoqdaman. Amaliyotda bizniki shu Turkiya, meningki Turkiya safarim nihoyatda bir o'ngishli safar bo'ldi. Bu yerdagi shu Abdurashid boshliq, boshqa qarindoshlar ham tashkilotlarniki menga yaqinda yordamlashishi mushu qatimliq
sotnunki eng asosli guvohchilarini tepishga yordam bo'ldi. Chunki biz Yevropada turib bu guvohchilar bilan faqat telefonda aloqa qilishib bu xizmatni qilolmaydik. Abdusalom apandi bo'lsin, Rahima xonim bo'lsin, biz bevosita yuz ko'rishgandan keyin bularning ahvolini egallab, bularni sotga bevosita eng muhim guvohchilarimiz deb tavsiya qilgandan keyin sot tanladi. Bular bilan ko'rishish, bular bilan nima qilish, hem şu guvalıklarını ilişip olsun, hem şu teşkilatlar şahıslarınki bizgi tonuşturuşu, hem ulanınki şu şarayetlerini hazırlap verişiden ayrılıp qarashqı bulmaydı. Mesela Reyben bilen, hanım bilen görüşümün ayeti tasadifi bir boğa iş. Abdusalom efendi bilen mi görüşüş bir tasadifilikten boğan iş. Muşunda bir tasadifilikler bizimki bugün bir yerde yığılıp oturuşumuzdan bir sebep oldu deb qarayman. Şunga Türkiye'deki şu özümüzdeki artıqçılığını cari qılğan asasda texmi jiq adamni guvalıq çaqırış imkaniyetimiz var. Lekin şu uruq tuqqanlıq meselesi, anadaki şu Türkiye'de kanunluq turuş meselesi qatarlıq bir muncha sebepler tüpeyilden yani bir qism qarindoshlarimiz bununla cüret qılanmadıdır. Şunga bu yerda texmi jiq adamni guvalıq chiqish uchun resmiyet meselesi nayeti mühim bir iş olib qoldi. Şunga Müşünün ciddi qarash kerak. Rahmet, hakikaten bu siz degandek bu Cenab-ı Allah'ın uğurlaştırışı hem de bugün hemimiz bir ekranga cam bulduk, bir sorunga cam bulduk. İnşallah. Hem de bu hazır Türkiye'deki qarindoshlarımızga bir az qarindoshlar bir yerde bir eskatib qo'yay. Hurmatli kinimda o'tirgan Baxtiyor Umar efendim Uyg'ur Adliya Arxiv Ambirining direktörü ve Norvegiya Uyghur Komisiyaninki reisi ve oldingi sotdan buyon hozir ikkimiz mushu birlashib sizlar ko'rayotgan Dunyo Uyghur Qurultiyi to'rt televiziyasining Naq Meydan programmasiga riyosatchilik qilyapmiz. Bu yerda buni bir eskartib qo'yay ve sot 12-oyda hukm chiqardi. 12-oygacha yana guvohlik berman deydigan, shohid bo'laman deydigan qarindoshlarimiz bo'lsa, garchi sot ichilmaydi, ammo shunda bo'lsa-mu yozma shaklda guvohlik berman, videoluk şekilde ispat vermen deydigan qarindoshlarimiz olsa, Uyghur Adliya Arxiv Ambirininki reisi hurmatli kinimda o'tirgan Baxtiyor Umar efendim bilan aloqalasanglar bo'ldi. Aziz qarindoshlar, Türkiye'deki qarindoshlarımızga hurmatli Abdulhamid efendimga, hurmatli Abdusalom efendimga, hurmatli Rahima xonimga ve hurmatli bizning fidokor jasur yigitimiz Arslan Hidoyat efendimlarga hammalarga tekrar rahmat. Yana sizlar bilan ko'rishimiz inshaalloh. Hurmatli do'stlar, ko'pchilar, tuvanda biz Avstraliyadagi qarindoshlarimiz bog'lanib boqaylik. Avstraliyadan bizningki Sydneyda yashayotgan jamoat arboblarimizdan va Dunyo Uyghur Qurultiyi ichki ishlar komissiyasininki reisi hurmatli Baxtiyor Böre efendim bilen bir aloqalashib boqaylik, inshaalloh bog'lanib qolar. Qana Avstraliya qarindoshlarimizningki görüşürüz inşallah. hissiyatlar bilan, tushunchalar bilan, qarashlar bilan bir o'rtoqlashaylik. Aziz qarindoshlar, Aleykümselam. Biz hozir Xalqaro Uyg'ur sot kollektivininki Londonda tunögün boshlangan ikkinchi qatimliq sotda haqida Naq Meydandan bu programda taqdim qilyapmiz. Assalomu alaykum. Aleykümselam. Aziz qarindoshlar, bizningki Avstraliya Sidneyda ishlab turayotgan bizningki jamoat arboblarimizdan Dunyo Uyghur Qurultiyi Ichki ishlar komissiyasininki mudiri Baxtiyor Böre efendim bizning Sharq Turkistonlik o'zbek qarindoshimiz bo'ladi. Assalomu alaykum Baxtiyor efendim, sizni avvar qildik, rahmat. Mana sot ikkinchi kuni qadam qo'ydim, ikkinchi qatimliq sot boshida siz mening bilishim shu kurashdik siz bilan. Sizning mana shu sot haqidagi qarashlaringizni egallasak, Avstraliyadagi qarindoshlarimiz qanday qaraydi? Shaxsan o'zingiz bu sotninki bu yuzlanishiga taraqqiyotda qanday qaraysiz? Masalan, Xitoy qiyomat qoyim qilyapti, Ulishkunning yog'i har kuni axborot e'lon qilish yig'ini echib, bu bosh maqollarni e'lon qilib, bugun tunögüm Aleykümselam.
biz o'tgan Ferhat efendim, Baxtiyor efendim, sizlar orqali televizyon ko'rayotgan barliq aziz vatandoshlarımga salam. Shuning bilan birga xo'sh sizning qarashingizni egallasak shaxsan o'zingiz qanday bo'lasiz, qanday qaraysiz? Fidokorlik qilayotgan barliq fidoyilarimizga, vatandoshlarımizga, Dünya Uyghur Qurultayı'nınki reisi ve müşü dava Uygurlar vakaletten Şarkı Türkistan halkı vakaletten dava açkan Prezidentimiz Durkun Aysa'ga şundan birlikte Dünya Uyghur Qurultayı ve Dünya Uyghur Qurultayı bilen hemkarlık kılayotgan barliq teşkilatlar ve ularınki azalarına aldıran salam yollayman. Hem ularga zor hürmetimi bildirmen. Elbette bu bizdeki Uygur sot kollegiyisi hakkındaki kanuni işte onun ehmiyeti hakkında şu sot kollegiyisi içilişten ta hazırki bir yıldan az vakitte nurgulduğun kesbi adamlarımız, tatbikatçılarımız bu hafta bayanlarını ilan kıldı. Bunu elbette bunun ehmiyetini bizdeki vatan söygüsü kalbine mücessemleşken her qanday bir halkımız bunu düşünüdü, bilirdi deb bilaman. Endi meniki bu ikinci qitimliq sot kollegiyasi haqidagi o'zimniki shaxsiy bir tonishini aytsam, bizniki bu mushu sot kollegiyasida isbot bergan odamlarimizniki texmo mukammallashganligi bir yaxshi bir tadqiqotlarni elib borganligi va shu savollarga berilgan javoblardan ko'rinib turdi. Savollarga javoblar nihoyatda dalil isbotlari bilan to'liq berildi. Bo'libmi tunugunki berilgan sahnaga chiqib isbot berguvchilarninki bo'libmi bizniki qizimiz yoki singlimiz Mihray Mirzinsov ve başka xodimlarniki bu bergan isbotlari bu nimalarga sot egiliriga ninki savollariga bergan javoblari nihoyat o'rinli, nihoyat ilmiy bo'ladi deb aytaman. Bo'libmi bu qizimiz Mirzinsovniki yoki Mihrayninki bugungi bir so'zini naql edib Avstraliyadagi axborotlarda berdi. Yani o dedi ki kızımız Mihray mini yuyuşqa qanchalik tirishsin, ular bizning kimligimizni hargizmi o'zgartirmaydi. Bu shuni tema qilib turib, mushuni elib turib, Avstraliyadagi gazetlarda ko'p tashviq qilindi. Mihray Avstraliyada tug'ilgan. Avstraliyada tug'ilgan, mana bizning oldimiz tug'ilib, bizden aldığımız çoğunluğun ikinci evlat Avustralya, ikinci evlat bizim Şarkı Türkistanlık bir kızımız. Mişerdi çoğunluğup, mişerdi toğulup, mişerdi çoğunluğup, özününki metenge boğan mehri, millet boğan söygüsü, özününki bu Xitaylarınki mini yuşusun, bizde medeni taraftan kırgınçılık, milli taraftan kırgınçılık kılışını, kançılık edip verişini, kançılık verişini qat'i nazar, bizden yo'qolmaydiganligimiz, kimligimizning hech qachon o'zgarmaydiganligini Mishayda tug'ilgan qizimizningki e'lon qilishi Xitoyga nisbatan bir zo'r jang e'lon qildi deb tushunaman. Shundaqli bizning xalqimizga, vatanda yashayotgan, Xitoyning zulmini tatiyotgan shu xalqimizga zo'r bir ilhom bo'lsa, chet eldagi yashayotgan bizga o'xshash muhojirlarningki g'ururni qo'zg'aydigan bir ilhom, bir dori deb tushunaman. Doğru deysiz. Şunda bizden halkımızga, vatan yaşavattan, Xitoyning zulmini tatiyotgan şu halkımızga zo'r bir ilhom bo'lsa, chet eldagi yashayotgan bizga o'xshash muhojirlarningki g'ururni qo'zg'aydigan bir ilhom, bir dori deb tushunaman. Rahmat. Xo'sh, masalan, hurmatli huzur ko'rishlar, bu yerda masalan sotninki tunji kuni guvohlik bergan ba'zi qarindoshlarimizning sotning tunji kuni ko'rmagan qarindoshlarimiz bo'lsa, bu yerda bir eslatib qo'ydim. Hozir Avstraliyadagi Baxtiyor Umar Bo'ri apandim bu yerda Mihray Mirzinsov xonimninki gapini qildi hozir. Tunugun
Muşu ikinci qatımlı sotda tünögün tuncu bulup guvalık bergen Şarkı Türkistanlık guvaçamdı. Tuncu şu, mesela tünögün sot 9'da London vakti ettigen saat 9'da başlandı. Jeffrey Nice sot reisi Jeffrey Nice'ninki işleyiş notku bilen ve tunculu guvalık bergen şu Avustralya'daki aşı Bayı Bahtiyar efendim dep ötkendek Avustralya'da doğulup çoğun olgan ve her zaman kalbi vatanga talpingan vatan gil bilan bo'lgan rishni hech bir zaman üzmegen bu yerda bizningki qizlarimizni Mehray Mazansop bu mu ham chet tillarda tug'ilib o'sgan bizningki yoshlarimiz uchunmi o'rnak tashkil qiladigan bir hodisa haqiqatan Baxtiyor Umar efendim deb o'tgandek tunugim bu singlimiz Mehray guvohlik bergandan keyin bu nihoyatda Mehray xonimninki guvohligiga nisbatan nihoyat yaxshi inkosdan keldi va nihoyatda kuchli bir guvohlikni berganligini ve ikkinchi qatimliq sotning bu nihoyatda kuchli bir guvohchining guvohlik bilan boshlanganligini hozirgacha ekran oldidagi qarindoshlarimiz buni qayd qilib kelyapti. Hurmatli Baxtiyor efendim, siz hamda Dunyo Urug' qurultayi ichki ishlar komitetiningki mudiri. Hamda bu qurultay Xitoy hokimiyati bilasiz ana sot boshlanishdan bir kun burun atalmış 60 aylık xalq hükümeti Beijing'de şu sotga qarshi muxbirlarni kuchli yig'in chaqirdi. Undan keyin Xitoy Tashqi ishlar ministrligining bayoni Jovlijan maxsus shu sotni asos tema qilib turib axborot e'lon qilish yig'in chaqirdi. Xitoyninki masalan xalq gazeti bo'lsin, yer shari gazeti bo'lsin, hammasi cho'ng maqolalarni, obzorlarni e'lon qildi. Bu davom qilyapti bugungacha. Avval qatim shu razilliklarni qo'llangan va ta'dil silyapti masalan. Xabarlarda Xitoyninki Jovlijanninki bayonotlar haqida tadqiqotchilar va yoki xabarlar bo'lsin, mayli shaxsiy hisoblar bo'lsin, hammasiga ta'dil. Men shuni bir degim keldi. Siz shaxsan bu Xitoyning bu xil ta'dillariga qanday qaraysiz masalan? Shuni deydiki, Xitoy g'oljirlik bilan bu Uyg'ur sotiga hujum qildi. Xitoy g'oljirlik bilan Uyg'ur sotiga hujum qildi. Bu chet eldagi axborotlar gazetdagi shunday deyapti. Shunday. Ondan keyin Tayvannikida va boshqa nimalarni gazetlarda shuni qo'yibdi, shuni qo'ydi. Men uni naytda ko'ryapman. Albatta Xitoy shunday qildi. Shaxsan men shu tema shu Avstraliya matbuotida qo'yilgan bir temada shu Xitoyninki bu zulmiga shu 70 yildan yoki 100 yildan yoki shu Xitoy kommunistlar bizni besib olgandan tortib tablogacha bevosita zulmga uchragan insonman va mening oilam. Men hayotimda bir jaholat bo'ladi ekan, bir jinoyat bo'ladi ekan, bu jinoyatni surishtirib qiladigan bir maydon bo'lish kerak. Şu meydanını ben bugün 62 yıllık hayatımda ben kutgan edim. Mana bugün London'da Uygur kolluğu sotu arkalı bu Xitoyning jinoyatini bütün dünyaya gösteren meydan hazırlandı. Benim hayati arzuyum amalga oshdi. Mana meningdek Xitoyning zulmiga uchragan milyonlagan xalqimizningki orzusi bugün amalga oshgan ekan, albatta Xitoy bunga o'tiramaydi. Bu Xitoyga nisbatan o'zini men dunyoda iqtisodiy jihatdan, harbiy jihatdan va siyosiy jihatdan dunyoni so'rayman, qo'shulaman degan bir kibri ochgan bir Xitoy kommunistlari bizdek butunlay yo'q deb aytaman. Uyg'ur degan hech nima emas degan bir o'zining ko'ziga ilmagan bir millatningki ularningki jinoyatini xalqaro jinoyat ekanligi to'g'riliqda maydon hozirlashimiz ular uchun albatta chirg'usiz ko'tarolmaydigan, qabul qilolmaydigan bir holat. Shuning uchun Xitoy buni chiramadi, ko'tarolmadi. Xuddi chet eldagi axborotlar degandek g'oljirlarcha bu to'liga hujum qildi. Shundaqla bizningki qahramonlarimizga, bizning faxrlanganlarimizga, tarixningki en güzel betlerge yazılgan ispat belgeçlerimizge mayli Uygur bo'lsin, mayli Qozoq bo'lsin, mayli chet elliklar bo'lsin, shularga hujum qildi. Ammo lekin tarix ular uchun odillar bo'ldi. Men shu Dunyo Uyg'ur qurultayininki ichki ishlar komitetiningki mudiri bo'lish vazifam bilan men xalqimga chet elda yashayotgan barliq xalqimga shuni orzu qilamanki, shuni yetkazgim keladi ekanki, tarixning yorqin beti tarafiga o'taylik. Tarixning to'g'ri tarafiga o'taylik. Bilib bilmay Xitoyning chet eldagi tashviqotchisi bo'lib qolmaylik.
tarixda ikki inson tarix betiga yozildi. Birisi vatan uchun, millat uchun hayotini qurbon qilgan. Sharaf bilan o'tgan insonlar. Yana birisi o'zining xalqiga, o'zining vataniga xiyonat qilganlar. Xiyonat qilganlar tarafı bo'lib qolmaylik, sharafli tarafdagi insonlar qatoridan o'rin olaylik. Rahmat. Rahmat Baxtiyor efendim, bergan bu ma'lumotlaringiz, bu yurak so'zlaringiz, bu tavsiyalarınız uchun rahmat sizga, tekrar rahmat aytaman. Bir yig'i salomimni davolay. Sizga yana albatta bu sotda yana davom qiladi. Ikkinchi kuni bu shu kollegiyani qo'llagan, moddiy ma'niy jihatdan qo'llagan barliq azizlarga bo'libmi Avstraliyadagi vatandoshlarımga salomimni yetkazaman, rahmatimni bildiraman, ulardan faxrlanan. Shundaqla men bu Baxtiyor Umar efendi bilan aloqalashib va o'zi bilan necha qatim telefonda so'zlashib, guvohlik berish uchun o'zimdan tavsiyani qilgan bu Mehray qizimdan faxrlaman. Alloh hammanglardan rozi bo'lsin. Rahmat. Televizor ko'rguvchilar, ekran oldidagi aziz qarindoshlar, bu shu savrichanlik bilan zerikmay bu Dunyo Qulti Tor televiziyasining naq maydon programmasini hozirgacha ko'rayotgan butun qarindoshlarimizga rahmat aytamiz. Chunki bu biz uchun cho'ng bir madad, bizga kuch jasorat berdi. Biz har zaman kuchimizni xalqimizdan ekran oldidagi qarindoshlarimiz o'xshash pidakar qarindoshlarimizni olib keldik. Hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Aziz qarindoshlar, sot hozir qisqa bir tushlik damlash chiqqan, mush fursatdan foydalanib turib, biz ba'zi davlatlardagi qarindoshlarimizning ta'siratini oldik. Boya Avstraliya, Sidney shahrida yashayotgan jamoat arboblarimizdan Baxtiyor Bo'ri efendimiz ziyorat qildik va Baxtiyor Bo'ri efendim mushu ikkinchi qatimliq xalqaro Uyg'ur sot kollegiyasining ikkinchi qatimliq sotida tunji bo'lib guvohlik bergan Avstraliyadagi Mehray Bezanson xonimninki so'zini qildi. Biz boya askartdik. Bu qatimki sot Mehray xonimninki guvohlik bilan boshlandi tunji qatim. Endi bu yerda avval qatimki sot yana bu yil 6-oyninki 4-kundan 7-kunigacha Londonda chaqirilgan bir tunji qatimlik sot. Mana bu yenimizda o'tgan bizningki jasur pidakar lager shohidimiz, Sharq Turkistonlik o'zbek lager shohidimiz Qalbidur Sidiq xonimninki guvohligi bilan boshlangan avvalgi sot. Bu qatimmi yana bir xonimninki guvohligi bilan boshlandi. Aprel bu jasur guvohchilarimizga hurmatli Qalbinur xonim, siz avval qatim sotda tunji qatim baydab o'tganda guvohlik bergan, sizning guvohligingizdan boshlandi avval qatim sot. Bu dami yana siz mushu bu qatim sotda guvohlik berdigan shohidlarimizga, guvohchilarimizga madad berish uchun Ataydan Gollandiyadan bu kelib yana bu sot qatnashib o'tirsiz. Rahmat sizni tekrar Alloh rozi bo'lsin. Mana sot bugun ikkinchi kuni qadam qo'ydi. Nihoyat go'zal shaklda boshlandi, davom qilyapti. Siz shaxsan buda nimalarni his qildingiz? Bu vaqtda o'zingizning yurak so'zlarini anglab baqsak. Rahmat. Assalomu alaykum barcha qarindoshlar. Sizlarga ko'p rahmat. Tushlik damlash vaqtinglardan foydalanib, orammasdan kech kunduz xizmat qilyapsizlar. Alloh rozi bo'lsin. Bu qatimmi men o'zim shu Gollandiyadan atayin mush qatimliq, ikkinchi qatimliq shu Uyg'ur sotini qo'llash, madad berish va kuzatchi bo'lish sifati bilan atayin kelib qatnashdim. Men o'zim intayin faxrlik his qilaman, chunki har qanday odamga bu qatnash fursati kelavermaydi deb o'ylayman. Bu qatim men shunday his qildimki, guvohlik bergan, suhbat chiqayotganlarmi, chet ellik tadqiqotchilar biroz ko'pga bu qatim. Aniki ularninki guvohliklarimi alohida kuchli bo'ldi, tarjimalardan his qildik. Aniki ham bu qatimmi bizning bir faxrlik Uyg'ur qizimizmi tunji bo'lib, shunday yaxshi guvohlik berdi. Uning uchun bugun ikkinchi kuni qadam qo'ydi. Bugungi suhbatlar guvohliklar intayin yaxshi bo'tdi. Bu qatimmi mush qatimlik guvohlikning nihoyatda kuchli ham yaxshi bo'lishini chindan umid qilaman. Mush orqali 12 oyda bir yaxshi bir natijalik o'zimiz o'ylagandek bir qarorninki chiqishini umid qilaman. Alloh rahmat. Rahmat. Qalbinur xonim, hurmatli televizor ko'rguvchilar, biz boya Xitoyning mustabid Xitoy hukumatining bu sotqa qilayotgan buzg'unchiliklarni deb keldik. Hamda shu darajada razillashganki,
oldin qatimmi shu sud ichilishga 1-2 kun qolgan vaqtida nayt rezil vaslarning hammasini ishga soldi. Ya'ni lager shaytlarimiz bo'libmi, lager shaytlarimiz asosan hujum nishoni qildi va hatto bu tunji guvochimiz oldingi sudninki Qalbinur Sadiq xonimninki psixologiyasini buzish, kayfiyatini buzish uchun vatanda ajrashib ketgan yo'ldishini ekranga chiqarib, bu yerda so'zligini selib, psixologiya jihatdan hammamiz inson bu albatta ro'yimizga ta'sir qiladi. Şu sotdan bir kun bo'lg'ashqa deyman Qalbinur Sadiq xonim. Endi bu ma'lumda aytgan vaqtida bu mustabid Xitoy hokimiyatining bu rezilligini naqadar rezil, mutam, lökçek, mafiya bir hokimiyat bo'lganligini ko'rsatdi. Zaten hozirgacha davomlashtiryapti buni. Shu vaqtda siz nimalarni his qilgandingiz? Masalan, siz tunji qatim guvohlik berdingiz avvalgi sotda, ammo hech tamtirmadingiz, hech qanday qilmadingiz. Sizga shu vaqtda nimani his qilgandingiz siz? Bana bu 6. ayın 4. günü tunji qatim bu sotda guvohlik berishni anglagan kuni bir kun burun xabar topdim. Hem şu bir kun burun bana o video keldi, yo'lishimni shunday qilib majburiy so'zlatgani. Chunki men bu yo'lishim bilan aloqam uzilishdan burunlam bu video ishlab bo'lganda menga bir 2 kunga uchur yezibdi-ki, shu unidarni qo'shib meni. Kechirgan men seni qo'g'diyolmadim, meni bak qiynab ketdi deb. Men ashundan yo'lishimni qanchalik darajada qiynalganligini, buni besim bilan shunday qilib so'zlaganini o'zim tushunib yetgandim. Şundan keyin qat'iy yo'lishimla aloqam yana bo'lmadi. Ben bu videoni shu bir kun burun ko'rib, o yo'lishimning shunday qilib azobliq ichida o'ziniki chiroyli tatirib ketgan, tamtirab ketgan bir jiddiy holatda so'zlaganini ko'rib, o'zim ko'nglim shunday bearam bo'ldi. Bek azoblandim, qattiq ko'z yosh qildim men. Chunki mening sababimlik yo'lishimiz ikimizning bek yaxshi o'tadi vatanda. Bizim romantik yaxshi kunlarni, turmushlarni kechirgan. Mening sababimdan yo'lishim ashunday azobli kunlarda yashayotganimda hozir u qanday narsa uni bilmayman, xabarim yo'q. Shuni atisi atiganda tunji bo'lib men guvohlikni berganimni his qildim. Buni bilgan bo'lg'achqa men mushu Xitoyniki mushu tahdidlarini, mushu zulmlarini o'zimga bir qayta jasorat elib, to'xtabdi mushu sakna mening sening qayta adabingni berdigan, seniki sen uchun men yana shu davomli qilasinki Abdubashirga uchraydigan bir yaxshi saknika degan bir hissiyotda o'zim qaytadan bir jonlanib, jasoratga kelib, o guvohlikni yaxshi berdim deb o'ylayman. Rahmat. Allah razı olsun. Hürmetli uzar kökçüler ikra aldık ki bu bizimki cesur lager şahidimiz Qalbinur Sadiq xonim hozir sharhlab o'tdi. Shu tunji qatimliq sot boshlangan kundan tortib Aşı tunji sotda guvohlik bergan, endi nayt ko'p lager shaytlar guvohlik berdi. Hammasining vatandagi urug' tuqqanlarini aşı sahnaga chiqarib, ekranlarga chiqarib, majburiy so'zligini silib, yig'izora qilib silib, yolg'onga chiqarib, endi butun o'xshamagan darajada avval qatim guvohlik bergan bo'libmi lager shaytlarimizga nayt ig'ir ta'didlarni, hujumlarni qildi. Endi ya'ni bularninki vatandagi urug' tuqqanlarning turmush bilishlarini go'raga ilib olib, anandan keyin bularga Ninki ovozni bo'g'ish taktikasi bu hamda mafiya qiladigan bir ish. Mafiyalarning qiladigan bir nimasi hamda bu hukumat zaten bir mafiya bir hukumat, mustabid kommunist Xitoy hokimiyat, mafiya bir hokimiyat. Hamda mesela avval qatim shu Sayragul Saudpayma hamda lager shaydi. U bir xonim hamda. Shuningmi ash bexatarlik organlari telefon qilib ig'ir darajada ta'did qilgan. Shu sotdan burun Basan unda qilamiz, Londonga basan bunda qilamiz deb ig'ir ta'didlarni saqan. Uningdan hammasiga o'xshamagan darajada psixologik hujum qildi va sot tugagandan keyinmi taqa yaqinqi mazgillargacha sizlarga bo'lgan hujum hammasi davom qildi. Taqa Xitoy hukumati tunugun maxsus ba'zi lager shahidlarininki qarlash materiali tushirilgan, rasmlar tushirilgan bir kartoshka yasab, bunun ichida Dünya Qurultayı'nın reis dolqun esapandim bu. Gulbar Hatovacı var, Ömer Bekali var, belki başkalarının boz gerek. Bunu hammasini bütün keng dairede, bütün ictimai taraftarlar takip ediyordu. Onundan keyin bazı özünün chet eldeki gumaççıların, çomakçılarını, hakkerlerini işe silip, bütün ictimai Twitter deyimiz, Facebook, YouTube türlü taraftarlardı mı? Muşu sot başlanıştan bir gün burun nayet iğir. Bu sotka ve sottaki gumaççılara, şahitlara, Dünya Qurultayı'na nayet iğir şekilde hücum kılıvatıdı. Mesela biz tünögün az kırındaşlar ikra aldık ki şu tuncu sotun nakmaydan programısını başlagandan ki bizdeki Dünya Qurultayı tor televiziyasının YouTube sayfasıga nayet iğir hücum oldu. Şundak vaktir efendim.
o yüzlegen Xitayninki jasuslari, go'mashchilari, hakkerlar kirib olib, ig'ir shaklda sotqa, qurultay va guvohlarga ig'ir shaklda til haqorat yog'dirishga boshladi. Bu sababdan biz to'g'richilar, hurmatli zo'r ko'rishlar, mush fursatdan foydalanib sizlarga eslatib qo'yaylik. Bizningki YouTube sahifasiningki kommentariyani bağ yazadigan, fikir yazadigan yerini taqab qo'yishga majbur qildik. Chunki bütün nima bilan xuddi maslahatlashib olgandek yuzlab tunugin kirib oldi. Tunugin YouTube sayfamizni din ko'rgan qarindoshlar balkim buni bildi deb o'ylayman. Xo'sh, hurmatli Qalbinuz Sadiq xonim, ya'ni sizningki ko'nglingizni yerim qildik. İnşallah Cenab-ı Allah sizga texmi ko'p kuch-quvvat ato qilsin, salomat bo'ling. Sizga ko'p rahmat aziz qarindoshlar. Tunugin, ya'ni 9-ayninki 10-kuni Londondagi mushu sizlar ko'rayotgan Church House sarayida boshlangan Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasininki ikkinchi qatimliq soti bugun ikkinchi kuniga qadam qo'ydi. Tushdan burungi qismi tugidi. Tushdan keyingi qismi boshlanish oldida turdi, birozdan keyin boshlandi. Yana bizningki Sharq Turkistonlik shoirlarimiz bor. Mening bilishimcha bizningki davlat san'atkorimiz, adibimiz bizningki bu yerda bütün Sharq Turkiston xalqininki suyumlik bu yerda ustozlarimizdan biri Qurbon Mahmud efendimninki oğlu Bakram Sintash tushdan keyin guvohlik berganlarning ichida hurmatli Bakram Sintash efendimmi bor. Biz Bakram Sintash efendimga muvaffaqiyat tilaymiz. Aziz qarindoshlar, biz turayotgan bu vaqtlik studio sotning ikkinchi qavati. Bu chet ellik muxbirlar, ajanslar turadigan bir bo'lim. Nayt ko'p Tunugin 10dan ortiq agentlikninki 20 dakika agentlikninki muxbiri Tunugin kelgan, bugun nayt ko'p. Nurg'un Tunugin yog'i chet el matbuotlarini izlagan bo'lsanglar kerak. Diqqat qilsanglar, Tunuginning ham sot boshlangan yog'imi chet el matbuotlarida Angliya matbuotlarini asos qilib turib, nayt ko'p ikkinchi qatimliq sot haqida, Xitoyning sot qaratayotgan talablar, hujumlar haqida nayt ko'p xabar, maqolalar e'lon qilyapti. Xo'sh, Baxtiyor efendim, bu sotdan tushdan keyingi qism boshlanish oldida turdi. Sizning izoh qilgan so'zlaringiz bo'lsa. Eng muhimi mushu sotni qo'llash, mushu sotga chiqqanlarni qo'llash ko'rish bilan bo'ldi. Bu yerda bevosita ma'naviy va boshqa jihatda yoki iqtisodiy jihatda yordam qilish imkoniyati bo'lmagandan keyin sotga mushu sotni naq maydondan ko'rish, taqitish bizniki eng chong yordamimiz mushu sotga chiqqanlar uchun. Shuning barliq qarindoshlarningki taqitishni unutmasligini, Uyg'urlarningki tarixda bo'layotgan mushu sot mahkamasini qo'llash, hatto bu sot mahkamasiniki Uyg'urlar tarafidan emas, xalqaro insoniy huquqni oliy ko'radigan mehnatkash kishilar tarafidan qurilgan bir sot ekanligini, bu sotninki Uyg'urlar tarafidan qanday azizlanganligini, qadrlanganligini, buniki natijasiniki qanday bo'lganligini to'rt ko'z bilan kutadiganligini bizning mushu naq maydonda ko'rishimiz, mushuni taqitishimiz, mushuni texmo ko'p atrofdagi qarindoshlarga bu yerda til inglizcha bo'lgandan keyin bir necha kanallardan taqitlayotdi. Erkin Osiyo radiosi, Dunyo Uyg'ur qurultayi, Uyg'ur adliya arxiv biri, andan keyin mushu sotning o'zining tor beti bor. Bu yerda Uyg'ur tribunal deydigan. Shuning bularni dunyoning har qanday yeriga o'zimiz to'niga har qanday qadamga taqitishga bo'ldi. Bu yerda til cheklimisi yo'q, madaniyat cheklimisi yo'q. Haqqoniyat buni qilaylik qarindoshlar. Mening ta'kidlaydiganim shu. Rahmat aziz qarindoshlar. Dunyo Uyg'ur qurultayi to'r televiziyasininki naq maydon programmasining aloyligi biz maxsus mushu sotni guvohlik bergan, doklad bergan butun chet ellik mutaxassislarninkini so'zlarini Uyg'urchaga tarjima qilish uchun maxsus Dunyo Uyg'ur qurultayi 3 nafar bizningki tarjimonimizni bu qatimliq sotqa maxsus inglizchani Uyg'urchaga tarjima qilishga o'rlashtirdik va Tunuginning yog'i bu Uyg'urcha udulluq tarjima qilinyapti. Bu yerda hurmatli bizningki Shivsiya turayotgan Uyg'ur ziyolilardan, bizning akademisyenlerimizdan, san'atkorlarimizdan Qaysar Abdurasul efendim, bu yerda Uyg'ur xalqaro Uyg'ur qalamkashlar jamiyatining raisi,
o'zi bevosita keldi Londonga va namus qahramon tariqasida ayrim bir kabinda o'ltirib bu atigan niye qilayotgan tarjimonlik shu Qaysar Abdusalla efendimninki tarjimonligi va bundan boshqa yana demedi Amerikadan bizningki biz pedagog yoshlarimizdan Mustafa Aqsu u Amerikada turib bu yerda elektronlik vosita orqali tarjima tunugin tarjima qildi va tushdan keyin tarjimalar qatnashdi va yana o'ziga Uyg'urcha Yusufjon deb ism qo'yib olgan va o'zini Uyg'ur deb atagan va o'zini o'sha Uyg'ur xalqininki milliy mustaqillik kurishiga atagan bizningki germaniyalik german do'stimiz bor Rone deydigan tunugin İngilizceni Uygurcaga tarjima qilishga qatnashganda bu Roneninki ya'ni Yusufjonninki Uyg'urchasi xili Uyg'urlarniki qaraganda yaxshi biroz qashqacha talaffuz so'zlaydi chunki qashqa nimani Uyg'urchani qashqacha o'rganib ekan. Endi bir germanninki endi shu darajada bir Uyg'urchani o'rganib o'zi berib o'rganib. Mushundaq bir xalqarалық bir sotda shunda murakkab to'xtatlarni bu yerda Uyg'urchaga tarjima qilishi bu haqiqatan biz g'ururlandırdı hakikaten hem de bir yerde çünkü nurgun çetelerde yaşlarımız özünün ana tiliga ahamiyet vermeydi. Yaşlarımız emas, otur yaşlıklarımız mı özünün ana tiliga ahamiyet vermeydi. Özünün ana tilini küçeytişke, onu terakki kıldırışka ahamiyet vermeydi. Sel qaraydı hem de. Ayaktan Xitay, bizning Uyg'ur xalqininki ana tilini, medeniyetini, bütün milliy mirosini yo'qotman deyotdi. Miyada biz sal qarawatqa o'zining ana tiliga sal qarawatqanlar. Mushundaq bir sharoitda bir germanninki qo'pib Uyg'urchani o'zi o'rganib, mushunda bir sotda İngilizceni Uyg'urchaga tarjima qiladigan bir holga kelishimi bütün yoshlarimiz o'rnak ilishga tegishli, bütün Sharq Turkiston xalqi o'rnak ilishga tegishli, hammamizni g'ururlantirishga tegishli bir ish. Men bu yerda ekran oldida bu pedagog xolis Sharq Turkiston xalqining suyumlik o'g'loni Rune efendim yani Uyg'urcha ismi Yusufjonli deyli. Yusufjonga alayda tekrar bütün ekran oldidagi qarindoshlarimiz vakolatan tekrar rahmatimni bildirmen. Az qarindoshlar sotdinki baş sotchisi Jeffrey Nice efendim muxbirlar ve başka bağla şahitdinki xodimlar asosida sot zaliga kirib inşallah tushdan keyingi sot manaydi yuqori saviyada bo'ladi deb o'ylaymiz. Boya Baxtiyor Umar efendim Qalbinusra xonimi dedi, bu qatimki sotni biz uning oldidami degandik. Çünkü bu sot asosida hukm chiqarish bosqichiga qarab ketyapti. Bunda bo'lgankan bu yerda bu qatim Sharq Turkistonlik shohidlarning soni biroz ko'p, chet ellik mutaxassis deganda bu qonunshunoslarning, huquqchilarningki soni biroz ko'p. Chunki endi bu hukm chiqarish bosqichiga ketayotgani uchun, xulosa chiqarish bosqichiga ketayotgani uchun bu sotningki nimasi shu shaklda davom qilyapti aziz qarindoshlar. Yana bir eskartib qo'ydigan narsa hamda mana bu hammamiz Angliyaga kasallik sababidan yig'ilib uchun Yusufjon qarindishimizga o'xshash ba'zilar yana Mustafa Tunogindan to'r orqali tarjima qildi. Ya'ni bu naq maydon taqitishninki to'rda ko'rilishi bir qadar kechikdi bir necha sekund. Endi uni anglab yana ovozda tarjima qilganlik uchun bu yerda bizga kechikish bo'ldi oldi keyin. Shuni buni xato tushunmasliklarni umid qilamiz. Agar hammamiz kelib mishada naq maydonni ko'rib mishaniki tarjimani anglagan bo'lsak albatta unda ahvollar yuz bermaydi. Chunki bu texnik jihatdan hal qilish imkoniyati yo'q ba'zi masalalar bor. Chunki buni eskartib qo'yay dedim. Rahmat. Hurmatli uzr ko'ruvchilar, bu beshiga kelganda biladi deydigan bir gap bor bizda. Hamda bu qarmoq sirtqi ko'rinishdan ayt oson. Ama hamda bu mushu sot o'tkazilayotgan zal Churchill House sarayi sot kollegiyasidan birlashib turib bu sotninki bexatarligiga kapolatlik qilish uchun chunki avval qatimda sotni Xitoy hakkerlari sot kollegiyasininki to'rbetiga shundan Baxtiyor efendim hujum qilib palashalga uchirib qo'ydi. Endi bu yerda bu sotqanni palashalga uchirib qo'ymishson deb simliq internet bog'latishini kesib etdi. Bizmi bu qatim yana o'zimizning uskunlarini akasak, ularni bu yerga akragil qo'ymadi. İnternet bağlantısını kiralash uchun maxsus mushlarninki mushu zalninki texnik bexatarlik bölümünden maxsus bu shu kompüterlarni hammasini kiralashga to'g'ri kelgan. Uni kiraldik sot başına chiqib yarım soat qolganda u bütün programlarni qayta yuklash to'g'ri keldi. Bulardan kiralagan bu kompüterlarga o'zimizning kompüterlarga ishlatib qo'ymadi bu yerda bexatarlik uchun. Shu texnik jihatdan buni tangshab, o'ngshab qilib qo'yguncha biroz tunugun texnik jihatdan biroz uzilib qilish, ketib qilish, to'xtab qilish avvallar ko'rindi va inshaalloh bugun nihoyat yaxshi boshildik. Hech qanday texnik jihatdan bir program
problem ko'rilmadi aziz qarindoshlar. Bag'asir mukammal yaxshi ketyapti. Inshaalloh hammalarning duosi bilan, hammalarning madadi bilan bu sotnimi ikkinchi qatlamli sotnimi yaxshi, muvaffaqiyatli bir oxirlashtiramiz degan umidimiz va bu sotnimi 12-yilning oxirigacha butun xalqimizga foydali yaxshi bir hukmning, yaxshi bir qarorning chiqadiganligiga ishonamiz va shuni butun Sharq Turkiston xalqi yurakdan orzu qilamiz. Xo'sh, Qalbinur xonim bir qancha minut qoldi. Eng oxirida sizning yurak so'zlaringiz bo'lsa, yana anglayli. Masalan, o'zingizningki lager shoirlari va avval qatam Amerikada lager shoirlarimiz bor, Fransiyada bor, Shvetsiyada bor, Gollandiyada bor, yana masalan Ömer Bekali efendim. Bularga bir ekran oldidan yurak so'zlaringiz bormi deydigan? Assalamu alaykum. Tekrar barliq lager shoirlari oldin qatimda tang guvohlik qatnashib, shundaq isil guvohlik bergan aziz qarindoshlarim, ularning salomlari bor sizlarga. Hammasniki bular qatnashamag'anligidan ko'ngli yerim, lekin hammasi menga salom aytdi, telefon qildi, so'z qoldiribdi. Bizning salomimizni yetkazing, bak xursand bo'ldik sizning aşağıda bo'lganligingizdan deb. Bularning hammalarga salom bor. Bularning yana kutadigan o'zlarini yaxshi asrab, guvohliklarni undan berib, salomat, sog'lom bo'lishini umid qilman. Ham yana Abaytullo Baxtiyor efendim degandek, sizmi degan o'xshash barliq muhojir qarindoshlarning cho'qim vaqtini chiqarib, shu dunyo Uyg'ur qurultayiniki, shu to'r televiziyasini naqmaydan ko'rib, uni ham bahrlab tarqitishini, ham buni qo'llab, yaxshi yurak ifodalarini bildirib, chin dilidan qo'llab-quvvatlashini, madad berishini umid qilaman. Rahmat. Mishada bir eskartib qo'ydim, amaliyotda shu oldin qatimmi bu qatimmi shu Xitoyniki nas kasal sabab bilan nurg'un qarindoshlarimiz kelolmadi. Lekin mayli qurultay bo'lsin, mayli sud mahkamasi bo'lsin, butun guvohchilarning bir şey kelib naq maydonda guvohlik berishni chin qalbimizni umid qilyaptik. Lekin ba'zi shu rasmiyat sabablar, eng cho'ngi shu kasal sababidan kelish imkoniyati bo'lmadi. Masalan, maqatim Turkiyadan bor, boshqa yerdan bor, kelish imkoniyati yo'q qatdi. Hatta bazılarınınki devletki kiriş imkaniyeti yok ki çıkıklı buludu ki mesela Avustralya'daki Mekray Hanım devletten çıkış ruhsat yaptı. Lekin sen kaçlık vakit kilaleyse eğer devlet çegira itilgen takdirde sen bir ay, 2 ay sırtı kalışın mümkün. Degandek muşunda sebepler tüpeyelden kiliş imkaniyeti bulmadı. Başkalar mı aşındak. Lekin bu Türkiye'dekilerin ekileyilse katli imkanı yok. Hatta Angliyaga, shu Shotlandiya bilan Angliya puhrasidan boshqa odam kirishga bo'lmaydi ekan, masalan, Qizil rayon bo'lsa-da. Shu sabab bilan biz nihoyatda qattiq kuchdik. Qarindoshlarimizning o'tda kelgishyapti, lekin imkon bo'lmay qoldi. Mana bu Qozog'istonning ahvoliga kelsak, bular kelish imkoniyati borki, Qizil rayon bo'lmagan ekan. Lekin bularni ekilish acayip bir müşkül bir iş oldu. Belki anlagansızlar, üç qarindishimizniki fakat müşaga kelish iqtisodiy chiqimini qurultay o'z ustiga kelib $10,000 ortiq pul chiqadi. Ya'ni 4 davlatdan otilib, mushu qarindoshlarni kecha kunduz telefon orqali tang menib, tang o'tirib, tang qo'pib, mushu qarindoshlar bilan bo'lib, buni qurultaydagi erkin qarindishimizning ko'p kuchida ham zehni bütün vücudu bilan qig'ashqa bu qarindoshlarimizni sog' salomat bu yerga elib keldi. Bu yerdagi kasal sabab bilan emas, bularning bexatarligi, yana qaysi davlatlardan o'tish, qandoq yo'l minib, nereden kelish, bu nihoyat tasqi to'xtadi. Haqiqatan biz o'zimiz ko'rdik. Bu qarindoshlarimiz nihoyat minnatdorligini bildirdi. Shuning bu yerda kelanmaslik boshqa sabab emas, o'sha kesalning sababi bilan nurg'un qarindoshlarimiz kelanmadi, amaliyotga kelgisi botdi. Shuningga buningki hamda o'zimiz hal qilolmaydigan haqiqatan nurg'un masalalar bo'ladi ekan bu dunyoda. Shunga o'zimizniki mush qarindoshlar bilan ko'rishanmaganimiz mishada bu bir odamni mayuslantirdi. Lekin shundaqdimi bir necha qarindoshlarimizning kelgini nihoyat xo'shallik bir ish bo'ldi. Bayağı hürmetli Baxtiyor efendim degandek 3 nefer lager şahidi geldi. Hemisi Şarkı Türkistanlık. Bizden qarindoshlarimiz birisi G'ulji Chapchaldan, birisi Altaydan, birisi Cho'chakdan. Bu lager şahitlerimiz ayetlikka Xudoyim birisi ayetlik uchdan keyin guvohlik berdi. Baxtiyor efendim deb o'tgandek biz ham dunyo qurultiyi bo'lishimizda ashlan akilimizda haqiqatan masalan
normal ularninki kirish chiqimidan siz degandek 7-8 hassa ortiq chiqim to'lash majbur. Birisi Xitoyning besimi bor. Bu yerdan yushirin chiqish kerak. Boshqa davlatlarga yo'tkilish kerak. Undan keyin ortlarida bir davlat tushgandan keyin nurg'un qiyinchiliklar, to'salg'lar uchirdi. Bu davlatdan u yana bir davlat tushdi. U davlatni olmish yana bir davlat tushdi. Shunday qilib bu Londonga intayin tas bir sharoit keldi. Bu 10 ming o'rinlar ortiq chiqim ketdi. Bo'lmasa hech qancha nima ketmaydi. Yani Qozog'istondan udul uchib kelsa, o'shada shu darajada nima bo'ldi, ammo bu qarindoshlarimiz bilan aytgan shu maydon programmasida ko'rgan qarindoshlar belki ko'rgansizlar, bularning 3 nafarning ismini deb qo'yamiz. Baxt Ali Nur, Baxt Ali Nur o'zi G'o'zi Chapchaldan, undan keyin Yerbaqt O'tarbeyva 6 oylik, undan keyin O'rinbek Ko'ksibek va bu cho'chaklik atdigan miyada ekran oldiga akaginimiz Yerbaqt efendim. Yerbaqt efendim Uyg'uristonga ait yaxshi endi. Uyg'uristonga ait yaxshi. Ular aytdi biz guvohlikni berib bo'lgandan keyin masalan hozir Qozog'istonda ba'zi yana shohidlarimiz bor. Ularni ekran orqali suhbatga qatnashmoqchi. Inshaalloh boshqa bir o'zgarish bo'lsa biz aytdi ularni guvohlik bergandan keyin shu sizlar ko'rayotgan kichik studiyamizga taklif qilamiz va Qozog'istondagi qozoq qarindoshlarimizga bog'lanamiz. Bu yerda boshqa lager shohidlar bor, ularga bog'lanamiz. Jarayonda Qozog'istondagi guvohlik to'g'riliqni qisqacha to'xtalib o'taylik. Birinchi qitimda biz Qozog'istondagi guvohchilarimiz bilan ko'rishamiz, chunki ikki qozoq qarindoshimiz borda sotga chiqqan. Ikkinchi qitimda bu uning ustiga shu tashviqot xizmatida hamda tilimiz o'xshamaganligi uchun cho'ng sabab nurg'un qarindoshlarimiz bilinmagandi bu sotning bo'layotganini. Ikkinchi qitim qozoq qarindoshlarniki qizg'inligi nihoyatda yuqori bo'ldi. Men bilan o'z bevosita aloqalashib yoki sot bilan aloqalashib shu guvohlik bergan qarindoshlarimiz 50 dan oshdi amaliyotda. Buniki til mush sababdan men ancha-muncha qozoqcha o'rganib qolgan bo'ldim men. Nurg'un qarindoshlar bilan tanishgan bo'ldik. Hatto shu qarindoshlar bilan aloqada ko'p ketdik. Yerbaq bo'lsin, boshqalar bo'lsin, nihoyat yaxshi aloqalashib. Chunki vaqt nihoyat uzun o'tdi bu tayyorlik jarayonlarida. Lekin hamma qarindoshlarimizniki guvohlikni tayyorlashga imkon bo'lmadi, chunki hatto Mishak Angliyaga kelib bo'lgandan keyin biz bilan aloqalashgan qozoq qarindoshlar bor. Ular o'tishrak qarindoshlarimiz sotga yordam qilsak, bizmi o'zimizniki bir Sharqiy Turkiston fuqarosi bo'lganligimiz bilan o'zimizning ko'rgan zulmimizni dunyoga anglatsak deb nihoyat cho'ng kuchidi. Lekin vaqtning cheklimiz tufaylidan biz bularni qilib bo'lmadik. Birinchi qatimliq sotda biz 7,5 oyda tayyorlik qilgan. O'xshash shu 150 ga yaqin guvohlik. Ikkinchi qatimda 2 oydan ortiqroq vaqt ketdi, lekin shuningdan o'xshash 150 dan ortiq guvohlikni tafsiliy ishlab chiqdik. Shu sakna oqisidagi qarindoshlar 50 dan oshdi. Shu inglizcha tarjima qilgan. Buning ichida Turkiya, Amerika, Avstraliya, Yevropadagi akademik Uyg'ur akademiyasiniki xodimlari, Amerikadan 20 dan ortiq odam shunga yordamlashdi. Kanadadagi qarindoshlarimiz bor. Hurmatli To'yg'un apandiniki riyosatchiligida 6 qarindoshimiz bunga yordamlashdi. Yevropada 5 qarindoshimiz yordamlashdi. Turkiyada 7 odam shunga yozuvchilar qishlariga yordamlashdi. Avstraliyada Avstraliya Sharqiy Turkiston jamiyati yana buningdan hurmatli Turkiston ismini unutib qoldim tuyuqsiz. Kechiringlar. Bize ciddileşiş var bizde. Nur Mehmet Türkistan efendi bu kısmetlerimizge yardımlaştı özü. Hem de ki Avustralya Uygur Akademisi'nden İlhamcan efendi o yine 4-5 adamla riyasetçilik kılıp bizden bu yazıkçılık hizmetlerimizge yardımlaştı. Yani Dünya Uygur Kurultayı Uygur Adliye Arxip Ambirdim koşkanda 9 teşkilat 50'den artıq adam 2,5 ay jarayonida kecha-kunduz jafolik xizmat qilib, shu sotga chiqayotgan barliq materiallarni birdan qo'ldan o'tkazib, Uyg'urchani inglizchani Uyg'urchaga tarjima qilib, uning hammasini yana shu guvohchilarga qaytadan qo'l qo'yg'izib, nihoyat bir jafolik yo'llar orqali buni xalqaro o'lcham bo'yicha shu sotniki bevosita talabi bilan o'rindab chiqdik, lekin bu haqiqatan oson to'xtamadi. O'tganda mandachi aytgan chog'da 3 dan 1 qism vaqtda o'xshash natijani qo'lga keltirdik.
Bunun için bizge yardım kılan manevi maddi cihette yoki yazık material tayyorlash jihatda yordam qilgan barliq qarindoshlarımizga chin yuragimizdan samimiy rahmat aytamiz. Rahmat, albatta bu mushu sotninki o'sha qurilgan masala o'tgan yil 9-oyda Dünya Uyg'ur Qurultiyininki raisi To'lqin Aysa apandimninki bu Jeffrey Nice apandi bilan ko'rishib iltimos qilishi bilan o'tgan yil 9-oyda qurilgan. Qurilgandan keyin tez suratda bu xizmat kirishdi sot. Bu xalqaro o'lchamlik bir sot bo'lgani uchun buning nurg'un bunun tayyorlik nimalar bo'ldi. Necha 10 ming betlik yozma arzlar keldi. 10 ming betlik birinchi qatimliq sotda tayyorlangan, ikkinchi qatimda yana 10 ming betdan ortiq nima tayyorlangan. Hamda masalan bu bütün sotning guvohchilari mushu avval qatimki sotga 10 nechadan bu qatimki sotga 10 adam deb o'ylab qolmanglar aziz qarindoshlar. Buning kelgan yozma arzlardan necha 500 dan ortiq odamga deyman. Yozma arzlarga shuni oldin ichidan faqat sotda ba'zi savollarni so'rash uchun chaqirgan guvohchilar buningda tarjima qilingan 10 necha ming betlik Uyg'urcha arznoma inglizchaga tarjima qilindi. Buningga masalan Uyg'ur akademiyasi deymiz, Baxtiyor apandim degandek bu yerda. Uningdan keyin bizningki Uyg'ur olimlarimizdan alga tunilgan Rishad Abbas apandimning boshlamchiligidagi tarjimonlar hay'ati nurg'un qarindoshlarimiz xolis yordam qildi va moddiy va ma'naviy jihatdan nurg'un qarindoshlarimiz, tashkilot rahbarlari, aktivistlarimiz yordam qildi. Hatto Turkiyada o'qiyotgan o'quvchilar o'zining o'qishni ochgan ishingan pulni sotga yordam qildi. Hatto Qozog'istonda pensiyaga chiqqan ayollar choyda o'ynab, choyda yig'ilgan pulini pensiyaga chiqqan ayollar bu yerda qancha maosh tegadi Qozog'istonda. Yana sotga yordamga vatdi va qarindoshlarimiz. Bular haqiqatan mushu sotning qurg'uvchilari, haqiqatan mushu sotning moddiy va ma'naviy jihatdan qo'llab kelgan qarindoshlarimiz. Bu sotning haqiqiy qahramonlari, haqiqiy fidokorlari desak bo'ladi. Hamda mishadek eng muhim narsa abay deyishgandek 1 yildan ortiq tayyorlik qildik bunda aytgan chaqda. Chunki bu Jeffrey Nice apandi bilan To'lqin Aysa apandiniki ko'rishishi faqat 9-oyda boshlangan emas. O'tgan yil 7-oydan 9-oygacha tayyorlikni bir necha qatim qurilgan vaqti 9-oyda. İltimos qilib qilgandan keyin anadakin bu xizmat boshlanib 1 yil bo'ldi-da. Bu Dunyo Uyg'ur Qurultiyi bo'lsin, bu Uyg'ur mustaqillik harakati bo'lsin, bu ichidagi eng uzun vaqt ketgan, eng jiq odam hamkorlashib, planlab o'rinlashtirgan nihoyatda cho'ng bir projekt bu. Shuning hammasiga abaysiz degandek To'lqin Aysa apandi, Rishad Abbas akamiz bevosita haftada buniki ilqi haftada bir yig'in bo'lgandan boshqa qo'shimcha yana necha qatim yig'in bor. Sotuvlar o'tkazilgan yoki o'zimizning ichida bo'lsin. Masalan, bu yerda tarjim guruhi qurildi. Anadakin guvohchilar guruhi qurildi, tayyorlik guruhi qurildi degandek. Bu yerda yozilayotgan shu xatning o'zini o'qib bilishmi bir gap maxsus biz hamda shu ishni 24 soat qilganligimiz uchun biz ulgurgan bilan To'lqin Aysa apandi Rishad Kamilga o'xshash o'zining xizmatidan sirt yana bu ishga ko'ngil bilib riyosatchilik qilayotgan odamlar buni ulgurolmaydi. Hatto ko'p shu tayyorlik xizmatini ko'rib chiqish shunda tasdi. Lekin bu tarixiy bir xizmat, eng cho'ng bir projekt bo'lib qoldi. Inshaalloh bu xalqimizniki erkinligi uchun, mustaqillik uchun eng cho'ng to'k bo'lib qoldi deb qarayman. Rahmat, mana qiziq ishlayotdi. Hurmatli huzur ko'rishlar, biz miyada programmani Dünya Uyg'ur Qurultiyi televiziyasining naq maydonida taqdim. Bizni boshqa kameramanlar kelib, bizning naq maydon programmamizda ne xabar ishlayotdi. Makinamizdagi logoni, masalan, uchimizni hozir necha kamerani akab yanimizda tiklib oldi. Chunki o'ng qo'l tarafimda butunlay chet el muxbirlar bor. Bularmi bizning berayotgan shu naq maydon programmamizni az surat kelib filmga ishlayotdi. Bu biz uchun foydali bir ahvol. Hamda miyada necha kundan davatimiz o'tgan qatimmi degan bexatarlik eng muhim omil bo'lganligi uchun o'tgan qatim ancha-muncha naq maydonni boshqa yerlarda taqtishga tirishgandik atrofdagi muxbirlar. Lekin ikki tarafga hozir nima qilib qo'yibdi ogohlantirish. Yana naq maydon taqtishga bo'lmaydi, surat tortishga bo'lmaydi, telefon ishlatishga bo'lmaydi deb. Demek bu yerga qatnashganlarnikimi bexatarda qo'g'dilishi kerak. Chunki sizlar ko'rdinglar, oldingi kuni shu guvohlik chiqqanlardan boshqa sot xodimlarinikimi hajviy suratlarini ishlab Xitoy nihoyatda og'ir o'zining shaxsiyatiga tegadigan shakllarda boshqalarning shaxsiyatiga
neyimiz obro'yga hujum qildi. Ya'ni bundoq bir lo'kchak davlatniki bir partiyaniki har qanday ish qo'ldan keladiganligi uchun hamda g'arbga o'xshamaydi Xitoyning madaniyati. Shuningga bu yerda o'zimizdan boshqalarni filmga chiqarmaslik, surat tortmaslik qattiq bir qoida bo'libdi haqiqatan. O'tgan qatam bu yo'chiqdan foydalanib ancha-muncha tarqatgan bo'lsakmi, bugundan tunog'undan boshlab bu surat tortishga yoki o'zimizdan boshqalarni surat olishga qattiq cheklandi. Buni uqtirib qo'yildi. Rahmat, hurmatli Baxtiyor efendim. Men bu boya his qildim, tunog'unga qaraganda bugun biroz bexatarlik tadbirlarini kuchaytgandek. Shuni his qildim men. Biroz xodimlarning pastki amalli xodimlarning sonining biroz ko'payganligini his qildim. Balkim bular bir uchirg'i ega bo'lgan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Avval qatim qattiq ig'irti bexatarlik tadbirlari favqulodda, chunki Xitoy yomon ta'dis solgan. Hatto 1-2 ming kishilik namoyish qilamiz deb baxtdi, o'qib baxtdi, xeyli ig'ir darajada ta'dis solgandi. Endi bu yerda aziz qarindoshlar, hozir boshlangan, mana bir qancha boshlangan o'qibdi, hozir boshlangan chet ellik mutaxassislarninki nima dokladlar başlaydı. Onun keyindilla Bekram Sintaş, yani bizdeki milliy ustozlarimizdan Qurban Mahmudning o'g'li Bekram Sintaş. Amerikadan naq maydondan taqishga guvohlik berdi, to'xtab turing Baxtiyor efendi. Uningdan bu tarjimonlikni boya sizlarga deb o'tdim, keyin kirgan qarindoshlar balkim anlayamay qaldinglar. O'ziga 100 ta Uyg'urcha ism qo'ygan va Qashqarga berib, maxsus Uyg'urcha o'rgangan bir qancha yil turib, Girman qarindishimiz deydi, qarindishimiz bo'lib ketdi zaten o'zimizningki. Runa efendim inglizchadan Uyg'urchaga tarjima qiladi, biroz Qashqa talaffuzida. Bütün tushdan keyin beradigan bütün guvohliklar hammasi Uyg'urchaga tarjima qilindi aziz qarindoshlar. Shuni tunish bilishinglar, xabar qilib qo'yinglar. O'zinglar turayotgan o'sha ekran oldidagi aziz qarindoshlar, o'zinglarga tava gruppalarda, ijtimoiy tarmoqlarda, WhatsApp gruppalarida bu sotninki adresini keng doirada taqib qo'yinglar, do'stlaringizga tavsiya qilinglar, obuna bo'lsin va bu tarixiy fursatni qochirmanglar aziz qarindoshlar. Xo'sh, hurmatli zo'r ko'ngillar, rahmat, hurmatli qalbingiz sirda xonim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aziz qarindoshlar, unda bo'lsa, diqqatinglar sotib bo'lsin. Assalomu alaykum. Alvat qarindoshlar. Assalomu alaykum, qanday ahvolingiz, yaxshimi Yusufjon? Hozir sotninki naq maydon taqishga tayyorlik qilyapmiz. Runa, Yusufjon qarindishimiz tarjimaga tayyorlik qilyapti. Men anglayaptım. Yüz görünüşünüz çıkmadı.
Sizning gaplaringizni anglay olmaydi ekanman. Ma'qul. Assalomu alaykum. Kelayotgan resmlarni sel keyinroq ko'raman, ham ovozini sel keyinroq anglayman. Shuning uchun mening terjimonim bor. Balkim sel keyinroq chiqishi mumkin. 5 sekund, 10 sekundlik resmiy naq maydonda bo'lgan gaplardan keyin chiqishi mumkin. Shuningdek, bu so'rayman. Endi tribunal yeni başlasa, men bevosita tarjima qilishga boshlayman. Assalamu alaykum. Rune Steenberg, Uyghur ismim Yusufcan. Men insonshunos, Uyg'urlarni tadqiqot qilayotgan, ham Uyg'urchani tadqiqot qilayotgan 10 yil bo'ldi.
Men burun peşkerde bir mezgil turgan azı Xitayga bara almaydı ekanman, shuning uchun sirtdagi Uyg'urlarni, chet eldagi Uyg'urlarni tadqiqot qilyapman. Men bugun sizlarga shu Uyg'ur Tribunalda bo'lgan inglizcha gaplarni Uyg'urchaga tarjima qilay. Men kesbi tarjiman bo'lmagandan keyin hem Uyg'urcha mening ana tilim bo'lmagandan keyin ba'zi gap so'zlar balkim sal oddiyroq bo'lib qolishi mumkin yoki to'g'ri to'liq tarjima qilolmasligi mumkin. Shundan bu so'rayman, kechirim so'rayman. Yana ikkinchisi, men Londonda bo'lmagandan keyin Berlinda turyapman hozir. Men Uyghur Tribunal'ni to'g'ri qilib anglayman. Shuning uchun naq maydonda bo'lgan gaplardan sal bir necha sekund sal keyinroq anglaydi ekanman, ham sal keyinroq tarjima qilaman. Shuning uchun tarjimanim balkim ondan 5dan 10gacha sekundlar keyiniga tortilishi mumkin. Hozircha Uyghur Tribunal tushlik dem elishdan taxi qaytib boshlamadi. Ular boshlasa men bevosita tarjima qilishga boshlayman. Yusufcha apandi to'g'ridaydi. Hozir oldi bilan guvoh demoqchi bo'lganlar John Packer bilan Yona Diamond bo'ldi. Ikkisi cho'ng bir dokladni yozgan, bir reportni yozgan. Newsline report degan. U Uyg'urlarga bo'lgan irqiy qirg'inchilik to'g'riliq bo'lgan bir cho'ng bir report. U pek danga chiqqan bir report, ko'p odam o'qigan bir report, xeli ta'sir bor. Uyg'urlarning ishlaridan burun ancha shug'ullanmagan, lekin qo'l edi. Kishilik huquq qonunida professor ham ekspert bo'lgan adamlar. Endi boshlaymiz. Kechirim so'rayman. Sal ishimiz chiqib qolgan. Yana 1 minutdan keyin boshlaymiz. Good afternoon, and sorry for the delay. Hemen hazır digging. Yaxşımızlar. Kechirim so'raymiz. Sel kechilib qoldik. Danit Appendi, sizga ko'p rahmat guvohlik berganingizga. Men de sizni tushirib beray, hem reportimiz to'liq ozroq so'zlab beray.
Professor John Packer Ottawa Üniversiteti'nin kanunchilik professor bo'ldi. Burun bu Essex Üniversiteti, başka üniversitelerde kişilik hukuku bölümde işleyen. U Harvard hem başka çoğu üniversitelerde doktorat bergen. Hem dünyada tanınan mütehassıs adam buldu. Kişilik hukuk kanunda. Diamond Appendi, Raoul Wallenberg Center'da kişilik hukuku mütehassıs bulurken Diamond Appendi kişilik hukuk kanunu hem kişilik hukuk pratik doğruluk köp doktorat yazgan idi. Bu köp teşvikatlarda işleyen. Maşikisi bille çoğun bir report yazgan. Uygur'a bolgan irqi kırgınçılık toğruluk. Ular tribunalga tapşırıp bergen qağızda şu ularning reportniki qisqa mezmunu buldu. Hem onun içteki bir neçe muhim noktalarını yeni düşündürüp berdi. Ularning doktoratida Uygurlarga bolgan cinayet hem irqi qirg'inchilik qildigan ishlardan iborat bo'ldi deydi. Ularningchi cho'qim isbot bek aniq bo'ldi. Uygurlarga hozir irqi qirg'inchilik Xitoy Uygurlarni yoqmoqchi bo'lgan niyati aniq qilish uchun yetarlikmi isbot bor ekan deydi. Rahmat sizga. Men hozir bizning report to'g'liq ozroq so'zlab beray. My report 50 mutaxassislarninki ishlarni elib bir report to'plab qilgan edi. While we did not address crimes against humanity, our factual findings can and should be admitted. Uning so'raydigan savoli hozir irqiy qirg'inchilik Uygurlarga irqiy qirg'inchilik bo'layotmandi. Ondan bo'layotgan bo'lsa Xitoyning hukumati uningga mas'ul bo'lamdi. U Xitoyning hukumatining gunohi bo'lamdi bo'lmamdi. Biz hozir ko'rayotgan ma'lum bir shaxsiningki gunohi emas, butun bir davlatningki gunohi bo'ldi. Xitoy burun Birleşken Devletler'de bo'lgan qirg'inchilikqa qarshi turayotgan bir qog'ozga imzo qo'ygan edi. Shuning uchun imzo qo'ygandan keyin ularningki davlatda qirg'inchilik bo'lib qolsa, ularningki o'z gunohi bo'ldi, ham ular
xalqaro sotning oldida cho'qim javobgar bo'lish kerak. To assess the crime of a crime of the severity, magnitude, and complexity of genocide. Next slide. So this is the definition. Hozir bo'lib o'tgan Uyg'urlarga bo'lgan jinoyat bir shaxsniki emas. U butun davlat hukumatniki gunohi bo'ldi. Uning ichiga pek ko'p odam kirdi ham Sunni aqlliq degan mashinalar kirdi. Under a state responsibility analysis, the primary sources of law are the genocide qirg'inchilikniki ILC's articles on responsibility of eng muhim bo'lgan nuqtasi boshqa bir millatni yo'q qilmoqchi bo'lgan niyatdan iborat bo'ldi. Though it can be considered persuasive authority. Article 31 of the Vienna Convention on the Law of Treaties, next slide, provides the applicable interpretive approach. A treaty shall be interpreted in good faith in accordance with the ordinary meaning to be given to the terms of the treaty in their context and boshqa bir qonun Birleşken Devletler'ninki qirg'inchilikqa qarshi turayotgan qonunni qandoq o'qish kerak, qandoq tushunish kerak deb so'zlab berdi. Uningga Xitoymi imzo qo'ygan edi. Shuning uchun umid Xitoyga hisob bo'ldi. Neither of which necessarily entail physical or biological destruction of the group members. An interpretation of group destruction as encompassing the social unit in all Devletlarninki yezishcha, uning dokumentigacha irqiy qirg'inchilik 5 nuqtadan birsi bo'lsalar bo'ldik degili bo'ldi ekan. The interpretation of the intent to destroy the group as such is not limited to an imminent physical destruction. Siz asrarak sözlüsünüz bulamdı. Siz yazgan narsalarni o'qigan, lekin boshqalar o'qimagandan keyin ular balki tushunmay qolishi mumkin. Siz shunday ishtik so'zlisiniz. Bo'ldi, men asrarak so'zlayman. Bir millet ya bir grupa yo'qotish uchun ularni o'ltirmasami bo'ldi? Boshqa omillar bilan yo'qotishmi bo'ldi? U ko'p qonunchiliklardan shunaqa tushungan. Ularning tushunishicha bir gruppani ya bir millatninki madaniyatni, kulturni, kimlikni buzilish bo'lgan niyat bo'lsa, u shu millatni yo'qotish niyat degan gap bo'ldi. Shuning uchun demakchi bo'lgani Uyg'urlarning madaniyati ham kimlikni buzulimiz desa, which has also resulted in increased divorces to escape stigma or sexual abuse by live-in cadres. And the government is also subjecting Uyghurs to a parallel system of unprecedented forced labor programs, neither of which show any signs of slowing down. Recent reports demonstrate that Uyghurs are increasingly being transferred to serve long-term formal sentences, confirming a concerted plan to render the internment campaign more permanent with a veneer of legitimacy. I can go into a little more detail with the other campaigns. Hozir Uyg'ur bo'lmoq bir turmaga tashlashning sabab bo'lib qoldi.
mass internment drive, where authorities are coercively imposing systematic birth prevention measures, including mass sterilization and IUDs, through the Hükümet mo Uygurlarni mecbur emgekке saldı. Burunki bolmandek çoğun programla çıkıp kaldı. Hem Uygurlarni kesse, azı burunkiden köprek kesdi hem uzunrak kestiğen boldu ki. Doğanki. Xinjiang had the highest net IUD placement of any region in China in 2018, despite making up 1.8% of the total population in China. En muhim bolgan tuğut toxtaş programla boldu. Çünkü ular çokum irqi kırgınçılıkның içine kirdi. Şunun için Xitayning hökümeti Uygurlarni yoqitishimiz demisem o, ular qilgan ishlardan aniq bo'ldi Uygurlarni yoqitmoqchi bo'lganligi. The combined mass internment and coercive birth prevention campaigns further evidence an intent to biologically destroy the Uyghurs as a group in whole or in part. Xinjiangdaki hamildar saqlatish salgan aletler 2018'de başka ülkelerinki qaraganda köprek bolgan idi. Xinjiang'daki adamların sanı az bolgandan keyin bolgan bilenmi şu tuğut saqlanish programlar başka yerlerden köprek boldu ekan. Onundan Uygurlarniki Uygurlarni yoqitish maqsadi aniq ko'rindi ekan. Uyghur balalarmi öz ata-analardan elitip mecburi devletler mekteplerge evetip aşırı özünün ata-anasının öyle turalmagandan keyin. Onundan başka Uygurlarning mescitlerine, mazarlarına pek köp medeni yerlerine Xitay hükümetine buzulgan. Mazar deyen mescit deyen Uygurlarning medeniyetinin merkezi buldu. Şunun için Xitay onu buzuldu ekan. Uyghur ziyaliler bolupmu Uyghur kimlikka muhim bolgan ziyalilarni uzun yillikka kesivatdi. Uygurlarninki kimligi yoqitish uchun. Muşunak siyasi programlarga qarsak, özü ağzı bilen demisem o, ularniki Uygurlarni yoqitish maqsadi aniq bo'lyapti. Yeni Xitoy şunun isbotini yoshirishga tirishyapti. Hozir 2018'dan boshlab tug'ut nomeri ko'rinmaydi ekan. Türmege salgan adamlarınki nomerini statistikisi ko'rinmaydi o Xinjiang'daki. U çokum ispat yoshirish bir amal bo'lishi kerak. Rahmat sizga.
men sizningki bir numarlarını tüzütüp beray. Which explicitly binds states to prevent and to punish genocide. So it is sometimes remarked that these other states might be understood as bystanders in a kind of metaphor to some kind of act of wrongdoing that one might observe in a community. And I wish to come back to that in just a second. The other point I wish to irqi qirg'inchilik to'xtash Xitoyninki mas'uliyatlar emas, boshqa davlatlarninki mas'uliyat bo'ldi. Irqi qirg'inchilik to'xtash hem irqi qirg'inchilik aldını eliş hemimizning muhim işi buldu. Hemimizning mesuliyeti. Moreover, a breach in this regard, with regard to the duty to prevent, is in fact manifest through a failure or an omission from the point at which a state may know or should have known that a serious risk occurs, that the state should take. 1052 devletler, Birleşken Devletler Teşkilatı'nınki dokumentga imza koygan. Irqi qirg'inchilikni to'xtatamiz, hem irqi qirg'inchilikning aldını alamiz deb. I just emphasize that these are not only distinct and separate regimes of international law, which is not my assertion. Xitoy bo'lsa, uninki ba'zi yerlarga imzo qo'ymagan ekan. And simply follows from the character of international law. But these two distinct and separate regimes include distinct and separate Başqa standards devletlar shundaq. with regard to substantive obligations. For example, individual responsibility not only imposes duties, but also applies regime and international rights law Lekin hamma devletlar va'da berganki, irqi qirg'inchilikni to'xtatish ning mas'uliyatiga hem irqi qirg'inchilikning oldini olishning mas'uliyatiga. The distinct and separate nature of these regimes applies to the consequences, both in terms of legal consequences and sanctions, which may apply as a result of breaches of their obligations. So with regard to these distinct and separate regimes, one may reasonably, and we would argue that this tribunal should, draw distinct conclusions, differentiating individual responsibility from state responsibility, such that there is neither in law nor in logic the necessity that one depends upon the other. That is to say, Şunun için quite possible and entirely reasonable to find that there may be a violation of state responsibility in the absence of proving individual responsibility for breaches of genocide, and vice versa. It may be possible. Şu başqa 152 devletler Uyg'urlarga bo'layotgan ishlarni to'xtatish uchun vazifasi bor. Xalqaro qonun bo'yicha. Devletning gunoyi bilan shaxsining gunoyi o'xshamaydi qonunda. Ba'zi qonunlarga bo'yicha bir davlatga gunoh berish bo'ldi. Hozir Xitoyga gunoh berish bo'ldi. Boshqa qonunlarningki yerlarda shaxsiylarga gunohini atgan. Shuning uchun balkim ya shaxsiylarga ya davlatga shu gunoh berishimiz mumkin. U hozircha aniq bo'lmadi.
Rahmet sizge. Men sizge bir neçe so'allarni sormoqchi edim. Ondan paneldan bo'lgan mushu bir neçe so'lab bo'lishi mumkin. Sizningcha Xitoyning davlatda hem Xitoyningki hukumati Uyg'urlarni yo'qotmoqchi ekan. U yo'qotish cho'qim cho'ng bir omildan iborat bo'lishi kerak. Sizniki uningga bo'lgan isboti bormi? Rahmat sizga shu savol so'rashga. Bizningcha Xitoy bir omil emas, hamma Uyg'ur millatini yo'qotmoqchi edi. Uni Xitoyningki qilg'ishidan ko'ralaymiz. First of all, the obligation under the Genocide Convention is not to commit genocide with regard to U balkim biologiyalik yo'qotish bo'lmasligi mumkin, balkim madaniy yo'qotish bo'lishi mumkin. Lekin biologiya yo'qotishmi bo'layotgan bo'lishi mumkin. Uni hozircha aniq bilolmadik. Shuni yaxshiroq tushunish uchun mecburiy tug'utni saqlash, mecburiy tug'ut olmay qilinishni tekshirishimiz kerak, ko'rishimiz kerak. Meniki uningga yana demoqchi bo'lgan bir gapim borda. Birleşken Devletler Teşkilatı'nınki irqiy qirg'inchilikqa qarshi bo'layotgan qonunda hammasini boshqa bir millatning hammasini yo'qotmasami bir parchani yo'qotsami irqiy qirg'inchilik bo'ladi ekan. Shu kağızda bir vaqtni demaydi. Uzun vaqt bo'lsa-mu qirg'inchilik tegli bo'ldi. U cho'qim ishniki o'ltirishniki ishlari demaydi. Bir millet ya bir gruppaninki o'ziga xoschilig'i, madaniyati yo'qolib ketsa, u shu gruppani ya millatni yo'qotish qilayotgan ish bo'ldi. Suggesting that it is really aggressively pursued in the south, where Uyghurs constitute 90%. Sizningcha, Janubiy Xinjiangda bo'lgan siyosat shimolda qilmasa, ondan yo'qolib ketgan Uyg'urlarmi yuzlagan ming bo'lmay, o'nlagan minglar bo'lsa, bu sizningcha u yana irqiy qirg'inchilik bo'lamdi? Bizningcha bo'ldi. Bizningcha shimolidami ashuna programmalar bo'ldi.
eng muhim bo'lgan programlar mecburi tug'utni saqlash hem mecburi hamildorlikdan saqlanish programlar bo'ldi. U hamma yerda qilindi ekan. Şimalide mi qildi, masalan Ürümçide. Bizning sonlarimiz ko'p emas. Statistiklarimiz ancha jiq emas. Lekin Şimalide bo'lgan Xitoy degan bir noyedimi? Aşırı xanzular ko'proq bo'lgan bo'lsa-mu, Uyg'urlarningki tug'utni saqlanadigan bir program siyosatmi chiqishninki isboti bor. Ordinary application of treaty law. The treaty does not stipulate, the Genocide Convention does not stipulate a threshold. So if we're understanding the intention of... Hazır lagerda yatıvatgan yoki türmede yatıvatgan Uyg'urlar balki millionligan bo'lmasligi mumkin, 100 mingligan bo'lishi mumkin. Shundoq bo'lsa, sizlar yana irqiy qirg'inchilik bo'lyapti demsizlar. Ha, biz shundoq deymiz, chunki u odamlarning soni bilan ancha bog'lanmay, bir millatning kultur madaniyati bilanmi, kimligi bilan bog'langan bo'ldi. Shuning uchun millatningki bir parchasini yo'qotish, u balkim shu odam parcha emas, uningki kimlik ya madaniyat parchasi bo'lsa, bu bizningcha irqiy qirg'inchilik bo'ldi. That's a percentage which is abstract in itself. We have to think about real numbers. If it was 20% of this country, we would be talking about more than 10 million people in the United Kingdom. So we have to understand it. But moreover, if I may say, your reference was to single elements. We need to interpret... Ko'proq odamlar bo'lishi kerak. Bir odam bo'lsa, qirg'inchilik bo'lmaydi. Biz onunla qo'shilamiz. Lekin shu maxsus bir muqim bir songa bog'lansak bo'lmaydi. 15% bo'lsa, 20% bo'lsa, unimo qirg'inchilik desak bo'ldi. Masalan, Angliyada bo'lgan bo'lsa, 20% bo'lsa, bu necha million odam bo'lishi kerak. Biz bir sonni talab, aşerden ötse buldu, ötmese bulmaydı desek hata bulduken dep olaman. Unda bo'lsa siz son desiniz, u son yo'qotishninki maqsadi to'g'ri so'zlaysiz. Shundaqmi? Uni yo'qotishning praktika emas, shundaq. Lekin hozir bo'layotgan jinoyatlar balkim mecburiy assimilyatsiyadan bo'lgan bo'lishi mumkin, shundaqmi? U 100% irqiy qirg'inchilik bo'lmasligi mumkin. Sizning to'xtatingizda
ularning yilchisini kesishimiz kerak deb Xi Jinpingdan bo'lgan gaplar bo'ldi. Sizlar dokladda u Uyg'urlarningki yilchisini kesimiz degan gap deb tushunasizlar, lekin uningki rasmiy dokladga qarsak, u shuni Uyg'urlar to'g'riliq qilmagan gap, terroristlar to'g'riliq qilgan gap, shundaqmi? U bo'lishi mumkin, lekin u aniq demasam-u, yana Uyg'urlarni yo'qotish maqsadi bo'lishi mumkin. U aniq demasam-u, uning qilgan ishlaridan aniq ko'rindi ekan, ko'rgili bo'ldi. Belkim Xi Jinping shuni terroristlar to'g'riliq degan bo'lishi mumkin, lekin uning degan gaplari hozir Xitoyning hukumati qilayotgan ishlar bilan birga qarasak, bizningcha cho'qim yo'qotish, Uyg'urlarni yo'qotish qilishninki maqsadning isboti bo'ladi deb o'ylaymiz. Yana bir savol. Sizlarning deyishicha ziyolilar, cho'ng tijoratchilar, diniy olimlarni ko'proq so'layotdi. Sizningcha u maxsus bo'layotganmi yoki hamma elin so'layotgandan keyin ularnimi albatta so'layotdi? Sizlar qanday deb qaraysizlar? Uni bizmi pek aniq bilmaydiganmiz, lekin qarasak imom, mullalarni, ziyolilarni uzunroq turmada yetish jazolar berdigan, uzunroq ko'proq yillar kesdigan. Sizlarning dokladinglarda o'ltirdigan odamlar hali ko'p deysizlar, lekin qarsam sizlar bir necha yuz deydikansizlar. Uyg'urlarningki soni bir necha million bo'ldi. Bir necha yuz o'lib ketsa, u rasmiy qirg'inchilik bo'lamdi. Umu to'g'ri. Hozircha bek ko'p odam o'lib ketishninki isboti yo'q bizda. Lekin biz anglagan, hem biz shahid bizning to'rbetdan ko'rgan türmede ölüp ketken, yoki türmeden yeni çıkan, ondan ölüp ketken adamның sani hali yuqori bo'ldi. Şahit bizde çıkan adamlarınki sani 15.000 ya azı belki 25.000 bo'lishi mumkin. Shuning uchun u bek ko'p emas. Uningdan bir necha hissa ko'p Uyg'urlar turmada yotgan. Shuning uchun o'lib ketgan odamlarningki soni hozirchami yoki isboti hozirchami bek ko'p bo'lmasa-mu, mushunaq oz odamlarga qaraganda hali jiq o'lib ketgan edi.
Çünkü başkalarınınki ispadı bizde hazırca yok buldu. Xitay uni bermeydi hem bizninki kere tekşiriş imkaniyeti bermeydi. Ondan bir neçe adamlarınki kıyınıştın öldürgen. Men onunla bir gep kolay. Aslında köp adamlar ölüp ketmegen bolsa başka noktalara boğan cinayetler hele bar. Şunun için bizim reportumuz şunun ölüp ketken adamların sani köp bolsa az bolsa mı bizim yazgan doklatımızınki mezmunu hem neticesi yine okşaş çıkıp kaldı. İrqi qırğınçılık öldürüşningden la emas, asta başka bir milletini yoqtishdan ibaret bo'lishi mumkin. Lekin bizningcha hozircha xeletchiq adamlar ölüp ketgan, biz uningki ispadı bo'lmagandan keyin biz hozir uni aniq deyolmaymiz, lekin cho'qim ashunaq bo'ldi deb o'ylaymiz. Mana sizlarninki yozgan reportlar, maqolalar Janubiy Şinjan to'g'riq bo'ldi. Lekin Shimoliy Shinjongda qanday bo'layotganligini bilamsizlar, o'xshash bo'lamdi, bo'lmamdi. Menimcha ba'zi programlar cho'qim o'xshash bo'ldi. Muhim programlar, masalan, homildorlikni saqlanish, tug'utni saqlanish programlar Ashiyada bor, Shimolda bor. Janubiy Şinjongda eng og'ir bo'ldi, lekin Shimolda bor. Lekin umum bir muhim pakt bo'ldi. Chunki Janubiy tarafda Uyg'urlar ko'proq bo'ldi, Shimol tarafda Uyg'urlar ozroq bo'ldi. Shuning uchun Janubiy tarafda og'irroq bo'lsa, u demak Uyg'urlarga og'irroq bo'lyotidi degan gap. Let me just say immediately, we're not applying it because the treaties that govern it say we should not. Bazı kanunlarda basically treaty law. So what you have characterized as traditional, if you allow me to suggest, is the practice that has been allowed. Qirg'inchilik bo'lish uchun cho'qim biologiya yo'qotish bo'lish kerak. U maqsad to'g'riliq bo'lgan yerlar yana to'g'ri bo'ldi, lekin texib bo'lmagan ishlar uning ichiga kirmaydi. Sizlar nima uchun shu qonunlarda bo'lgan shu qonunlarni nima uchun ishlatmaysizlar? Shu biologiyalik yo'qotish bo'lish kerak degan qonunlar. Biz uni ishlatmaymiz chunki qonunning ichida shuni to'g'riq gaplar bor. Uni shunday ishlatish kerak emas degan gap. Chunki u faqatla shaxslarga bo'lgan gunohni
beqetlaydigan, qildigan. Lekin biz ishlayotgan qonunlar shaxsiyga emas, davlatga gunohini bağlandı ekan. Şu qonunda biyologiya yo'qotish muhim emas. Kimlik medeniyetni yo'qotsa, yeni qirg'inchilik bo'ladi deb yozilgan. Shuni ishlatamiz. Şu qonungami Jungo imzo qo'ygan. We might come back to that one with my final question. If I can finish my three others. My second question is there a risk you're conflating two things here? Bizningcha biz hozir ishlayotgan qonun ham biz tushunayotgan usul esli usuli hem esli qonuni bo'lgan edi. U keyin o'zgarib ketgan, boshqa yerlarda boshqacha ishlatgan. Lekin bizningcha u xato bo'ldi. Men yana bir ishni tushuntirib beray. Men shaxsiy bilan davlatlarga bo'lgan gunohi bu ishga o'xshamaydi. Ma'qul bo'ldi, biz keyin aniq qaytaylik. Lekin men bir savol so'rayman. Nimishqa maqsad to'g'riq so'zlaysizlar. Bir millatniki yo'qotish maqsadi bo'lmasa bilan bir millatni yo'qotib bo'lganlikqa o'xshamaydi. Yo'qotib bo'lganda cho'qim irqiy qirg'inchilik bo'ldi. Lekin uning maqsadini qanday bilamiz? Biz Birleşken Devletler'ninki qonunni ishlatgan. Uningki ichdagi ikkinchi nuqtasi fizyologiya, biologiya yo'qotish uningki bir parchasi bo'ldi, lekin uningdan boshqa yana psixologiya, madaniy yo'qotishmi irqiy qirg'inchilikning bir parchasi bo'ldi. U bo'lsa, uni irqiy qirg'inchilik tegli bo'ldi deb yozilgan. Chunki bir millat ya bir gruppa faqatla bir necha shaxslarning birga turayotganligi emas, uningki madaniyati, tili, boshqa omillardan iborat bo'ldi. Shu omillardan bir nechini yo'qotsa, buzilsa, u cho'qim shu millatni yo'qotish degan ish bo'ldi ekan. Shuning uchun yeni bir tashkilotning qonunida
köpligen adamlara devlet bilen şahsininki guvalıqı ayrıyalmay şunun için yaxşı kılalmadı. And so the Genocide Convention was the product of, years of deliberations, and it would seem strange to include extra words that imply that these specific Yoqtish maqsad bo'lsa, ba'zi odamlar uni cho'qim bir shaxsiyninki maqsadi o'zining kallada o'ylayotgan maqsadi bo'lish kerak deb o'ylaydi. Lekin u davlatlarninkiga bo'lgan qonunni ishlatsak, u bir shaxsiyninki emas, bir sistemninki bo'ldi. Bir sistemning o'zininki ayrim qalasi bo'lmagandan keyin u sistem nima qilyapsa, qaysi yo'lga mangsa, shuni mas sistemining maqsadi deb chaqirsak bo'ldi. Uni Birleşken Devletler yazgan qonun yezayotgan vaqtda shu ishlar to'g'riliq bek ko'p parang bo'lgan, bek ko'p tartishlar bo'lgan. Keyin biz hozir ishlayotgan qonun uningdan chiqqan, bizningcha u eng muvaffaq, eng yaxshi qonun bo'lyapti. Shuning uchun biz uni ishlatamiz. Uning ichida biologiya ya fiziologiya yo'qotish bo'lmasa, til, madaniyat, psixologiya jihatdan yo'qotish ya buzilish ishlar bo'lsalar yetdi. Eg'ir qirg'inchilik deyish uchun, irqiy qirg'inchilik deyish uchun. There is no supra-sovereignty. The International Court of Justice is not Bundoq bo'lsa, it is an institution which serves the state's members. Sizlarning deyishcha, madaniy yo'qotish yoki jamiyat ijtimoiy yo'qotish bo'lsalar, irqiy qirg'inchilik bo'lamdi, bo'lmamdi? Sizlarningcha bo'lmaydi, shundaqmi? Unda deyilsa bo'lmaydi. Birleşken Devletler Teşkilatı'nın kanun içinde undaq demaydi. Belki bu ijtimoiy yo'qotish bo'lishi mumkin. Ya belki bu madaniy yo'qotish bo'lishi mumkin. Mushu yerda, mushu qonun bo'lsa, 152 davlatlar imzo qo'ygan. U davlatlarga bo'lgan bir qonun bo'ldi. Shuning uchun shaxsiyga bo'lgan qonunni uninga ishlatmaslik kerak. U demak, mushunaq tushunish kerak. Qonun ichida ijtimoiy ya madaniy demaydi. U bir guruhning hammasi ya partisini ashundaq guruh bo'lgan dek ya bo'lgancha yo'qotish qilsa ya yo'qotishning maqsadiga kelsa, u irqiy qirg'inchilik bo'ldi. Shuning uchun bizningcha Uyg'urlarning kimligini madaniyatni, tilni yo'qotsa, u qirg'inchilik bo'lishi mumkin. Yana bir eng oxirdagi savolim bor. Odatda
maqsad bir shaxsiyga degin bo'ldi ekan. General international law. There is no customary international law. There is no treaty that decides this matter. It is one of the notorious questions in public international law that there is no established standard. If you look at the practice of states, it is all over the map. If you look at the practice Uni davlatga ishlatgili bo'lmaydi. Shuning uchun odatki qonunki odatni meningcha yeni ishlatgili bo'ldi. Sizlarningcha uni davlatlarga ishlatganda? Yo'q, men uni demadim. Xalqaro qonun ashunday gaplar qilmaydi. Qanday ishlatishni demaydi. Hozirgacha mu ashunday aniq bir ishlatish usul chiqmagan edi. So it's very improper, if I may say, to speak about a traditional position on things like standard proof. It doesn't exist, and it won't exist. Now, hozirgacha az degan 15 o'xshamaydigan ishlatadigan usul bo'lgan edi tarixda, dunyoviy tarixda. Which is the body established by the United Nations pursuant to Article 13 of the Charter of the United Nations and therefore treaty-based. It defines the elements of an internationally wrongful act of a state. Hozircha 158 ming qonunlar bo'lgan edi xalqaroning ichidagi. Ashunday ko'p qonunlar bo'lsa-mu, hozircha faqatla 12 ishlar sotqa, ashunday xalqaro sotqa tortilgan bo'lgan edi. Shuning uchun hozircha uningki aniq odati yo aniq yo'sinlari yo'q ekan. Those wrongful acts to another state and then be possibly entitled to take countermeasures. That's how international law works, with the exception. Hozir boshqa bir qonun shunday deydi. This is not only lex specialis, but it is peculiar in international law, and it is peculiar because of the importance of the individual human being. Cho'qim davlatniki o'ziniki mas'uliyati bo'lish kerak, aniq bo'lish kerak. I think if you speak to legal advisors in most countries in the world, uni boshqa yerlarda ishlatmagan bo'lsa-mu, cho'qim ishlatishimiz kerak. Maq shaxsiy odamlarni sotqa tortsa, cho'qim isbotbek aniq bo'lish kerak. Lekin davlat bo'lsa, ashunday odatlarni ishlatsak, hech kimni, hech qanday davlatni sotqa tortqilib bo'lmasligi mumkin. Ma shaxslarninki mas'uliyati, shaxslarninki vazifasi hem gunohiga kelsak, davlatlarninki bilan o'xshamaydi, hem sotda boshqacha usul bilan tushunish kerak, hem ishlatish kerak. Long-standing tradition of public documentation. I mean, how is someone going to be even convinced beyond a reasonable doubt? Meniki yenishki gaplarim bor. And this is why state responsibility is an important framework, because it allows other states in their sovereign capacity to make determinations without any cooperation and in fact obstacles in the way and destruction. Hozirki shaxsiy qonunlarda bo'lgan odatlar shaxslarni qo'g'dash uchun bo'ldi. Lekin meningcha uni davlatga ishlatgili bo'lmaydi. Hozir bir yerga qarashimiz kerak. Hozir statistikasi bo'lmagandan keyin
aşınaq aniq isbat tapqılı olmaydı. Çünkü Xitay uni tordan ilib algan. Burun hemmisini torga sep qo'ygan edi. Hozir yeni ilib algan. Shuning uchun biz aşınaq aniq isbat tapolmaymiz. Tapolmasaqmi ularni yeni sotqa tatib hem hüküm qilishimiz kerak. I'll come back to that later. Gentlemen, we are extremely grateful for both your reports. Sizlarga ko'p rahmat. Paneldan bir necha savol bo'lishi mumkin. Reports that have ventured to express opinions on genocide by the PRC this year. You are, I think, the only one to present here. Paneldan bo'lgan savollar hali ko'p bo'lishi mumkin. Biz uni 20 minutning ichida qilib bo'la olmaymiz. Shuning uchun mashqisi uzunroq turish kerak. Ulardan bir so'rab qo'yaylik. Ular uzunroq turalamdi deb. Sizlarga ko'p rahmat. It has reached that conclusion. So we are very grateful to you. I will probably be comparatively brief because even Sizlarningki yozgan dokladinglarga ko'p rahmat. My colleagues will want to ask a lot of questions. Boshqa reportlarningki yozgan odamlar bugun mushaga kela olmadi. And so it was that in 1921, Shuning uchun Tehlirian assassinated Talat Pasha, the Grand Vizier of the Ottoman Empire, in Berlin. And Raphael Lemkin Amerika Jungo irqi qirg'inchilik qilgan deb qo'ygan, lekin qandaq material bilan isbotlaydigan, qandaq isbot bo'lganligi tushuntirib bermagan. Shuning uchun sizlarga bek minnatdorligimizni bildiramiz. Biz tarixga qaytaylik. to advance the concept of genocide. He found himself in a climate, a political climate 1921 yılda of state resistance Ottoman'ın padişahı Berlin'de öldürülgen. Onu öldürgen adam onunla sotqa tatqan idi. Berlin'de bir advokat bolgan, onu kögen, Nimişqa onu sotqa tatdı. Lekin Ottoman padişahını sotqa tatmaydı. Ottoman padişahınınki hükümetinin astida bek köp adam öldürgen idi. Şunun için şu adam, onun ismi Lemkin bolgan, u Polşalık. Şunundan başlap, İkinci Dünya Uruşu'ndan keyingacha aşındaq cinayetlarni qandaq tushunimiz, qandaq sotqa tatimiz deb o'ylagan edi. Shaxslarninkilar emas, bir sistemning jinoyati. with such things as the Holocaust of the Jews was not going to be allowed for by lawyers. And so he went to the United Nations and he forced the convention through. An extraordinary act. Anda nasistlar İkinci Dünya Uruşu'dan keyin sotqa tatqan vaqtda sotda bir ish chiqib qolgan. And it's often forgotten to have been much unloved by all the great. Shu vaqtda irqiy qirg'inchilik birinchi vaqtda ishlatgan. Lekin uni isbot
qilish uchun pek qiyin bo'lgan. Political genocide. The one at the hands of one state, the other, I think, at the hands of Russia, perhaps not unsurprisingly, and so on. And so, Shuning uchun Lemkin Birleşken Devletler Teşkilatı'nın aldığı chiqib hozir biz so'zlayotgan qonunni sep qo'ydi. Uni cho'ng davlatlar qarshi turgan. Amerika uningga qarshi turgan, Angliya uningga qarshi turgan. Cho'ng davlatlarning hammasi uningga qo'shilmasa mecburiy ma'qul bo'lish bo'lgan. Towards the end of the 60s, I think, or was it the beginning of the 70s, Great Britain finally acceded to the convention. China, irqiy qirg'inchilik 5 years later, the United States acceded to the convention. An unpopular, unwanted convention so far as states were concerned. Bir The reason they didn't want it may probably be Article 1. birdan bir jinoyat emas. U hali jiq jinoyatning arsida bo'lgan bir jinoyat bo'ldi. Keyin mushu gap irqiy qirg'inchilik yo'q bo'lib ketdi. İşletmagan. 50-yillarda, 60-yillarda, 70-yillarda işletmagan bir gap bo'lib qoldi. Ondan oxiri 70-yillarda Angliya mushu qonunni qabul qilgan. Ondan keyin Xitoy uni qabul qilgan. Eng oxirida Amerika uni qabul qilgan. Shu qonunning ichida irqiy qirg'inchilikni neda bo'lsa-mo, neda topsangiz-mo, cho'qim sizning davlatingiz unga qarshi turish kerak. Bir ish qilish kerak. Shuni cho'ng davlatlar qilishni xohlamaydi. Shuning uchun pek uzun qabul qilmadi shu qonunni. Eng oxirida qabul qilishga majbur bo'lgan. Lekin keyin bir Angliyalik uni tatib sot xalqaro rasmiy sot bo'lgandan keyin hozircha dunyoning tarixida bo'lgan uni qilgan davlat bormi? Irqiy qirg'inchilik ko'rganda uningga harbiy evetib uni to'xtatgan ish bormi? Bir ish bor edi. Genocide Convention may have been or was of some effect. We then come to 1998, which is the Iroqda bo'lgan kurdlarni qo'rqitish uchun Amerika, yana Angliya, yana bir necha davlatlar harbiylar ashiga evetib bergan edi ularni qo'rqitish uchun. If we just move forward rapidly and then I'll come back to a few more questions. When you come to something like Rwanda, to take again, I'm afraid, our own little benighted country, smaller ever, Rwanda, the foreign secretary 1991 yilda bo'lgan. Shundaqmi?
Unda bolsa kanunni birinchi vaqt shu vaqtda ishlatgan, balkim azroq foyda bo'lgan. Shundaqmi? Ha, shundaq. Andin 1998 ga kelsak, aşırı ancha Ruanda'da ancha foydasi bo'lmadi. Shuning uchun this is a people's tribunal, as you understand. It will not make recommendations in all probability, and it will provide Ruanda'da bo'lgan ko'pligan o'ltirishda Angliyaning siyosatchilari uningga irqiy qirg'inchilik degan gapni ishlatmay turaylik degan. Chunki ishlatsak keyinmi shundoq. Chunki ishlatsak cho'qim kirishimiz kerak, cho'qim bir ish qilishimiz kerak degan gap edi. Uni qilmoqchi bo'lmagandan keyin ishlatmadi. Mushu sot emas, mushu tribunal bo'ldi. Mushu tribunaldan bir dokumentlar chiqdi. U hukumatlarga hech nima demaydi. Hukumatlarga nima qilish kerakligini demaydi. Lekin bir dokument chiqdi. Lekin shunaqa bo'lsa-mu, bizniki deyotgan gaplarimiz ninki ta'sir bo'lmasa bo'lmaydi. Hozir bir necha parlamentlar irqiy qirg'inchilik bo'lyapti degan edi. Lekin hozircha hech qanday davlatning hukumati uningga emil bermadi. Uni anglab hech nima qilmadi. Uyg'urlarga bo'lgan irqiy qirg'inchilikni to'xtatish uchun hech kim hech nima qilmadi. Hozircha bu Angliyaning hukumati uni simplicity is always welcome in such matters, and particularly if the object is to move the public conscience. Uni qabul qilmaydi. Hem bir ishni qilmaydi. I concur entirely and thank you for that summary of what I believe to be a correct summation of the historical experience, which I would suggest is Biz hozir qanday netijaga yetadiganligimiz, shu tribunal qanday netijaga yetadiganligimiz bilmaymiz. Lekin menimcha qanday oddiy bo'lsa-mu, shuncha yaxshi bo'ldi. Sizningcha shundaqmi? To'g'ri. Where there is no precedent for a conviction other than by mass killing, where there would be a different interpretation of the standard of proof from the highest, do you think that would be likely to be the subject of acceptance by any government? Yes, I do. So we have a third case at the International Court of Justice right now, brought by the Gambia against Myanmar, where there's no injury, where the Gambia invokes it specifically acting on public interest. Small, weak state, standing up for the Genocide Convention. And I think the point, sir, is that is it not about time that we change the practice of states? And a contribution of this tribunal could be, in fact, to underline this point. I think it is entirely simple and clear to distinguish between individual responsibility and state responsibility.
people can understand that a state cannot be arrested, a state cannot be prosecuted, a state cannot be put in jail. And to give you a very simple example from the Rohingya case, which is now before the International Court of Justice, one of the key elements of the persecution of the Rohingya has been the notorious 1982 law on citizenship of Myanmar. That law was not adopted by an individual, cannot be abrogated by an individual, cannot be repaired by an individual. It is an act of state. It is attributable by international law to the state. Men sözlereyim o. Tercüme kılış üçün sizin mikrofonunu mute kılıp etseniz. I don't think the People's Tribunal should take into consideration political ramifications. Men sizden sormakçı bolganym, hazırça irqi qırgınçylyk dep çakırgan hemme işler, hemme bolgan veqila, hemme bolgan veqilaning içinde çokum köp adam öldürgen idi. Sizningçe hazır bunu muşu vaqida özgürüşimiz kerakmi? Meningçe şundaq qilish kerak. Burun şundaq bo'lmagan bo'lsa-mu, hazır meningçe o qonun bo'yicha bo'lgandan keyin, qonunning ichida bo'lgandan keyin mengish kerak. Meningçe tribunal siyasi neticesiga qarmaslik kerak. Siyasi neticesiga qarsa o qonun bo'lmaydi. Shuning uchun qonunga bo'lgan neticesi çokum yaxshiroq bo'lish kerak. Unda bo'lsa men sizlardan yana bir gap so'ray. Siz hozir so'zlayotgan devetgan ishlari odatki odamlar tushunamdi, tushungili bo'lamdi. Menimcha odatki odamlar bizning qilayotgan gaplarni çokum tushundu. Chunki bir davlat bek kuchlik bo'ldi. Bir millatli ya bir guruhning kimligini yo'qotsa, uni hamma odamlar tushungili bo'ldi. Uningki irqi qirg'inchilik ekanligini tushunalaydi. Bizninki reportimiz mi? Bir necha davlatlardan ishlatib, irqiy qirg'inchilik ekanligini isbotlangan edi. Shuning uchun men odatki odamlarga ancha qarmay, davlatlar hukumatga qarsak yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Sizlarning tribunalda shundoq. Shundoq demsiz? Agar shundoq bo'lsa, biz hukumatga qanday gapirishimiz kerak? Odatki odamlar aqlli gap qilmasligimiz kerak bo'lsa, qanday qilishimiz kerak? International Court of Justice's first decision, the Corfu Channel case, I kind of dealt with this where it said that because the country in question sizningcha hozircha aniq isbot bo'lmagandan keyin sot yana isbot bo'lmasa yana
hüküm qilish kerakmi? Agar aniq isbot bo'lmasa, sud hukm bermaydi. Menimcha aniq bevosita isbot bo'lmasa, boshqa vositalik biroq isbotlarga ko'proq qarash kerak. Bo'libmi, shundoq cho'ng, kuchli davlat bo'lsa, Xitoy isbotlarni yo'qotdi, isbotlarni yoshirdi. Shuning uchun vositalik isbotga ko'proq qaramasak bo'lmaydi deb o'ylayman. What the tribunal must do, just as mathematicians, quantum physicists, engineers do, when confronted by an impasse to a known line of inquiry, is to look elsewhere, examine what is Sizningcha mushunaq desam qandoq deysizlar? testing its conclusions with the same rigor as it would have tested an investigation. Tribunal bo'lmagan isbotlarga qaray, bo'lgan isbotlarga qarab This was in the China tribunal judgment where the standard shuni qonun bilan was applied and both findings of crime and findings ko'rib qilsak qandoq deysizlar? May I say there is a problematical aspect in this tribunal insofar as you are simultaneously examining matters of Lekin odatki qonunninki usulni ishlatgili bo'lmaydi. Menimcha ishlatgili bo'ldi. Burunki tribunaldimi shundoq bo'lgan. So you have given yourself an extremely challenging task, and I would just say that one should be. Mushu tribunalda bir meselesi bor. Sizlar hem davlatniki hem shaxslarning gunohini, jinoyatni birlikda ko'ryapsizlar. Uni ayirish kerak. U bek qiyin bo'ldi. Mashqisi burilish qilsinglar, menimcha bek qiyin ish bo'lib qolishi mumkin. Agar biz faqatlar shaxslarninki gunohiga qarab boqsak, siz deydigan gapingiz to'g'ri bo'ldi. Lekin davlatniki jinoyatga qarsak, sistemning jinoyatga qarsak, u to'g'ri bo'lmasligi mumkin. Uni tushundik. Sizningki qilayotgan gaplarni tushundik. Uni o'ylab, biz o'zimizningki hukmni qilamiz. Qaror qilish uchun yana ko'proq isbot lazım bo'ldi. Men hozir meniki mushada bo'lgan paneldagilardan savolim bor. Sizningki dokladingizda Uyg'urlar bilan Xanzularniki o'xshamaydi. Tug'ut nomeri bergan, lekin rasmiy bo'lgan sonlarni bermaysizlar. O'zgarishning sonlarini bersizlar. Lekin rasmiy bo'lgan
sanlanıp bilmeysizlar. Hazır bizga so'zlab bersanlar bo'lamdi. Kechiring, uni bilmaydigan men. Uni Adrian Zenston so'rasanglar yoki ASPI Avstraliyaningki siyosiy institutdan so'rasanglar bo'ldi. Lekin meningcha tug'utniki nomeri tushib ketgan bo'lsa shuning uchun cho'qim to'liq nomerimi tushib ketgan bo'lishi kerak deb o'ylaymiz. Bunun bir necha meslari bor. Birinchisi balkim hozir tug'ut shundoq cheklangan keyin resmiy tug'utni davlatga demasligi mumkin. Shuning uchun statistikasiga chiqmasligi mumkin. Shundaqmi? Umi bo'lishi mumkin. Menimcha Jungoning hukumatining siyosati tug'ut planliq tug'ut siyosati hozircha hammaga ma'lum bo'lgan. Lekin hozircha burun ancha qattiq ishlatmagan edi. Hozir pek qattiq ishlattirgan bo'ldi. Mening demoqchi bo'lganim agar tug'ut soniga qarasak bir necha yildan burun qarasak ondan bir necha yildan keyin qarasak o'xshash turgan bo'lsa cho'qim Uyg'urlarning soni Xanzurlarninkidan ko'proq o'sishi mumkin. Shundaqmi? Sizlarningchi hozir bo'lgan Xanzurlar bilan Uyg'urlarninki nomer muqim tursa sizningcha yana shu irqiy qirg'inchilik bo'lamdi? Men irqiy qirg'inchilikniki so'zlarga qaytib boray. Bizningki davlatimiz shu nomerlar sonlar to'g'ri bo'lmaydi. Biz yezayotgan davlatimiz shu Uyg'urlarning kimligi yo'qotib ketdi degan ishlar to'g'ri bo'ldi. Shuning uchun bizniki davlatga shu tug'utningki saqlanishningki ishlar pek muhim bo'lmagan. Shuning uchun Ryan Thumdan, Adrian Zenston, boshqalardan, Nathan Russo'dan so'rasanglar bo'ldi. Speculation of a projection through demographics
that takes a single factor and ignores, for example, Eğer Hanzula bilen Uygurlarınki sani muqim turup kalsa, Uygurların kimligi yoqtip ketsem o yeni bir qirg'inchilik bo'ldi. the provision in Article 2 is on prevention of births. That's what we have to look at. And there we have not the speculation, we have the evidence of acts attributed to the state that have prevented births. There we can look at the numbers. So we would stop in our position saying on the 11th of September, Qonunga qarsak, our view is that attributable to the People's Republic of China, there have been acts to'xtash to'g'liq so'zlaydi. affecting, destroying, Hozir pek aniq bo'ldi. the Uyghurs as such. Xitoy tuxut to'xtagan edi. Ko'p tuxut to'xtagan edi. Understand your division between state responsibility and individual responsibility. But thinking about intent, Shuning uchun bizningcha u irqiy qirg'inchilik bo'ldi. is it on the state responsibility analysis enough that these acts have taken place so you don't have to prove Men sizlarningki shaxsiy bilan davlatlarningki mejburiyati, mas'uliyati ham gunohi o'xshamaydiganligini tushunaman. Lekin buni degan bilan sizlarningki maqsadinglar rasmiy aniq bo'lgan maqsadni isbotlamaslik kerak degan gapmi? Even the view of the international criminal tribunals which preside over individual criminal responsibility. They admit that it's near impossible to look into the mental state of a particular official, and that's why the majority of those decisions are based on a broader context and like you say, the acts rather than inquiry. Biz aşınaq aniq isbot topolmasaqmi? Xitoyninki hukumatni qilayotgan programlardan uning maqsadini belgili bo'ldi. Aniq demasam, aşınaq deyalaymiz. Extremely unusually in international law stipulates intent. And so the intent there before we talk about as such, just the simple word intent. Lekin biz mushunaq demaymiz. Aşu ishlar bo'lgandan keyin cho'qim qirg'inchilik bo'lish kerak. Cho'qim shundoq demaymiz. Cho'qim bir maqsad bo'lish kerak. Lekin maqsadni qandoq bilib olamiz? U Xi Jinping o'zi aniq og'zi bilan demasam, uning qilayotgan programlardan maqsadni bilib olishimiz mumkin. Uni qandoq qilamiz? Shu bir odam bilan o'xshamaydi. Ba'zi davlat qilayotgan programlar balkim bir shaxsning qilishi emas, ham bir shaxsning maqsadi bo'lmasligi mumkin. Lekin sistemning ichida bir xil maqsad shakllanib keldikan. Biz davlatningki mas'uliyatni bilamiz. U xalqaro qonundan chiqqan, aniq bo'ldi. Uningki maqsadni aniq bilmasakmi, mas'uliyatni bilamiz. Shuning uchun u mas'uliyatga yetmasa, mas'uliyat bo'lgan ishlarni qilmasa, u cho'qim jinoyat gunoh bo'ldi. Maqsadga qarsak,
This is a state with all the means and all the technology. If it is deciding matters through law, through legislation, through public policy, through the party, through its agents and so forth, those may be through a pattern of conduct, even in the absence of words spoken, absent an admission, attributable, we can say that wasn't intended. They didn't build a detention center not intending to detain people. And so we then have to deductively draw the inferences. The key element here is the additional two words as such with regard Bir devlet was the intent bir ishlanib qolsa, boshqa yerda uningki niyati enik deyilmagan bo'lsa-mu, uningki shuni qilgan maqsad, niyat bo'lganligini tushungili bo'ldi, bilgili bo'ldi. Clearly, it is state organs that are building, as you say, detention centers, are putting people, state police are putting people in detention. Is that, how far does that get you down the intention road? Yeah. Very far, but it doesn't do all the work you need to do, either with regard, in particular with the as such. I think there would be no doubt that there is an intent of the state to do those acts. Now, if they are aimed at the destruction, which is the link of that group as such, you need additional work. Another way to think about it is like how some, like the Historical Commission on Guatemala and others. Menimcha cho'qim davlatniki shu ishlarni qilishninki niyati bo'lgan. Lekin rasmiy uyg'urlarni paqatla yoqitmak pek bo'lmasligi mumkin. Bizning eng oxirdagi resmimiz shunga foydali bo'lishi mumkin. Categorization of Uyghur as grounds for detention, even potentially. Those things really have to be viewed from kind of a bird's eye perspective, and starting in 2017 until the present, it's not only the acts cumulatively, it's looking at all of this together and whether or not that points towards a logical sequence. That's kind of the way that the commission phrased it. Mushu rasmdagi jinoyatlarning hammasi qirg'inchilikqa kiradigan jinoyatlar emas, jinoyat bo'lsa-mu. Shuniga aniqroq ko'rish kerak, ko'proq tekshirish kerak. Lekin hammasini birlikda qarasak, hammasini qilgandan keyin yana shu qonunda bo'lgan 5 nuqtalar bilan birlik qarasak, shuningdan maqsad, niyatni, yo'qotish niyatni aniq ko'rgili bo'ldi deb o'ylayman. Bizga yana 15 minut bergan. Shuning uchun yana so'zlar bo'ldi. In that case, the ICJ affirmed that because sizlar ICJ'ninki qonunni to'g'riliq so'zlaysizlar. Lekin shu qonun bizniki mushedagi voqeaga ta'sir rasmiy bormi? Lekin sizlar bergan misol davlatlarga bo'lgan jinoyat to'g'riliq so'zlaydi. Hozir davlatlarga bo'lgan jinoyat emas. Shaxslarga bo'lgan yoki bir millatga bo'lgan jinoyat bo'ldi. Yo'q, men unda o'ylamayman.
biz hemmimiz unga mecbur bo'lamiz. Shuning uchun ziyankesh bo'lgan davlatlar Xitoydan boshqa hamma davlatlar bo'ldi. But essentially it's balance of probabilities in general. What is interesting in the Genocide Convention, and there has been an argument made in the International Court of Justice about the particular kind of gravity or seriousness that may cause one to have a different standard, and then they've been all over the map, the different kind of standards. Imagine if we now look at the Genocide Convention, would we apply muhim bo'lgan yerlardan biri to incorporate its domestic law? Do we need a beyond a reasonable doubt standard? I mean, if they haven't adopted it in the law, and it's not in the law, I mean, I think it's pretty convincing that it's not there, and it's probably intended not to be there because they're the ones in charge of their laws. So we can just read their laws. Beşinci noktası bound to share their laws through gazettes and so forth that other states may know what they are. So I think it is possible. Qarsak, uni bir davlatga qarsak, şunun niyeti ya maqsadini aniq demisimi, şuni o'ziniki qonun ichiga kirgizmagan. In a sense, it's a layman's question, but we're a lay tribunal. So if Bizningcha qonunda odatga ishlatgan odatlar mushaydi ishlatmasakmi bo'ldi? Mushu odatga odamlarning savoli bo'lishi mumkin. Agar isbot yetmasa, forced into marriage, which dilutes the look. But what does it actually look like in 10 years' time? So if you sizlarningcha yoqtish degan nima ekan? Agar biologiya, fiziologiya yoqtish bo'lmasa, u qanday bo'ldi? Odam yana o'xshash turdi, shunaqmi? Beden shaklisi o'xshash turamdi ekan. Shuning uchun ular keyin qanday ko'rindi? Yoqtib bo'lgan yerlarni qanday ko'ramiz? Does that matter in regard to whatever determination we may come to? So the second point, it does not matter. Time is not a stipulated requirement, parameter nor a threshold. Uzun vaqtlik programlar bo'ldi. Uningki ta'sir bormi? Ma ikkinchi gapimiz uningki ta'sir bo'lmaydi. U bir kunda bo'lamdi, ya 10 yilda bo'lamdi. Yoqtib bo'lsalar, u irqiy qirg'inchilik bo'ldi. Kanadadami bek uzun yillik irqiy qirg'inchilik bo'lgan. Kanadadagi indianlarga bo'lgan. Shuning uchun u bo'lmaydi. U o'xshash bo'ldi. Lekin sizning yana bir nuqtangiz, yana bir gapingiz qanday bo'ldi? Keyin qanday ko'rindi? Irqiy qirg'inchilik bo'lsa, boshqalarning kitoblardan qarasak, bir necha qism bor. O'xshamaydigan qismlar bor. U planlagan bo'ldi. Yoqtish asta bo'lyapti. Oldi bilan bir millatningki odam emas ekanligini
adam emas ekanligini aşu qirg'inchilik qilayotgan davlat deydi u oldi bilan. Ondan onunki kimlikni yo'qotdi. Eğer faqatla biyologiya beden qalsa, millet yo'qib ketdi. Uni millet yo'qotish, ya'ni irq qirg'inchilik demasak bo'lmaydi. Men onunla yana bir gap deyishim kerak. Bazı adamlar medeni qirg'inchilik deydi yoki mecburiy assimilyatsiya deydi. Lekin Sharqi Turkistondagi what does that actually mean for even the individuals and the rates of suicide and there's just so many factors. Sharqi Turkistondagi ishlarni ashundaq desak bo'lmaydi. Chunki ashir turmada qiynash, yilligan qiynash bo'lgan, bosqinchilik, sistemlik bo'lgan. Shuning uchun u madaniy medeni qirg'inchilik bo'lmaydi, chuqum irqiy qirg'inchilik bo'ldi. Yeah, I just wanted to note that from 10 years time from now, the destruction is kind of terrifying. U muqim bir odat ya urf-odat yo'qotish emas, butunlay bir millatningki turmush yo'lini yo'qotish bo'ldi. Bu pek qo'rqinchli bir ish bo'ldi. First, so there's individual responsibility versus state responsibility. That's your proposal. Thank you for that. What if the state and individual is fused? And by that I mean, for instance, we have notions such as the party state. President Xi has changed potentially president for life. He has Xi Jinping thought enshrined in the constitution. Qilayotgan farqinglardan so'ramoqchi edim. That go back and up to President Xi. So what happens? Bir shaxsiy bilan bir davlatningki qanday ayrılishimiz kerak? Masalan, Xi Jinping bo'lsa, hozir Xitoy davlatininki ömürlük diktatör oldu. Şunun üçün şəxsi bilen devlet bir bo'lib qoldi emasmi? Şu diktatör yoki padişah bo'lsa, ba'zi misollar bo'lishi mumkin. Şəxsininki butunlay davlatninki tatqan bo'lishi mumkin. Masalan, Saudiya Arabistonda hozir ashunaq bo'lishi mumkin. Bizning tarixdami ashunaq mesla chiqib qolgan. Chunki ko'pincha voqealarda shaxsi bilan davlat o'xshamaydi. Bizmi Yahudilarni o'ltirgan adam Hitler deb tushunib olgan. Amaliyotda uningki cho'ng bir sistemi bo'lgan. Stalinmi o'zi bekchiq odamlarni o'ltirmagan.
Onunki sistem şundaq qilgan. Special rapporteur on human rights in Iraq, and I studied Ba'athism and the role of the regime there and so forth. So the role of the party, the role in which it Kişinin günahı izleş bir paydasız iş buldu dep oylayman. Çünkü devletninki, sistemninki günahını tepişimiz gerek. Bolup mu Xitay bolsa, şuncha çoğ devlet bolgandan keyin, şuncha çoğ sistem bolgandan keyin, u çoqum şəxsi to'g'riliq bo'lmaydi. Does whatever it does. It is also the primary responsibility in international law. So let's not have the state off the hook in this, but let's understand they're not synonymous, could be, and there may be overlapping. I think normally there will be individuals with specific individuals Devlet bolsa, identifiable, Nuremberg, for example, and at the same time the state. devlet bilinç dağıt bolsa, bizga ko'p ishlar qilib berdi, lekin uning mecburiyatimi bo'ldi. Mas'uliyati hem vazifasi og'irroq bo'ldi. Shuning uchun uningki gunohimi bo'ldi. Biz yana qonunga qarasak, biz hozir so'zlayotgan irq qirg'inchilikni to'xtatmoqchi bo'lgan qonunga qarasak, How important is it to illustrate the intersection of the five parts, five acts? odatki odam I mean, the acts are discrete in terms of lara the actus reus, so to speak, of the crime. So one would look at, I think, first whether or not ma besh o'xshamaydigan and if there is, then ishlarga qarasak, ma qonun ichidagi besh jinoyat at the hands of torture in prison, besh have they been caused serious bodily harm? jinoyat bo'ldi. Ularni birlikda birlashib ko'rish qanchalik muhim bo'ldi. Looking at the intent to destroy the group, which is demonstrated by the massive Aldı bilan shu 5 omillarga qarashimiz kerak ayrim-ayrim. And then, of course, all of these acts are kind of illustrative of how you Lekin would go maqsad about destroying a group. And so, ma and these acts, like I said, have guruhini, millatni yo'qotish niyatni isbotlash uchun cho'qim hammasini birlashda ko'rish kerak. Masalan, o'ylab boqqan, siz bir millatni yo'qotmoqchi bo'lgan bo'lsangiz, qanday qilasiz? Cho'qim Xitoy davlat, Xitoy hukumat qilgan ishlardek ish qilishingiz mumkin. Shundaqmi? Which is an extremely wide area. So I would say the intersectional approach is telling, and it helps us to understand. And in our what we have reported is that we believe there have been violations. Cho'qim hammasini qilish kerak. Under all of them, and we think that's sensible. Bolalarni ota-onalardan tortish kerak. Hem tuqni to'xtatish kerak. Shuning uchun her birisi jinoyat bo'lgan. Her bir 5 jinoyat, 5 xil jinoyat bo'lgan. Ondan hammasi bo'lgandan keyin uningdan maqsadni, Uyg'urlarni yo'qotish maqsad, niyatni belgilab bo'ldi deb o'ylaymiz. Undan bo'lsa hozir boshqa bir isbot chiqib qolsa, masalan Xi Jinping yoki Chen Chong-guodan boshqa maqsad uchun, boshqa niyat uchun buni qilgan deb isbot chiqsa, u yana irqiy qirg'inchilik bo'lamdi. Ha, shundoq
u belkim başka maksat için mi kılışı mümkün? Başka niyet için mi kılışı mümkün? Lekin şunda kılsa mı? Bir kırgınçılık için yok için Otherwise, then I would simply, in the commission of a genocide, write a little note to myself and put in a safe saying the purpose of my genocide is not to commit genocide. I mean, that would be perfectly ridiculous. So, and that is part of the argument that has been made of the so-called sole purpose. If it simply means that the People's Republic of China today issues a statement saying, and they do, they argue counterterrorism, they argue... Başka bir yerden başka bir maksat çıkıp kalsa, yine kılıvatkan işlerden yine şu maksatını körgülü buldu, düşüngülü buldu. Başka maksat olmasa legal genocide, just in case this becomes helpful in future evidence. Sociologists are also able to look at genocide from a different perspective, and indeed to prove the existence of genocide according to the stages or the constituent elements. Is their circle bigger than, in your view, than the legal circle, or is it a Venn diagram that intersects? And if you want to think about that and send us a note, I'd be only too happy, but it just could arise and it's quite helpful thinking. Third question, before I hand back to Mr. Abraham, and then I'll express my gratitude to you. But the third question is, if we would like to find a contemporaneous writer opposing your view, who would it be? Apart from William Shabas, of whom we know. And I ask you simply because, as you know, you're the only ones who've been good enough to turn up and help us. Who would be the person to turn to for the other view? Professor Shabas, with whom I have enormous respect and I've known for many years, and with whom I would say... Hazır yazıvatkan adamların arasında sizlerinki göz karışınlar bilen bunun bilen sizlerinki işler bilen koşulmasa koşulmaydigan adam yeni barmı? Professor Shabas buldu. Ondan yeni bir neçe ziyaliler mi bolsa mümkün? Bizimki göz karış bilen koşulmaydigan bizimki. If you wouldn't mind sending us a note of those two things in publishable form, as we'll put it obviously on the website. Further, if in our deliberations we wish to address you questions in writing, might either or both of you be willing to help us? With pleasure, and we'd be honored to do so. Başka sorularınız var mı? Can we have a limited break of 10 minutes, please? You can. Yak, rahmet. Başka sual yok. Keyin yeni sual çıkıp kalsa sizlerge yazsak, xat yazsak bulamdı. Oldu elbette. Hazır demeliş vakti, yani 10 minutdan keyin yana başlaydı. Hazır ben 10 minut demeliş bolsa bulamdı. Boldu. 10 minut demeliş boldu. Başını buldu? Assalamu alaykum aziz qarindoshlar, televizor oldidagi aziz qarindoshlar. Men endi 10 minut dem oldim. 10 minutdan keyin ko'rishaylik. Anglashilgandan naq maydondan xabar beryapman.
Hazır 10 minutluk dam olishimiz var. 10 minutdan keyin sud yana davomlashadi. Mana shu 10 minut vaqtda sud kollegiyasida vaqtliq studiyamizga Dunyo Uyg'ur qurultiyining bu sudga qatnashish uchun kelgan Dunyo Uyg'ur qurultiyining programma yetakchisi Zumrat Ay Erkinni shu vaqtliq studiyamizga taklif qildik. Hurmatli Zumrat Ay xanım, hoş geldiniz. Gerçi siz qurultay nomidan bu sud kollegiyasi bilan yaqin munosabat qurib kelgan bo'lsangiz mu? Bu qatim tunji qatim bu Uyg'ur sudida qatnashyapsiz. Shunga shu 2 kunlik sud jarayonida shu kundan buyon sud haqida nimalarni his qildingiz? Shu to'g'riliq bizning televiziya oldidagi qarindoshlar so'zlab bersangiz his qildingiz. Rahmat mukarramada. Avval ammamlarga utuq salom Londondan. Biz bu yerga shu necha yog'i shu Londonda turyapmiz. Tuni kun yog'i shu sud kollegiyasi bilan o'shada sudni ko'rib o'tyapmiz. Mening bu yerda birinchi qitim siz degandek birinchi qitim kelishim, o'z ko'zim bilan ko'rib qilishim shunga hayajonlik bilan turib ham ko'ryapman. Bu biz bir yilning yog'i tayyorlik qilib kelayotgan sud o'zimiz kelib öz gözümüzde görüp kılışımız yana o'xshamaydi ekan. Shunga beklam hayajon o'zim ham xushal, chunki bu odamlarni bu olam masalan advokatlar ya bo'lmasa boshqa ziyolilar ya bo'lmasa mutaxassislar donliq odamlar. Shunga o'z ko'zimizda ko'rib ular bilan paranglashishmi bir xushallik deb ko'raman. Rahmat, siz bu sud qanday bir ahamiyati bor deb qaraysiz bu sud? Menimcha bu sudning ahamiyati xeyli ko'p ham xeyli cho'ng deb o'ylayman, chunki bu dunyoda Uyg'ur qirg'inchilik ustida, Uyg'ur qirg'inchilik to'g'risida bo'lgan birinchi qitimliq shu kollegiya, sud kollegiyasi. Undan keyin bu sud kollegiyasining ahamiyatini deb kelsak, ahamiyati xeyli cho'ng, chunki birinchi qitim bu Uyg'ur qirg'inchilik to'g'risida yig'ilgan isbotlar. Bu isbotlar albatta bu isbotlar burundan tortib batdi, ammo hamma isbotni bir yerga akilib bo'lmagan hech kim. Shunga bu sud kollegiyaning roli bek cho'ng deb o'ylayman, chunki birinchi qitim butun shu Uyg'ur qirg'inchilik to'g'risida yig'ilgan isbotlarni bir yerga akilib, bir yerda analiz qilishi bek muhim ham bu keyingi bizning faoliyatlarimizga, harakatlarimizga bek muhim deb bilaman, chunki buni tarafsiz bir doklad ishlab chiqdi. Sud tugagan chog'da bular 500 batdek qarorni qilib, butun shu sud bo'lgan vaqtning tortib 5-dan tortib oxiriga kelgan bo'lgan qo'yilgan isbotlarning hammasini bir yerga yig'ib kitob ishlab chiqdi. Bu kitob bizga bek muhim, bek qulaylik bo'ldi deb o'ylayman, chunki buni biz davlatlarga ko'rsatamiz, parlament a'zolariga ko'rsatamiz, ham tashkilotlarga ko'rsatamiz. Shunga bu isbot bir yerga yig'ilgandan keyin bir ishni rasmiy bir davlat balkim qaror chiqqandan keyin bir davlat mushu isbot qarab, balkim Xitoy hukumatini sudga aklalishi mumkin. İnşallah shunday bo'ladi deb umid qilamiz. Hozir shu damlashning oldidagi ikki guvohchi, so'zlagan ikki tadqiqotchi to'g'ri azroq so'zlab bergan bo'lsa, ularni keramizdan anglatamiz. Anayda muhim so'zlarni qildi ham bu qatimqi bugungi sudda eng jiq savol so'raldi ulardan. Bu ikkisining Professor John Packer bilan Yona Diamond ikkisining xeyli bek yaxshi bo'ldi, ham bek muhim, chunki bu ikkisi shu qirg'inchilik to'g'risida so'zildi. Bir davlatning qirg'inchilik bo'lgan o'zining responsibility deymiz, o'zining responsibilityni uyg'urcha hamda qanday tarjima qildi. O'zining tarjimasini unutib qoldim, responsibilityni. Ammo bir davlatning shu qilgan ishlarini qirg'inchilikqa to'g'ri keldi deb bularni shu termini toza inch tushuntirib chiqdi. Ham masalan BDTning shu qirg'inchilik konvention deymiz, shu qonunsida qarab shu hozirgi vatanda bo'layotgan Sharqiy Turkiston bo'layotgan qirg'inchilikni shu qonunga qaratib shu qonunning nimalariga kirdi deb tushuntirib chiqdi. Shunga
advokatlarmı, otagan advokatlarmı sualları çıktı. Çünkü bu xeyli bir təs sual buldu. Çünkü bir dövlətin qırğınçılıq qıldı degan bir narsa xeyli bir çoğ gap. Şuna hem bu xalqaro qonundumu shunchalik inchik bir tunuşkan hem inchik bir sual. Şuna bular xeyli suallarni sordu. Sorgan suallardan aytib, mühim suallarni sordu o'zlaridan. Yani bugünkü sot yana tushunki so'zlaydiganlar Uyg'urlardan bormi? Yani tushunki sotda guvohlik berilgan. Hozir mana bu tanaffus tugagandan keyin Bahram Sintash akamiz so'zlaydi. Undan keyin qozoq guvohchilar bor. Ularni bugun tushundan keyin so'zlamoqchi inshaalloh. Hürmetlik televizor köygüç qarindoshlar, bu sotnimiz naiti yaxshi ketyapti. Yani başka bu Angliyadan kelgan Uyg'ur qarindoshlarmi hali keldimi bugun? Bu sotga men shu ularni ko'rib hayajonlandim, çünkü Uyg'urlardan bütün Uyg'urlar keldi. Londondagi Uyg'urlar keldi, ama Yevropadagi jiq Uyg'urlar kelibdi. Jiq yerlardan, Germaniyadan, Gollandiyadan, Norvegiyadan, hem Kanada, Amerikalardan tatip Uyg'urlar yeni yerlerden geldi. Uyg'urlardan sırt ziyolilar, mutaxassislar, tashkilotlar, hem Uyg'urlarning ishini kundan kun shu qilayotgan odamlar hammasi shu sotda birlashib hammasi qatnashdi. Shunga bu intayin muhim bir vaqt bo'ldi. Siz bir so'zlab bergan bo'lsangiz. Bu qatamqi bu ikki akademikniki, ya'ni John Parker bilan Yona Diamondman. Bu ikkisiniki nihoyatda negizlik, ya'ni shu sotning qaror qilishiga hal qilg'uch rol o'ynaydigan bir tadqiqotni so'zildi. Buningda aslida berilgan vaqt 1 soatda, lekin 2 soatga cho'zilib ketdi. Hatto 9 sotchining hammasi savol so'radi. Bu yerdagi negizlik masala zodi bo'ldimi, bo'lmadimi? Mutaxassislarning og'zidan anglash ham bu menimcha bo'lgan chaqda bu yerdagi gap bular o'zining tadqiqotidan emas, bir o'zining hayotidanmi intanbadi deb qarayman. O'tgan qitimda shundoq bo'lganda nurg'un tadqiqotchilarni tanlatgan bir sot bo'ldi. Chunki bular o'zining axloqiga, tadqiqotiga emas, o'zining hayotiga bir javob beryapti. Bu yerda faqat ilmiy bo'lgan bir narsa emas, o'zining kishilik axloqi, ham o'zining tadqiqoti, ham o'zining hayotida buningdan keyingi butun hayotiga bo'lgan bir narsa deb qaradim men bu o'zimning ta'sirotida. Chunki bu hal qilg'uch bir sot. Agar buning irqiy qirg'inchilik emas deb qolsa, bular buningdan keyingisiga javob berish kerak. Chunki irqiy qirg'inchilik davomlashyapti. Bu to'xtug'ini yo'q. Yoki bu tarixdagi narsa emas, dal hozirning o'zida bo'lganligi uchun bular agar xato javob bergan taqdirda buningdan keyingi vijdoniy so'roqqa tortiladigan bir ahvolda qoladi. Shuningga bir o'zining mandala boshqa fanni, ya'ni tabiiy fanninki tadqiqotlariga emas, bir o'zining hayotiga inton berayotgandek bir tuyg'uda bo'ldim men abay. Shuningga uning ustiga yana bir narsa, shu sotninki eng negizlik nuqtasi. Yani erkek qirg'inchilik mi emas mi? Biz yana bir narsa qarasak, Uyg'urlar balkim ba'zilar xotirjam bo'lsa, ba'zilar ansirayotgan bo'lishi mumkin. Dalil isbot to'liqmi emasmi? Bu narsa nihoyatda ko'p tilga olindi. Ya'ni bu davlat sifatida erkek qirg'inchilik qilib berilyapti, shaxsmi? Bu ikkisini qanday ayirish kerak? Haqiqatan bir yilqi boshqalar o'ylagan yoki o'ylamagan, yana intayin inchki bir nuqtalar. Shuningga bu sotchilarmi hammasi degidek savol so'radi. Hal qilg'uch bir rolni o'ynaydi deyman, chunki bu ikkilisi erkak qirg'inchilik ekanligini, ham buniki haqiqatan bo'lganligini o'ziniki tadqiqot emas, bugungi guvohlikdan isbotlab o'tdi. Shuningga shu guvohlikdan keyin meniki umidim yana biza oshdi, lekin biz sal qaramasligimiz kerak. Sot bo'lgan ekan dalil isbot qaraydi. Biz dalil isbotni to'liq ta'minlab bera oldikmi? Mening o'zimningcha biz to'plagan dalil isbotlar yetarli emas. Biz buni nihoyat hushyor bo'lishimiz ham
inchik muomala qilishimiz kerak. Uyg'urlarning irqiy qirg'inchiligiga Xitoy hamma narsani yo'shirib yo'q qilayotgan bir paytda faqatla chet eldagi necha 10 guvochi bilan buni isbotlash amaliyotda mumkin emas. Mush tadqiqotchilarning natijasiga tayanmasak, bu nihoyat bir cho'ng ish, chaqchaqqa qilib bo'lmaydigan zil. Shuning buningdan keyin 12-oygacha bo'lgan oraliqda biz bilimiz hukumat ishlaganlar bor, Xitoyniki nurg'un ishki sistemalarda ishlaganlar bor. Bular o'rnidan dasturib qo'padigan vaqt keldi. Hozirgacha qo'pmadi. Biz ularning hatto kimligidan tortib bilimiz. Lekin mushu vaqtda hal qilg'uch rol o'ynaydigan bir necha odam chiqsa, yana 12-oygacha fursat bor deb qarayman. Rahmat. Shu Abay Baxtiyor akam degandek bu guvohchilik berish oson ish emas. Abay degandek bular o'zining shaxsiy nimasini bita musha kelib Uyg'urlarning ishini qilmaymiz, mush Uyg'ur qirg'inchilik to'g'risida so'zlaymiz deb nurg'un masalan tahdidlarga uchirdi. Masalan yaqinda Xitoy hukumati shohidlarimizga tahdid qildi. Hozirgi mushu mutaxassislarga xil tahdidlarni qildi. Shunga bularning kelib qilishi o'z mushu naq maydonni qilishi bir cho'ng bir ish jasoratlik. Bular Uyg'ur bo'lmasa-mu, lekin bular o'xshash tahdidga uchirdi. Shunga bularning bu kelib nima qilishi bek odamni bir xil rozi qildi ham qo'shib qildi. Shunda hozir ham Baxtiyorning gapini oldinglar, Zumrat ayning gapini oldinglar. Ya'ni biz yana 12-oyga qadar yana vaqtimiz bor, yana guvohlik beradigan qarindoshlarimizning yana jiq u yoq bu yoqni o'ylamay, qat'iy niyat kelib, jasorat kelib, g'ayrat kelib guvohlik berishni umid qilamiz. Har xil shakldagi. Yani hozir Baxtiyorim dedi, hatto kimligini bilimiz, ama sizlarning o'rinlardan dast qo'pib, qo'rqmay, uni buni o'ylamay guvohlik berishinglarni yana bir qatam bu yerda umid qilamiz. Siz yana deydigan boshqa deydigan gapim yo'q. Shu hammalarning qizg'in shu Uyg'ur sudini YouTube'da ko'rib erishinglarni umid qilamiz. Rahmat, vaqt chiqarib hozir Zumrat ayimni aytdi, aldirash bir tarafdan naq maydonni berib, yana bir tarafdan yezib qiladi. Rahmat, vaqtli studiyamizga kelib, vaqt chiqarib so'zlab berganingiz uchun rahmat. Hamma musha kelgan qarindoshlarniki hammasiniki nihoyatda muhim xizmatlar bor amaliyotda mushu Angliyada ilib berayotgan. Bu yerda kelganlar ba'zi kishilar guvohchilarimizga madad berish uchun kelgan bo'lsa, Zumratga o'xshash ham logistik xizmatlarga, ham guvohchilarga, ham sotning xizmatlariga shu bir yilda yordamlashib kelyotdi. Ya'ni bu xizmatchilarimizniki o'zinikimi ro'yi besmini aytib eg'ir deb qarayman. Hozir sud tanaffus oxirlashib qolibdi. Yana birdan saqlasak. Yana tekrardan hammalarga salom. Biz har kuni naq maydonni beryapmiz. Bu shunday dam olish orliqlarida guvohlik kelgan, berish kelgan, guvohlik berib bo'lgan shu guvohchilarni hammasini yana ziyorat qilamiz, sizlarga sunamiz. Bugun ikkinchi kuni Angliyaning Londonda naq maydondan beryapmiz. Yana bugün tugagan chog'da yana dam olish orliqi bo'lsa, yana ziyoratimizni qilamiz. Yani bu yerden tekrardan bütün Uyghur qarindoshlarımızdan ümit qildiğimiz guvohlik berish, isbotlarni qo'rqmay, Xitoy tajovuzchilaridan qo'rqmay, o'rninglardan dast turib guvohlik berishga tirishinglar. Har bir kichik bir nuqtalar intayin muhim. Shundaqmi, Baxtiyor? To'g'ri deysiz. To'g'ri deysiz. Abay degandek, masalan, Abdusalom efendi bo'lsin yoki Rayima xonim bo'lsin, hammasi tasodifiy fursatlarda uchrab qolgan nihoyatda muhim guvohchilar. Guvohlikqa hargiz salqarmaslik kerak. Uyg'urlarning irqiy qirg'inchilikqa uchrayotgan mushundoq bir minutda hamma odam o'rnidan dastur guvohlik berish kerak. Bir odamniki balkim puttasab turolmasligi diqqat etilmasligi mumkin, lekin 10 minglagan, 100 minglagan odamniki guvohligi Uyg'urlarning irqiy qirg'inchiligiga qarshi turib bo'lmaydigan bir dalil isbot bo'ldi. Hammalarga rahmat. Naq maydon qaytib kelaylik.
Mr. Chairman, Yaxshimisiz? Yeni bir guvochimiz Bahram Sintash bo'ldi. U to'g'ri orqali Amerikadan gap qildi. who will joining us from United States through video connection. Sintash Efendi Uyg'urlarning madaniyatlari hem Mr. Sintash is an artist, open source researcher and multimedia designer who focuses on Uyghur history and culture. Uyg'ur san'atlarini tadqiqot qilgan edi. On Uyghur architectural history. Uning iddiasi About his father's Qurban Mahmud's detention in 2018, he started what he says in his words. Qurban Mahmud yo'q bo'lib ketgandan keyin Sintash Efendi aktivistchilik qilishga kelgan. Uyghur neighborhoods and Uyghur cemeteries. His work relating to the destruction of the cultural Sintash Efendi'ninki published in AFP, Guardian, Washington Post, among others. Guvohlik berayotgan temasi Uyg'urlarninki is a report entitled Demolishing Faith, the Destruction mazarlar ve mescitlarninki Xitoy davlatidan buzilib qo'yish bo'ldi. Sintash Efendi, sizga 10 minut beraman. Mr. Sintash, can you please make your presentation? Because of the delays, we only have. Sizlar mening gaplarimni anglay olamsizlar? I would appreciate if you limit it to 10 minutes. Thank you. Gapingizni anglay olamiz. Thank you, Hamid. Can you hear me? Please respond. Meniki bugungi guvohligim 3 temaning oldida bo'ldi. My testimony today includes three. Birinchisi mescitlarni buzilishi. Demolition of Uyghur mosques. Buzitish. Ongoing crackdown in the Uyghur region is aimed at the eliminating Uyghur ethnocultural identity. Uni Xitoyning hukumati Uyg'urlarninki kulturini, madaniyatini yo'qotish uchun qilyapti. Has been a major target of this campaign. Next slide, please. Mescit buzilishi 2016-yilda boshlagan bir program bo'lgan edi. Began in 2016. The campaign has taken the form of Mushu program tangible signs of the region's Islamic identity from the physical landscape. The campaign was Mescit remont qilish program deb atalgan. The mosque rectification program and was undertaken with the justification of mosque demolishing. The CCP Central Committee released an M12 document which calls for unilateral ban on
Lekin ular mescitlarni remont qilmadi, mescitlarni chekib etdi, hem yo'q qilib etdi. witnesses a wave of shrinking mosques and a reduction of many mosques. Next slide, please. More than 140 Bazı mescitlarınki which have been fully or partially destructed or demolished. şekli özgertken. Burutki bolgan İslamiyet şekillerden Information from my source from the region and my examination over özgertken. and religious side. Ondan bazı nailerde 40% mescitler buzulgan, yak şekil etken. Were demolished in the townships in major counties and cities all around Uyghur region. 2019 yılda That small village mosques are the majority of the Yez mescitlerden at the end of my research in 80% ya buzulgan, ya çekken, ya özgertken bolgan idi. all around Uyghur region, which means in total as many as 15,000 affected by the campaign. This number must have increased. Mescit buzuluşu Next slide, please. Cungo hökümetinin irqi qırğınçılığının bir muhim bir amili bolgan idi. Part of China's government's campaign of genocide Çünkü mescit bolmasa Uygurlar özününki dini ve medeniyetini kelgüsüdeki balalara, evlatlara yetkisip baralmaydı. Uyghurs become religiously homeless in their own homeland. Mescitten başka yeni pek köp mehelleler Uygurlarınki enenevi mehelleler buzulup koygan idi. The Chinese government have demolished Uyghur neighborhoods on mass scale in villages, townships, and cities all around Uyghur homeland in the past few years. Of mosque destruction, the Chinese government have been Remont qilish, uni mescit yaxshi qilish, taraqqiyot qilishninki bahanada qilgan edi. Amaliyotda uni buzilib ya chaqib etgan hükümet planı bo'lgan. Hükümetning plani bo'yicha chaqib etgan. Hem mescit hem mahallalar shunaqa bo'lgan. Jan kundalik xabarlarda Mushnaq degan daily news emphasize the opinions of General Secretary of Xi Jinping, pointing out that, quote, it's necessary to increase the follow-up support for the relocation and cho'qim yengilish uchun, taraqqiyot qildirish uchun qilish kerak deb yozdi ekan Xi Jinping hem Xinjiangning hukumati. The relocation mission in 2019 will 169,400 people in 4,146 householders across the Uyghur region. 2019 yılda the relocation were in the Kashgar, Khotan, Aksu prefectures. According to şu program tugidi. the Chinese Uyghur Autonomous Region government and Şu programın içinde Development Commission has decided to complete Khotan, Kashgar, Aksu nahiyelarda neighborhoods several times faster than previous 169 bin adamlara öyden elilip öylerini çekip etip
boshqalarga ko'chib ekib bergan edi. About 440 million US dollars for this big plan. Uningdan ko'proq yeni chekirgan bo'ldi. Examples. According to 2030-yilgacha yeni 250 ming odamlarningki uyni chiqish, ularni boshqa bir yerga olib bormoqchi edi. Shuningga bir necha 10 million dollarni biqitib bo'lgan edi hukumatdan. 2017'de Yerkent'te Uyghur mahallelerini çekirtip Uyg'urlarni bir necha yezlardan elib yipga ekitib qo'ygan. Ular hozir turayotgan yerlarda etki turmush Uyg'urlarningki urf-odatlik odatki turmush yeni qilg'ili bo'lmaydi, o'tkili bo'lmaydi. Qarliqdimi? Necha ming Uyg'urlar yetkib mecburi yetkib bo'lgan. Hozir Xitoylarningki oyoq zavodlarida ishlayapti ekan. Which were demolished in Urumqi, Yarkent, Keria, Bartolop, and Karakash between 2018 to 2019. Uyg'urlarningki mahallelari chekilgandan keyin hukumat Mr. Sinta, sorry to cut you short because we have very limited time and these are all in your report with the pictures. So if I may, I have 2 or 3 questions which I would like to raise before. Uyg'urlarningki uylarini chekish, Uyg'urlarni yetkish. You say that Hergiz Uyg'urlarning ma'qulligini elib qilmagan. U mecbur qilgan Uyg'urlarningki You say in your report that you have personally investigated the destruction or partial destruction of ümidiga qarshi bo'lgan. You also refer to your examination. Kechiring, sizning reportingizda Is it correct to say that shu gaplarning hammasi bor? the 15,000 mosques is your best estimate? Reportda Empirical studies of the sites. 140 Not possible to examine all the entire demolished mosque because we have a method of using mescitlarning chiqib etganligini o'zingiz ko'rgan deysiz to'g'ri. by the RFA. The officials they told that the percentage of the mosque that's been demolished. Unda bo'lsa 15 ming mescit buzilib qolgan degan gaplaringiz u o'zingiz ko'rmagan, lekin shu o'zingiz ko'rgan 140 mescitlarning sonini elib cho'ngaytib qilgan son bo'ldi, shundaqmi? So using this kind of method to apply to the other cities and the townships, we can have estimated number. The 15,000 Shundaq biz ba'zi yerlarda ko'rib more than this until now. It's a very small. Bir yezningki nechilik mescit buzilgan, o'zgartgan yoki chekkanlikni ko'rib
Ondan hamma yezlar qaramay, lekin boshqa yezlarda mushunda ko'p masjidlar bo'lishi mumkin deb o'ylasak, shunchalik ko'pmi chekib ketgan bo'lishi mumkin. Mushu sonlar meniki 2019-yilda bo'lgan sonim. Sizningcha 30-35% masjidlar chiqib etgan. Uyg'urlarni yoqitmoqchi bo'lsa, nimishqa hamma masjidlarni chekmadi? Balkim bizning ish sabablik bo'lgan bo'lishi mumkin. Ular hammasini chekib etmoqchi, lekin biz uni ko'rgandan keyin chekishni to'xtagan bo'lishi mumkin. Shuning uchun ular hozircha bu bir necha masjidlarni saqlandi ekan. Xalqqa ko'rsatish uchun qaranglar, biz islomga hurmat qilamiz, islomni saqlaymiz deb. Amaliyotda uning gaplari bo'lgan bilan ular shuni qilmaydi. Bu faqatlar o'zini yaxshi ko'rsatish uchun yana bir necha masjidlarni chiqib etmaydi. Lekin chiqib etmasa, hozirgacha burunkidek ishlatgili bo'lmaydi. Is this policy limited to Xinjiang, or is it being carried out throughout China, that the older neighborhoods are destroyed to give way for the new cities? Lekin 15,000 buzilib qo'ygan. Makoni mahallarni chiqish faqatla Xinjiangda bo'layotamdi yoki Jongkoning boshqa yerlarida bo'layotamdi ekan? Boshqa o'lkalarning siyosatini men bilmayman. Lekin Uyg'urlarga kelsak, shunda qilsa bizningki butun turmushimiz o'zgarib qoldi. Butun madaniyatimiz buzilib qoldi. Biz musulmon bo'lgandan keyin, boshqa madaniyat bo'lgandan keyin bizningki o'zimizga xos bo'lgan madaniyatimiz bor. Biz bino uyga ko'chib qolsak, shu madaniyatimiz yo'q bo'lib ketdi. Bir dehqonningki yashayotgan turmush usuli Xitoylarningki binosida yashqil bo'lmaydi. Shuning uchun Uyg'urlarningki aholi soni ham Uyg'urlarningki madaniyatiga ta'sir ko'rsatdi. Rahmat sizga, bizningki paneldan bo'lgan sizga bir necha so'z gaplar bo'ldi, savollar bo'ldi. You describe the taking down of domes and minarets on mosques and ask, is that a precursor? Does that then lead to... Siz masjidlarning o'zgarishini bayon qildingiz. Ba'zi masjidlarningki minaretlar, munorlar buzilib qolgan. Uni buzilib qolgandan keyin yana ham masjidlarni chiqib etamdi yoki shuningdan keyin yana ishlatgili bo'lamdi-ki?
town centers using propaganda for the government to gather people and for the meeting and Buna bo'lmasa, islomiy duties, not for using for the mosque. xasliqlar bo'lmasa, u masjid bo'lmaydi. People no longer go to those mosques and pray as before. The doors are locked and then no one can enter the mosque. Күмбез munalar bo'lmasa, u masjid bo'lmaydi. Shuning uchun masjid turib tursimi, masjid bo'lmaydi. Uni burungidek ishlatgili bo'lmaydi. 200 of the 800 mosques have been destroyed, and it also suggested that a further 500, leaving only 100 out of 800, was planned for demolition in 2018. Siz Peter Winter degan John'niki maqolani 140 the mosque as confirmed by myself. I examined this more mosques. ishlatisiz, ishlatib birsiz. Shu chaqda ular yeni 500 masjidlar yeni chaqirgan bo'ldi deb yozgan. Sizningcha shu 500 masjidlar rasmiy uningdan keyin chaqitib bo'lganmi? And also Uyghurs or extra Men 140 buzilgan yoki parcha buzilgan yo chaqib etgan masjidlarni topdim. Thank you. I'm very sorry to hear about the disappearance of your father. Ovozi uzilib ketdi. In that section of your report, you say that Yeni qaytib keldi. it's estimated that 435 intellectuals have disappeared. And I just wonder what the denominator for that figure is. How many people... Sizning dadangizning yo'qolib ketganidan men pek qapib bo'ldim. Sizning dokladingizda yana 2018, this number must bir necha yuz ziyolilar yo'qolib ketdi deb yozasiz. 380 ziyolilar yo'qolib ketgan. U 2018-yildan bo'lgan son. Siz ziyoli degan odamni qanday ziyoli deb tunuysiz? Şu 380 ziyalilar Uyg'urlarninki hem ziyalilar ve az degin 95% buldu Uyghur ziyalilardan. Meniki yine başka sorum yok. Rahmet sizge. Some of the evidence shows that after China demolished mosques, they build a department building. Köngülüm pek yerim oldu. Style of buildings like modern style, never for the mosque, for using of religious practice. Mescitlerini çekip etkendik keyin onun orunda başka binalarını salamdı. Saldı. Mescitler çekip etken orunlarda bir neçe misal var. Aşağıda yeni zamani binalarını salgan. Sonra merkezler dedik. Ondan Uyg'urlarning mahallasi burun bo'lgan yerlarda, Uyg'urlar mahallasi chiqib etgan yerlarda yangi zamonaviy uylar salgan edi. Have you got any information as to what might have happened to that land after they're forcibly
removed, and what kind of evidence do you have regarding the movement? How do you prove that it's forcible? Based according to my research, and the people who moved out from their own village and town, Uyg'urlar burun turayotgan o'rinlarda uylar faqat uy bo'lmagan, uydan boshqa itishliq yayloq bo'lgan. U itishliq yayloqlarda hozir qanaqa ish bo'layotgan, uningga nima ish bo'lgan? Shundoq bo'libmi, yakindagi Uyg'urlar turgan yerlarda pek yayloq dehqonchilik maydon yaxshi chiroyli edi. Ular hozir turayotgan yerlarda zaminni yaxshi ishlatgili bo'lmaydi. Shuning uchun ular zavod yoki mecburiy emgak lagerda ishlashga mecburlagan bo'lgan. O'zining dehqonchilikni qila olmay turib, shuni qilishga mecburlagan. Unda bo'lsa, ular burun turayotgan zaminlari hozir ulardan ilayotgan. Shundaqmi? Question. I'm sorry. So the destruction of religious sites is presumably to destroy the religion. Is that likely to succeed? Mescitlar chiqishning maqsadi balkim din yo'qotish bo'lishi mumkin. Shundaqmi? Sizningcha hukumat islomni yo'q qila olamdi? Yoki Uyg'urlar yeni musulmon turib balkim uyda namozni o'qish mumkin yoki uyda boshqa diniy ishlarni qilish mumkin. Have their own religious practice and continue their culture. And then the question is, Musulmonlar chuqur masjidga borish kerak. people can go mosque like before, and then Bo'lib masjidda yangi avlodlari islom to'g'riliq o'rganish kerak. even China monitor their daily living in the home, and then practicing Islam is a crime at the moment. So Hozir masjidga borib bo'lmaydi ekan. Uydami namoz o'qilib bo'lmaydi. Chunki nazorat shuncha og'ir bo'lgandan keyin ashira qilsa hukumat cho'qim bilib oladi. Menimcha hukumat Uyg'urlarningki dinni butunlay yo'q qilib o'tolmaydi. Lekin shuni qilishga tirishyapti. Shuning niyati ularda bor. people no longer say this. So based on those evidence, China is reaching the goal. Because they have targeted Hozir ko'p Uyg'ur qizlar xanzu bilan to'y qilishga ma'qul bo'lgan. Chunki ularning boshqa amali bo'lmagandan keyin. Burun biz musulmon bo'lgandan keyin, xanzular musulmon bo'lmagandan keyin biz asli to'y qilish bo'lmaydi degan edik. Lekin hozir qildigan bo'ldi. Shuning uchun Xitoy nechtisiga yetgan edi. Whether beyond that 8 overall you have any indication of what the overall scale of Menki yana bir necha savollar bor. significant amounts of new housing being built there.
Siz 8 chiqib etgan Uyg'ur mahallelari misol qilib sizning maqolangizga yozilib qo'ygan. Ular bek cho'ng mahalladek ko'rdi ekan. You can imagine how this could happen. What kind of force the government used in less than 3 months? 40,000 people agreed to move out their own hometown, where they've been living many hundred years. Shundoq. This is shocking. This is not happening only one time. Birisi bek cho'ng yer bo'lgan. 30dan 30 mingdan 40 ming Uyg'ur yerda yashagan. Hozir hemiz chiqib etgan bo'ldi. As you say, it's extraordinary the speed at Lekin buni bir yezida la emas, ko'p yezlarda qildi. Butun Xinjiangda qilyapti. Bo'libmi janubiy tarafda. Shundoq. Chiqib etgan suratmi? Surati pek tiz bo'ldi ekan. Siz ularning uylar chekishdan burun odamlarni qanday yo'tkildigan ishlarni bilamsiz? Uni bek mahallan chiqib etgandan keyin bir yilgacha aniq binolarni selib bo'lalaydi ekan. Not only one location, as I said, so many other locations in different cities and townships. And are you aware of any protests or opposition to these forcible relocations? China has new system that re-education and Bekçik yerlerde 30 ming, 40 ming Uyg'urlarning uylari chekib etgan. Unga aşağıdaki adamlar qarshi turganmi? Uyghurs don't have right to say against those policies. They agree because there are available locations which are Xitoy hukumati ularni lagerga solayotgandan keyin, tarbiyalash markaziga solayotgandan keyin ularningki huquqi, Uyg'urlarning huquqi paqatla yo'q bo'lib ketdi. Shuning uchun ularmo ashunday ko'chish programmalar, ko'chish siyosatlarga qarshi turishniki huquqi yo'q. The new residents of these regions are entirely Han Chinese, are they? No Uyghurs would go back. Bu Uyg'urlarningki kultur madaniyatini yo'qotishniki bir planlangan omil bo'ldi. AFP reporter went to Oktu county in Uyghur region, southern part of. Unday bo'lsa, ma yangi binolarga ko'chib kelganlarning hammasi xanzular bo'lamdi ekan. All in the Chinese costume. Uyg'urlarmi yana qaytib kelib ashyaga Location to the inner China. There's no. Ashyaga turamdi ekan. And then mostly Chinese people in those locations, the city, part of the city. And then that Oktu is the mostly Uyghur populated the township. And now it's turned it into Han Chinese, no different than Han Chinese cities. So also. Men bir misol deb beray, bir xanzu Uyg'urlarniki yerlarga ko'chib kelganda mushu del ichkiri bilan o'xshab ketgan, o'xshash bo'ldi deydi. According to the many reports, those new Chinese immigrants. Hukumatniki ashunday plani bor ekan, programmi. Xanzularni ekilib, Xitoylar Uyg'urlarniki o'rinlarga ko'chib olib,
Uyg'urlarni o'zi boshqa zemini yaxshi emas yerlarga yo'tkib berishniki. In the past, so more mosques were demolished in the southern part of Uyghur region compared to north. So there's no pattern. This campaign happening has been doing China demolishing mosques all around the region. Thank you very much for attending the tribunal to give evidence. Unless Mr. Sabi has any more questions. Well, thank you very much for making yourself available. It may have seemed a little bit pressed at the beginning. Janubiy Sharqiy Turkistonda burun mescitlar ko'proq bo'lgan. Shuning uchun Ashiyada o mescitlar ko'proq chekib etgan. Shimoliy tarafda ancha ko'p emas edi. Lekin mushu siyaset, mushu programda hamma Sharqiy Turkistonda bo'lgan edi. Yeni başqa savollarim yo'q. Sizga ko'p rahmat. Sizning vaqtingizni oldik. Rahmat sizga. Yeah. Sorry. Continue. Daram to'g'liq ko'liq basım bulam. Oldu. Former editor-in-chief of Xinjiang Civilization Journal. He was not seen in the public since 2017. And my father's case highlights the fate of Uyghur intellectuals. As I mentioned earlier, 380 Uyghur intellectuals have been detained. And my father's case is compiling. This case highlights efforts of the Chinese government to suppress of the culture and religion of the Uyghurs. Uyghur intellectuals, like my father, are the ultimate target of the Chinese crackdown. Adam burunki For example, according to the burun neshriyatxonada ishlagan. media, a famous Uyghur writer who is my Xinjiang Televizion Journalida ishlagan. who has been in the Chinese detention camp was Dadam in the detention Uyghur ziyolilardan biri. in the concentration camp. Another example, most famous Uyghur religious scholar Muhammad Salih Haji also died. U Uyg'urlarningki madaniyati va dinini yo'qotishniki muhim bir omil bo'lgan. Because Uyghur intellectuals, like my father, is Dadamning tutib olishi most important people for Uyghur society. So after his uningga pek muhim bo'lgan. disappearance of 4 years, I have no information Dadamning about my father. yaxshi bir do'sti Died or killed in those horrible locations. lagerda o'lib ketgan. So China has to provide information about my father. Muhammad Salih Haji Vulnerable, important degan pek well-being whereabouts. tanlıq Being killed. dini ziyoli, Uyg'ur dini ziyoli mo lagerda o'lib ketgan edi. Shu ziyolilar Uyg'urning madaniyatida, Uyg'urning jamiyatiga eng muhim bo'lgan odamlardan Our next witness is Miss Julie Millislip. bir nechisi. Men dadamninki ne ekanligini yoki uningga nima ish bo'lganligini bilmayman. U hayotmi yo o'lib ketganmi bilmayman. Xitoy uningda xabar bermadi. Chuqum menga xabar berish kerak, boshqalarga xabar berish kerak. Bizniki tuqqanlarimizning hayotmi o'lib ketganmi, neydi turayotganliginiki haqqimiz bor. In a way that destroys the religion and culture of their group and remolds them
to the Han Chinese way of life. According to the report, the educational policies implemented in Yeni bir guvaçımız guvalık baravatkan ve mütehassıs Uygurlar campaign for Uygur'da işleydiğen mütehassıs buldu. Implementing and targeting existing generations of Uyghur children. İsmi Yulia Millsap. Onun deyişçi Uygurların ki balalarını elip ata-analardan ilvilip Xitaylarning ki mekteplerge selip aşağı turguzu degen siyasetlere Uygurların medeniyetine buzulup koydu hem yok çiş kılışın ki niyetli boğan. So could I just invite you to give us, particularly as we are running out of time, a very brief presentation and then we'll move on to questions. Thank you. Of course. So in preparing this presentation, because there have been so many colleagues even here at the tribunal who have touched on some of these themes in regards to children being removed from their parents' place in Uyghur balaları I actually am going to take a few brief minutes through this PowerPoint presentation. Özünün medeniyetine, özünün dinine red kılışını, Patikam'nınki ideologiyene kabul kılışını ulağa ötüp bəgən. Millsap Hanım, sizin doğruladığınızı, sizin qalınızını biz okuyan. Beyond that, this has always been something that has been present and underlying in the People's Republic of China. So even though Uyghurs have faced restrictions on promised conditions of autonomy, such as mother tongue education for decades, and this is one of the other primary policies that receives a lot of rightful attention, and they've been treated with varying degrees of oppressive discrimination, both in the region and throughout China proper. This narrative of anti-extremism, when combined with some of the anti-Western trends in education that are occurring under Xi Jinping, as well as general restrictions on the increasing privatization of education in the PRC, also give us a bit of a marker, actually, that naturally Uyghurs would come into direct conflict with the Muşu işler burundan tatip bu batı, lekin Xi Jinping çıkanı kiyin eğrak boğan idi. Actually going to look at a few of the things that are involving other ethnic groups, and we'll come back to some of what I believe are some important points to highlight from the report. So next slide. Şu mektep sisteminin içinde Xılıcak çekiniş hem zulüm boğan idi. So this is the pre-primary school level of school preparation here. Daddy asked me what colors our hair. I say it's black. Mama asked me what color our eyes. I say they're black. I'm not going to read the whole thing. You can take a look at that. But one of the things that we observe from this is just this very marked intent throughout everything that's kind of been the focus as of late in a lot of the primary school targeted policies to reinforce this idea of this homogenous, not only ideologically, but also even physically, starting from a very young age with children in the PRC. So as we can imagine, this concept of kind of establishing that it's Han Chinese versus the other starts at an increasingly young age. And this is very research. So what we're observing right now is that while in the past these might have been things that were very common in the curriculum, maybe in a slightly older age in primary school, now, and especially with the expansion of these state-run facilities and quote-unquote kindergartens in the Uyghur region, there's an opportunity here for the PRC to instill this type of mentality from age 3 or younger. This also has to do with the privatization of education, because previously China parents might have a private pre-K program, but based on some of the things that I will demonstrate in the PowerPoint slides here,
Could I ask you to speak at a slightly slower pace? Sure. Aldırmayrak yapqaysınız, әгішеммелік dedi. Bu bizge qilib ketib qolgan. What are actually very recent changes regarding the view of private education in China? Yani some very ki minor steps ma'rif sistemasi haqida by the Chinese officials right now. Yani bir qancha misollarni keltirsam, Xitoydagi shaxsiy maktablarni asosan degidek taqib etyotidi hozir. Chunki Xitoy o'zining maqsadlariga yetish uchun kichik yoshdan boshlab ma'rif sistemasida şunlaşqa shaxsiy maktablarni taqidi. Men bir qancha diqqatinglarni bir qancha rasmga nim qilmoqchi, tatqizmoqchi. Bu bir xil Xitoy ma'rifining, bugungi Xitoy ma'rifininki qandaq bir sistem bilan bolalarni tarbiyalab o'qitayotganligi ko'rsatgani bo'ldi. Yana o'smir bolalarning ichida g'arbga qarshi turish ideyasini yetkazish ham maktablarda marksizm ideyasini o'tishdan sirt Xi Jinping ideologiyasi asosiy o'rinda bo'lib ketyotidi. Yani bu rejimninki nihoyatda muhim bir qismi hisoblandi. Masalan, Xitoyda maktabdagi bolalarninki chet el yoki Xitoyning bo'lmagan bayramlarni tabriklab o'tkazish ma'ni qilinadi. Ya'ni chet ellik o'qituvchilarni to'xtatib, chunki chet ellik o'quvchilar bolalarninki kallasini juydi, boshqa narsalarni o'qitadi deb qaragan. Biz bekti javob ketdi, bunun agashgan olmaydi tarjimada. At the same time, we also see that when it's convenient, they strive to use more of a racial undertone to establish who is truly Chinese, meeting in line with party values, potentially from my viewpoint or not. Next slide. This is just an interesting thing to mark on. Bu mu nayte muhim bir söhbet misalları Uygurlarga nim bo'lib atqanligi to'g'risidagi isbotlar. Bu yerdagi yozilgan o'zaro suhbatlarni ko'rsak, Jungo Kommunistik Partiyasininki o'zininki siyosatini nima uchun bundaq bir ma'rif sistemasida tarbiyalayotganligini taqdim bekrak tushunigini bo'ldi. Masalan, hozir ham Mongoliyada yurgizayotgan ana til ma'rif sistemasininki to'xtatilishimi buning cho'ng bir misollari hisoblanadi. Burun Uyg'urlarga qaratgan o siyosat hozir Mongol rayoniga ko'chyotidi. Mongoliyada saqchilar yetishmay, normal polislarniki qatoriga yani bu yo'l saqchilarini mo ishlatib tutishga yoki bu ishlarga aralashtirgan. Yani Mongoliyada mo buningdan Uyg'urlar nima ish bo'lgan bo'lsa, Mongollarga mo shunday bo'lish mumkinchiligi yuqori. Exists in the PRC because I have been asked about this before. Uyghurs have consistently utilized underground schools. We don't have a lot of specific facts or figures, but some of the interviews that I conducted with Uyghur individuals, they had children very recently that were enrolled in underground schools or homeschooling. Violation of birth policies, it means they cannot have the hukou to attend school. Many times Uyghur parents would choose to send them abroad. So we're also talking about how educational policies or lack of choice in education affects Uyghurs and targets them with this genocide. Bugünkü Xitoy ma'rifininki Uyg'ur rayonida berilayotgan bu Uyg'ur ma'rifi siyosatininki Uyg'urlarninki yo'qolishi uchun qanday cho'ng rol o'ynaydiganliklari. On that point, so I'm really sorry, but as I mentioned
Siz bek köp sözlemesiniz buldu. Çünkü sizdeki reportunuzunu yoki bizga yo'llagan maqolangizni biz ko'rib chiqdik. Men bir qancha Türk xalqlar bilan o'tkazgan suhbatlarimdagi bir qancha masalalarni ko'rsataman. Masalan, bu as a result of not having that type of educational choice and his family visiting him when they came back to the country, they were interrogated. The child was also interrogated. There were tactics used. I'm sorry if I get a bit emotional. It's very hard to remain emotionally detached when talking about these things, but he was placed in one room, his father in another room, and he was said, if you don't tell the truth about the reasons for your trip, etc., your father will be. Bir ailede atabalınki Türkiye'ye berip kelgenligi, Türkiye'ye kelgenlikin balasını ayrım öyde, dadısını ayrım öyde sot qilganligi, so'roq qilganligi, agar qizininki yoki balasınınki, dadısınınki nima uchun u yerga borganligi, kimlar bilan uchrashganligini aytib bermasa, og'ir jazolanadiganliklari. Also affect Uyghur children when they do make those choices to offer them an alternative to send them abroad. Now, under the current policies, when the parents are sent to the camps, the children can be effectively cut off. They don't have money coming in, and as is our organization has done. Hazır Türkiye'de ata-analar bilan bo'lgan munosabat uzilib qolib, o'qishga chiqqan bolalarningki iqtisodiy tarafdan qiyinchilik qoldi turganligi, nurg'unlarning ata-analarningki yo'qab ketishi, ya'ni Xitoylar tarafidan yo'q tutilish sababli ata-analar bilan yetib qolganlarni aloqa qilish mumkinchiligi bo'lmay, u bolalarning uysiz qolib, ya'ni chorasiz ham yo'laksiz qilinayotganliklari. And the mental harm that is being done to minor children as a result of these policies. Xitoyniki bundaq bir siyosati, ya'ni majburiy holda yosh o'smirlarni majburiy holda osmolatsiya qilish siyosati bolalar ham cho'nglarga bir xil mental yoki og'ir kasalliklarni keltirib chiqarayotganliklari haqida. Masalan, ata-analardan ayrilib o'qitayotgan maktablarningki ahvoli to'g'risida siz yana bizga nimalarni yetkazib bera olasiz? Bolalar o'xshamagan yoshlardagi bolalar shundoq ayrilib o'qitiladigan maktablarga yo'llanayotdi. Men aniq qilib qanchalik bolalarningki shu maktablarda o'qiyotganligini deb berolmasammi, ammo ota-onalarningki bolalarni o'z ixtiyorligi bilan u maktabga avatmayotganligini isbotlab bera olaman. Children that young, it is not something that's done in China. Amaliyotda umuman Xitoyda aytgandimi, bundaq kichik bolalarni ota-onalardan ayrim maktablarda o'qitish yo'q. Ya'ni bu Uyg'ur rayonida bo'layotgan bundaq ota-onalardan ayrilgan maktab shakli. Ya'ni meniki egillagan uchurlarimdan ko'ra eng kichik ayrib o'tib cho'ng qilayotgan bolalarniki yoki tarbiyalanayotgan bolalarniki eng kichiklarining yoshi 2-3 yoshlarda bor. Yana birisi, bu maktablar Xitoydagi yoki boshqa Xanzu o'quvchilar ishkirlarda o'qiydigan maktablarningki sistemasi, ya'ni o'qitish qurilmalari bilan jiq farqliq. Men shuni ishonchlik bilan deya olmayman, bu ya'ni Xitoyningki alohida bir maqsadiningki sabablardan bo'layotgan bo'lishi kerak. Uzun vaqt ota-onalar bilan ayirib o'qitish siyosati haqida sal uzunroq bir nim bera olamsiz? Agarda shundoq ayirib o'qitish, tarbiyalash bek uzrab ketib qolsa, buningki bolalarga ham bolalarningki kelajagiga qanday rol o'ynaydi? Agar bu bolalar keyinroq uyga qaytib kelsa, ular o'zininki yana biologik ota-onasini tona olamdi yoki ular bilan yashash bir mumkinchilik bo'la olamdi? Uyg'urlarni ham bizningki millatimiz ham bizning guruh deb tushuna olamdi? Albatta bu yana bolalarningki yosh munosabati bilan bek munosabatlik. Buni bolalar psixologlar bilan so'zlashganda taqdim yaxshi bo'ldi.
sosyal medyalarga çıkan bazı videolarga asarlangan vaqtimizda bundaq ayırıb ötüşninki balalarning o'sib yetilishida o'zining kimligini ham ota-onalar bilan bo'lgan munosabatga nihoyatda cho'ng, umuman qilib aytganda cho'ng ta'sirlarniki bo'ldiganligi ham balalarningki ya'ni kallasini juyish, aqlini juyish taraflarda ko'gini bo'ldi. Chunki masalan alayda qilib aytgan vaqtida Turkiyadagi bir kishining o'zining balasiningki naligini uqolmaganligi faqat Xitoyningki bir videosi orqali o'zining balasiningki nadiligini bilganligi bu yana bir misol bo'la oladi. Masalan 3 yoshlik u balaninki 3 yoshlik balalardan Xitoycha savol so'rab, Xitoycha javob bergizish, muallimniki doim o'xshash savollarni so'rab, balalarningki ideologiyasidagi bir xil o'zgarishni shakllantirish. Bular so'rgan savollar ham bular 3 yoshlik balalarningki aqliga to'g'ri tushmaydigan atalg'ularni ishlatib til o'rgatish bu amaliyotda bir xil nima emas, qalblashgan bir xil uslubga tushmaydi. Bu faqat Xitoyningki assimilyatsiya siyosatininki bir maqsadi. 3 yoshlik boladan so'rgan vaqtida masalan seningki ana davlating, ana mamlakating yoki qaya deb so'rasa, u balla albatta uni tushunmaydi. Davlatningki poytaxti yoki boshqa bir mis deganlarni 3 yoshlik balla uni bila olishi mumkin emas. Ammo bu yana mushundaq ayirib tarbiyalayotgan maktablarda bo'layotgan umumiy ahvollar. Biz yana mushularningki mushundaq videolar orqali bu ayirib tarbiyalash maktablarininki ahvollariga oz-to'ldan erishgan bo'layotimiz. And a lot of these we can't necessarily say they're necessarily in a boarding school facility, but if the child will repeat lines such as agarda ota-onalari shu jutda yana yenida bor ota-onalar bir xil ko'rish mumkinchilik bo'lgan bo'lish mumkin yoki ota-onalari chet elda bo'lib qolgan bolalar bo'lgan bo'lsa, u bolalarningki o'zgarishida nihoyatda cho'ng rol o'ynaydi bundaq tarbiyalash maktablarininki. Siz deganingizdek bu balalarningki bundaq maktablarga ixtiyorligidan emas, majburiy aktivitetlariganligini ham buningki Xitoyningki maqsadlik holda xitoylashtirish ham o'ziningki madaniyatini o'rgatishga maqsad qilganligi maqsad, ya'ni keyingi vaqtlarda balalar cho'ng'o'g'a vaqtida balalarningki uyg'urligini unutqizish maqsad qilganligini aytdingiz. Ya'ni mushundaq Uyg'urlarni majburiy holda bu maktablarning asosiy maqsadi Uyg'urlarni majburiy assimilyatsiya qilish plani ham partiyaningki maqsadini asos qilish uchun shunday qilingan. Siz menga o'zingizningki tadqiqotiga qandaq tadqiqot uchun keraklik bo'lgan materiallarni nereden topganligingizni yoki qandaq tadqiqot olib borganligini aytib bera olamsiz? Turkiyadan topdingizmi yoki munosabat o'tkazingizmi? Qandaq erishdingiz? Men asosan bularni ko'p qilgan intervyularim nurg'un odamlar bilan yoki o'zlarining bolalarini yutaganlarni, bolalarini yutirib qo'yganlar yoki olib ketganlarningki intervyularim va bundan boshqa sosyal medialardagi nurg'un videolarni jiq tadqiq qilish orqali shu asosdagi mulohazalarimni asos qildim. Bir qancha isbotlarni siz Turkiyadagi bir oilalardan avatib bergan videolardan oldingiz, shundaqmi? Ya'ni qanchalik odamlarni ya'ni siz ziyorat qila oldingiz? Men taxminan 200 dan oshiq oilani ziyorat qildim Turkiyadan. Sizce Turkiyada yoki boshqa yerdagi Uyg'urlardan qanchalik o'ziningki balchaqlarining nadligini uqmay yashayotdi hozir? Buni aniq deb bermayman, ammo men
Hiç olmaganda ben 5 aileni bilaman. Men söhbetleşkenlerninki içinde elbette bunu təqdim köprək tədqiqlik tekşiriş gerek. Men bunun işlemenki bundaq ahvallar naiti köp. Bugün mekteplardaki şu ayrı etilgen mekteplardaki o'qituvchilarning ko'p qismi Xitoylar, Xanzular, shundaqmi? Meningki ko'rgan ba'zi videolarimda Uyg'urlarni ko'rdim, ammo ularniki o'tayotgan darsda cho'qim Xitoy tilida dars o'riladi, ammo umuman qilib aytganda Xitoy o'qituvchilar asos bu yana bir qitim yana mandaq chiqib aytgan vaqtda bu maktablardagi ko'plari bir xillik yetimxon maktablar deb tushunsak bo'lamdi, chunki ota-onalari yig'ib olish kamplarida bo'lganligi uchun bu to'g'risida men nihoyatda ko'p o'ylandim va tadqiqotlarni qildim, chunki umumiy ahvollar shuning asosan, ammo men yana bir qadam ilgarilagan holda buni tadqiq qilish kerak, ammo men bu tarafda hozir nihoyatda ko'p uchurlarga erishamayman. Ko'p uchurlarga erish mumkinchiligim yo'q. Siz shu ayrilib tarbiyalash maktablaridagi, ayirib tarbiyalash maktablaridagi bu bolalarningki maktabninki ahvolini yoki bolalarni yetib qo'yadigan tamoqlar taraflardagi uchurlaringiz bormi? Chunki buni bilmek biroz tez, chunki bundaq maktablarninki tomlarinimi nihoyatda simliq tikanlik simlar bilan qoplangan maktab tomlarining ichida men shundaq tushundira olmaymanki, buni haliqi eng to'van darajalik bir xil maktab alaydilikleri bo'lgan bo'lishmi ichidagi o jo'zbandan o'rindiq tamoq yemeklar tarafda nihoyatda eng to'van darajadagi deb qarayman. Xitoydagi umuman qilib aytgan vaqtida masalanga yeslilarda yoki maktablardagi, ya'ni ichkirdagi maktablar bilan solishtirganda nihoyatda to'van darajalik ahvol deb qarayman. Meningki ko'g'inimdan ko'ra qaraganda bir maktabda darajadan tashqari ko'p o'quvchilar bor. Bu balla hammasi asosan degidek mecburi holda ota-onalardan ayirib o'tilgan. Bu balalarninki maktabda jazolanganligini bilamsiz. Masalanga Uyg'urcha qilganligi yoki Uyg'ur madaniyatini ko'rsatganligi uchun bundaq hadislar buningdan burunmi nihoyatda ko'p uchurlarni hukuman 2004-2005 yillardami o'qituvchilarninki Uyg'ur tilida yoki Uyg'ur urf-odatlari bu kiyim-kechaklari bilan ko'ringan o'quvchilarga muallimlarninki bir xil kamsitish xarakterida muomala qilganliklarini anglaydiq ham bilatdim. Bir qancha men ko'rgan videolarga asoslangan vaqtida shundaq bularni balalarni shu Uyg'urcha qilganligi uchun jazolandi. Ular majburiy Xitoy tilida gap qilish kerak, agar Xanzu tilida gap qilmagan vaqtida jazolandi. Bu aşı maktablarninki bir qonuni hamda aşı balalar cho'qim Xitoy tilida gap qilish kerak ichida. Bu aşı Xitoy ma'rif sistemasiningki bir xil shakli. Masalan, ikki xil maktab to'g'ri so'zlashdik. Birisi ayirib tarbiyalash maktablari bilan bu yetimxonlar maktablariniki farqlar to'g'risida qandaq farq bormi o'zaro bir-birisida
Mençe bularning hech qandaq meningcha men bularni farqli deb qarmayman. Bu ikkisi amaliyotda o'xshash xarakterni olgan. Bu albatta meningki shaxsiy tushuncham. Men ishonamanki hech qandaq bir o'qituvchi ota-ona bundaq maktabga o'zining balalarini ixtiyorlik bilan avatib bermaydi. Shunglashqa bu xarakteri tarafda o'xshash. Masalan, yetimxonalar deganda ota-onalari yo'q balalarningki maktabi degan bo'lgan bo'ldi. Ammo ota-onalari ba turib yoki ota-onalari shu kamplar kirib ketganligi uchun bu balalar shu yerga kelganmi? Buningki men cho'qim aniq deb bilmayman. Cho'qim ota-onalarininki kamplardimi yoki undaq emasmi? Bu to'g'risida men jiqqa uchurlarni berolmayman. Mening tekshirishlarimdan ko'ra Xitoylar o'zininki bundaq alayda maktablarni ko'p ballarda bizga ayirib tarbiyalash maktablari degan nom bilan bizga tushundirdi. Sen berib ko'rgan uchratgan mushu maktablar hamma asosan nazorat kamera nazorati ostida ham tikanlik simlarningki tikanlik simlar bilan quralgan bir xil maktablarni ko'rdingiz, shundaqmi? Umuman qilib aytgan vaqtida shundaq yolg'iz nima deb emas, bu rayonda emas, butun Xitoydagi maktablar asosan degidek shundaq kamera, ya'ni nazoratlik kameralarningki ostida bo'ladi. Mush ota-onalardan ayirib tarbiyalash bu maktablardagi bolalar Eid bayramlarda o'zlarininki uyiga berish mumkinchiligi bormi? Bu haqda bizningki ko'p uchurlarimiz yo'q. Men bu haqda sizga ham jiq deb bilmayman, chunki ba'zi bolalarninki ota-onalari cho'qim kamplarda bo'lgan bo'lishi mumkin. Ba'zi tuqqanlari sirtda bolalarninki yoki ota-onalari yoki tuqqanlari kampga ketmaganlarning shundaq mumkinchiliklari bo'lgan bo'lishi mumkin. Men yana bir savolni so'ramoqchi. Mushundaq ayirib tarbiyalash maktablari yolg'iz Xinjiangda ham ko'paydimi yoki Xitoyning boshqa yerlaridan ko'payotamdi? Bu yolg'iz mushu rayonda ko'p, mushu rayonda ko'paydi. Men shuni ishonamanki, Uyg'urlar bugun yuzlanayotgan bu hodisa maqsadlik olib berayotgan, maqsadlik olib berayotgan hodisa deb qarayman. Chunki nihoyatda ko'p odamlar bu concentration campga nim qilib o'tganligi uchun, yo'lga o'tilganligi uchun shundaq bir hodisa kelib chiqqan. Sen masalanki ota-onalari boshqa yurtlarga yo'lga o'tilib, bolalari o'zi tug'ilgan yurtlarda qolib qolgan bir ahvollarni uchratdingmi? Men shundaq tadqiqotni qilib ko'rgandim. Masalan, ba'zilarningki ota-onalari shu yurtga kelib, bolalari boshqa yurtlarda maktabga bordigan yoki ota-onalari boshqa yurtlarga yo'tkilib o'tilib, bolalari asli yurtida qoldigan ahvollarni men uchratdim, men intervyularda qildim ularni. Albatta, Xitoy hukumati bundaqni nihoyat ko'p qilyotdi, bundaq ishlarni. Balla huquqlari qonuniga Xitoylar imzo qo'ygan. Balla o'zlarininki o'z tili, o'z madaniyati, o'z ota-onalaridan ayirib o'tish bu bir xil mushu cho'ng xalqaro qonunga xilof. Buni Xitoylar qanday tushuntirish qilyapti hozir? Xitoylar bugun buni nihoyat kuchli tashviq qilib, o'zininki yoki partiyaninki
təşviqatının asası bir qurumı küsübtüdü köstüb, Uygurlarınki naytı xoşal yaşayatqanlığını, quslu oynab, muzikalarını çelib, naqşusullar bilan naytı xoşal yaşayatqanlığını köstüş arqılıq özünün bu qılmışlarını yushirishga tirishyapti. Amaliyotda ularning tashviqotidagidek bundaq bir naqsh usullar bilan xo'shal yashayotgan buning hammasi yolg'on. Yani bir tarafda bular Uyg'urlar ushlaynayotdi, o'zlarining musiqalarini chayotdi degan, o'zining madaniyati bor deganni ko'rsatgan bilan amaliyotda bular yo'qtilib o'tilyapti. Education Ministry, again, anything that's drafted by them does have to go through the People's Congress for approval and before being drafted into law. Meningcha bu xalq qurultiyi cho'qim oldida shundaq o'zgartish bo'lishdan burun xalq qurultiyiga tushish kerak, xalq qurultiyi markaziy hukumat deyish kerak, shundaq o'zgartish bo'lish kerakdi. Ammo Xitoyda bu bosqichlarning hech qaysi yo'q. Sen bir qancha reportlar bizga bergan uchurlarlik yo'llagan maqolangda ko'p yerlarda tuvan darajalik madaniyat yoki tuvan darajalik kultur degan atalg'ini ishlatibsa, yoki Uyg'urlar yoki turkiy xalqlarningki madaniyatini mushundaq tuvan ko'rib turib yozganligi haqida shundaq Western social media platforms to call Uyghur women baby making machines. Masalan, Xitoylar o'zlarininki tashviqotida bo'pmi g'arb medialarga Uyg'ur ayollari faqat bal tug'adigan mashina degandek so'zlarni ishlatadi. Can we have the terms, please? Can you mention what they are? Yes, so baby making machines being bal tug'adigan mashina bu ideologiya tarafdan bir xil kasallik, bular tuvan darajalik insonlar. Those are some of the large ones. Bekrak cho'ng qilib aytgan vaqtida naturally to the Uyghur group. Uyg'urlar asosan qilib aytgan vaqtida terrorist guruh degandek atalg'ular bilan bu so'zliklar Xitoylar ko'p ishlatadigan kamsitish xarakterlik atalg'ular. Siz bolalarninki yoki shu vatandagi yani Şinjan'daki ma'rif sistemasininki süpti to'g'risida so'zlab bera olamsiz? Masalan, bolalar Xi Jinpingni cho'ng dadam degandek atalg'ular bilan naqshlarni aytib, CCPni yani Jungo Kommunistik partiyasi bizning oilamiz degandek shuarlarni asos qilamdi. Shundoq yani Xi Jinpingninki ideyasi, Xi Jinpingninki tushi degandek bu ideologiya asosida berayotgan bir xil ma'rif sistemasi masalan qilib aytgan vaqtida masalan dinninki roli haqida o'tayotgan darsliklarda bu bekrak ko'rildi. Ya'ni buni Xitoyninki madaniyat inqilobidimi bekrak darajadagi bir xil holatninki balığını ko'rilishga bo'ladi. Yani Xi Jinping o'zininki huquqni markazlashtirishni mo'zdingdimi bekrak yuqori darajaga chiqdi. Men oxirgi bir savolimni so'rasam, Solaqda yoki kampdagi odamlarninki, qucholangan odamlarninki Xi Jinpingni maqtaydigan, ulug'laydigan naqshlarni aytidi deb anglab keldik. Mushularmi ma'rif sistemasida o'xshash aytamdi. Shundoq. Bu asosan degidek o'xshash desak bo'ladi. Ham shu o'smirlardan tortib shu kamplarga bo'lgan hammasida o'xshash bir xil xarakterlik naqshlar aytiladi. Sizningki bizga bergan xabarlaringiz uchun ko'p rahmat. Men
Masalan, vatan söyish xarakterlik ma'rif to'g'risida so'ramoqchi. Men sizningki yozganlaringizni yozganingizdan bundaq vatan söyish ma'rifininki yeslilardimu ham yeslilardan tortib boshlab mengayotgan bo'layotgan bir xil ahvolning amaliyotda Xitoyninki berayotgan bundaq vatanparvarlik ma'rif qurilmasi dunyoning boshqa mamlakatlaridami mushundaq bir ma'rif sistemlari, tarbiyalash sistemlari bor. Masalan, Avstraliya, Angliyalardami mushundaq ahvol vatanparvarlik ma'rifsimi bor. Xitoyning bilan bularning farqi nima? Nayt yaxshi bir savol bo'ldi. Men bir narsa siz yaxshi bir so'radingiz. Buni biz bundaq vatanparvarlik albatta bu yomon narsa emas, ammo Xitoyning kelib berayotgan bu vatanparvarlik ma'rif sistemasi boshqacharak holatdagi boshqacha bir xil yoki aygo degan bu xil davlatni so'yish degan bundaq so'z o'xshashlam davlatni so'yishdan bekrak partiyani so'yishga bekrak yaqinroq bo'ladi. Çünkü Xitoyninki davlat sistemasi bir xil normal sistema emas. Çünkü bu Cumhur Komünistik Partiyasi o'zining davlat sistemasini partiya sistemasi bilan birlashtirib, partiyaning maqsadini davlatning maqsadiga qo'ygan bo'ldi. Bu yerda yana bir narsani qilsak, nima uchun Uyg'urlarni bu yerda misol qilib so'zlaymiz degan vaqtida Uyg'urlarningki boshqa Xitoylarga selishtirganda o'xshamaydigan bir xil tushunchasi bor. Shunlashqa bu tushunchisini o'zgartish, vatan so'yish xarakterini yetishtirish orqali Uyg'urligini unutqizish maqsadga yetishni asos qilgan deb tushunsak bo'ladi. Mening ikkinchi savolim qo'sh til siyosati haqida, qo'sh til ma'rif siyosati haqida. 2007 yillardagi bir qancha tadqiqotlaringizni so'zlashga to'g'ri keldi. Shu vaqtdagi 2005-2007 yillargacha din boshlab bo'lgan bu qo'sh tillik ma'rif sistemasining haqida yozilgan sizning bu maqolangiz. Ya'ni Xitoylar shu vaqtlardan boshlab bu qo'sh tillik sistemasini manganligi haqida yozgandingiz. Mush to'g'risida bir yana aniqlanmagan bo'lgan bo'lsangiz, siz shu vaqt bilan hozirgi mushu eng yaqinqi zamonda bo'lgan til Xitoyning til siyosati bilan shuni selishtirib, ya'ni ma'rifda bo'layotgan bu sistemasini bir aniq bir tushundirish bersangiz, yana shu qo'sh tillik ma'rif bilan hozirgi yashlilarda bo'layotgan ma'rif sistemalari haqida yana bir tushuncha bergan bo'lsangiz, mushu ikki davrda 2005-2007 yillardagi bilan hozirgi ahvol, hozirgi bu qo'sh tillik ma'rif sistem siyosatininki farqlarini bir tushundirish bergan bo'lsangiz. Feeling confident about doing research in this region for fear of getting labelled. So I'm just trying to understand the development of policy over this. Men bilmoqchi bo'lganim mushu davrlarningki qo'sh ona tillik
til ma'rifininki jarayonini bilish maqsad qilib so'rayapman bu savolni. Ya'ni bu qo'sh tillik siyosatninki, ma'rif siyosatininki, ya'ni taxminan 18 yildek mushundaq bir jarayondagi taraqqiyot ahvolini ya'ni bir tushuntirib bergan bo'lsangiz. Ben mümkün kadar tushuntirishga tirishman. Ehtimal mendan bekrak yaxshi tushuntiradigan odam bo'lish kerak edi. 2004-yillarda mushundaq qo'sh til ma'rif sistemasi kuchayishga boshladi. Bu amaliyotda qo'sh til bo'lib qolmasdan Xitoy tilini, Xanzo tilini asas qilish maqsad qilinganligi to'g'risida jiq quchurlar ham xabarlar bo'lgan. Masalan, maktablarda bu rayonda bo'lsin yoki butun Jungoda bo'lsin, har qanday tilga qilgan vaqtida ma'rif sistemasida cho'qim Mandarin yoki Putonghua Beijing talaffuzida so'zlashni talab qilib kelgan. Bu Xi Jinping davridan keyin bekrak ta'kidlangan masalaga aylandi. Yana birisi yerlik hukumatlarninki o'zininki xarakterli ahvoliga asosan bu siyosatlarni o'z xohishi bo'yicha kuchlantirish yoki bekrak bir xil siyosiy sistemada olib ketayotganligi bizga aniq. Ya'ni bu qo'sh tillik ma'rif sistemasiningki bultudan boshlab Mongoliya, ichki Mongoliyaga ko'chishimi bizga bizning ko'rishimizcha, chunki ular ya'ni Şinjan'da bo'lgan shu ahvolni bilganligi uchun Mongol atanlar darhol o'rnidan turib bundaq ma'rif sistemasiga qarshi namoyishlarda bo'ldi. Men ehtimol bundan ko'proq ismlar yoki misollar bilan tushuntirib keta olishim natayin, ammo bu shu xalqlarningki ma'rif huquqlariga qilingan cho'ng bir xil hujum. Vaqtimiz az qoldi. Shunga mumkin qadar qisqaroq savol so'rasanglar, javobim qisqaroq bo'lgan bo'lsa. Qisqa 3 savol so'rayman. Meningcha, shu ota-onalardan ayrilib yoki ayirib tarbiyalash maktablaridagi bolalarningki psixologiya tarafdan jiq ta'siriga uchragan bo'lishi ehtimol yuqori bo'lishi kerak. Ikkinchisi, bolalar o'zining o'ynaydigan bir vaqti bormi shu maktablarda yoki ertagandan kechgacha o'rganishlar bo'lamdi? Uchinchisi, ularningki tamoqlarda qandaq bir mumkinchilik bor? Tamoq yeyishlarda yaxshimi, qandaq? Yani bu balla Xi Jinping ideyasi ham partiyaninki propagandasidan boshqa narsalarni o'rganamdi. Men mush savollarga yaxshi javob berishga tirishaman. Buningda menda nihoyatda ko'p uchurlar yo'q, ammo balla o'ynamdi deb so'rasangiz, o'ynash mumkinchilik bormi desangiz, men maktabning ichida bek ko'p o'ynaydigan narsalarni ko'rdim. Hech bo'lmasa, men tik-tak top o'ynaydigan ustalning borligini ko'rdim. Chunki men bu yerlarga berib o'zim shaxsiy berib ko'p tashviqot qilmaganligim uchun jiq javob beramayman. Xi Jinping ideyasini o'rgatish kelsak, meningcha yangi ma'rif naziri buni alayda ta'kidlagan.
men ishonaman bu bolalarga boshqa narsalarni o'tish mumkin, ammo Xi Jinping ideyasi eng asosli maqsad. Masalan, sirtdagi Xitoy bolalari bilan, ya Xanzhou bolalari bilan Uyg'urlarni selishtirganda, albatta buning farqi nihoyatda cho'ng. Ularning ma'rif sistemasi bilan. Xitoyningki o'xshamga rayonlardagi siyosiy sabablar, siyosiy rayonlarga asosan bu ma'rif sistemasi nihoyatda farqli. Hamda tamoq to'g'risida-chu deb so'ragan, tamoqda bu qandaq tamoqlarni berdiganligida men jiq uchurlarim albatta buningda ham yo'q, ammo videolarning ko'rgan vaqtida bu tamoqlari nihoyatda bek oddiy, ammo bularning psixologik taraflaridimi men ko'p birim demayman, ammo u bolalarni nihoyat ko'p psixologik besimlarga uchrayapti deb qarayman. Thank you very much. Ko'p rahmat. Our next witness, Mr. Chairman, is Mr. Darren Byler. Tuanda Darren Byler'ning guvallig'iga o'tamiz. The witness, Dr. Byler, is an incoming assistant Dr. Darren Byler, Simon Fraser University in Vancouver, Vancouver British University'ning Xitoy va O'rta Osiyo tadqiqoti bo'yicha tadqiqotchi, ham Uyg'ur rayoniga munosabatlik ikki doktorat nimasi bor, ham Uyg'urlar to'g'risida yozilgan bir qancha kitoblari ham bor. Masalanki Xitoyningki kampda qo'llangan yuqori darajalik yoki aqlliq texnikalari degan to'g'risidagi kitoblari 2011-yildan boshlab Uyg'urlarning ustida tadqiqotlarni olib borgan, bu 11 oy shu tarafda turib ko'proq tadqiqotlarni qilgan. Bu yaqinqi davrlarda vaqtlarda taqdim o'ziningki, ya'ni tadqiqot maqsadini mushu rayonga markazlashtirgan. 2009-yildan boshlab bo'layotgan bu millatlar o'rtasidagi to'qinishlar to'g'risida olib borgan tadqiqotlarimi nihoyatda ko'p, ham Xitoylarningki ko'payishi ham assimilyatsiya qilish siyosatlari haqida olib borgan tadqiqotlarimi ko'z ko'rinarli. Uyg'ur bolalarning ota-onalaridan ayrilib o'tishi va concentration camplar haqida, yana ham Uyg'urlarning uyiga Xitoy tuqqanlarni o'rnalashtirish qatorliqlarda nihoyatda ko'p tadqiqotlarni olib borgan. Bu bir xil kolonialistik, mustamlika siyosat ekanligi to'g'risida ifoda maqolalarni yozgan. 6-oydagi sizningki bizga bergan guvohliklaringiz ko'p rahmat. Bu qatim kelganligimiz uchun ko'p rahmat aytaman. Sizning eng yaqinqi o'zingizning tadqiqotlarni bizga yana tunishtirgan bo'lsangiz, yana 6-oydan keyin qanday natijalarga erishgan bo'lsangiz, rahmat sizlarga. Men qaytadan bu yerda bo'lganligimdan nihoyatda xursandman. Men qisqartib o'zimningki tadqiqotlarni o'tkazib o'tay. Masalan, millatlarni birlashtirish bu siyosatininki David Tobin niki analizlariga qaragan vaqtida maktablarning o'tildigan darsliklarning tekstlari ustida bo'lgan tadqiqoti ham ma'riflardagi ma'rif sistemasidagi o'zgarishlar, 2009dan keyingi cho'ng o'zgarishlar qatorliq taraflardagi bu tadqiqotlarni ham that is connected to the Chinese nation, Chinese national civilization. Muşulardan hem onundan başka Xitaylarda bo'layotgan sosyal darwinizmi hem Xitaylarninki yeni siyasetlarininki
hem ularninki Xitoycha tushunish, Xitoy millatlarning bugungi kundagi, ya'ni ikkinchi avlod millatlar deydigan yangiliklar to'g'risidagi tadqiqotlarim. Ya'ni Xitoy davlati puhrasi bo'lish, yangi puhra bo'lish deganga o'xshash tadqiqotlar ham Janubiy Amerika, ya'ni Amerika qit'asidagi ba'zi siyosat, ma'rif siyosatlari ham bilan shu Xitoydagi bo'layotgan ma'rif sistemasini selishtirish, Uyg'urninki kimligi, qozoqlarninki kimligi qatarliq yangi tadqiqotlarda bo'layotganligi. 2017 yildan keyin Xitoy 19 mingdan jiq yangidan o'qituvchi qabul qilganligi, yangi xizmat qabul qilish tashviqotlarda Şinjan'a kelib o'qituvchi bo'lishga chaqirayotganligi, ammo bu o'qituvchilik bo'lishninki oldingi sharti cho'qim siyosiy ko'rinishi bo'lmasligi, mumkin qadar ana tili Xitoy tili bo'lganlarni taklif qilayotganliklari, undan boshqa diniy faoliyatlarda bo'lmaydigan ko'rinishi bo'lishlar. O'qituvchilar mushundaqlarni o'qituvchilarga taklif qilish. Meniki bir qancha intervyularim yoki muallimlar bolalarning o'qituvchilarini intervyu qilish jarayonida Uyg'ur o'qituvchilarni bir tarafda qilib qoldiganligi yoki bo'lmasa Uyg'ur o'qituvchilarningki faqat bu Xitoy o'qituvchilarininki assistansi yoki yordamchisi sifatida qabul qilinganliklari. Bulardan men shuni his qildimki, mushu oz sonliq millat bolalarininki ma'rif sistemasida cho'ng bo'lgan vaqtida bo'pmi mushu ota-onalardan ayirib tarbiyalayotgan bu maktab siyosatlari ham qancha uzun bo'lganliklari, bu maktabda o'qitish davrininki bekrak qiziqishini qo'zg'aydigan ekan. Sizni anglamoq sal tez bo'layotdi, tushunolmayapmiz. Mumkin bo'lsa mikrofondan sal nariroq turib yoki biroz bo'shliqda turib, yuqori ovoz bilan gap qilgan bo'lsangiz yaxshi bo'ladi. Gapingizni yaxshi tushunolmayapmiz. Men qancha yuqoriroq, yaxshi aniqroq so'zlay olsam, shuncha aniq so'zlashga tirishayapmiz. Men demoqchi o'g'lim, maktab sistemasi maktab sistemasida qo'sh tillik kitaplarda, ya'ni ma'rif kitob o'tiladigan bundaq kitoblarda normalda Shuangyu yoki qo'sh tillik darsliklar degan nom bilan olib ketilyotdi, ammo bu maktablarda qo'sh til deyilgandan ko'ra, masalan, yolg'iz qozoq Uyg'ur o'qituvchilar qaraganda Xitoy o'qituvchilar asos, nihoyatda ko'p qismi Xitoy o'qituvchilar.
Hem şu ata-analar ayırıp o'qitish maktablaridagi bolalar asosan ata-analari kampga yo'llaytilgan yoki turmushga kirib ketilgan yolg'iz qolgan bolalar normal asosan qilib aytgan vaqtida Manuals say very clearly that the families are not to practice Islam. That's one of the things that they're observing. Yana birisi masalan tuqqanlar siyosatida şu tuqqan Xitoylar Uyg'urlarni uyga borgan vaqtida bularningki diniy faoliyatlar bo'lmayotganligi, bolalari bilan oilasida balchaqlar bilan Xitoycha so'zlayotganligi qatorliqlarga bir xil kuzatuvchilik rolini o'ynab bordi. Yana birisi Uyg'urlarningki to'y yoki bo'lmasa o'lim yetim ishlarda yani yeni siyaset boyunca bo'layotgan bo'lishini resmi deymiz, kuzatish. The third thing I look at in the report is a white paper from the State Council Information Office. Yana birisi bu yana bir hüccet, aktaşlık hüccet doğrusunda bununda Uygurlarning tarixini qayta yozish, Uyg'ur madaniyatini qayta tunushtirish, İslam amaliyotda Uyg'urlarningki dini emas. Bu dünyanın başka yerlerdeki İslam'ı yani civilization'ga yoki medeniyetga qarshi bir xil holat degandek tashviqotlarni qilish asosli maqsadi Uyg'urlarni o'zi yashayotgan urf odatlardan ayirib tarbiyalash bo'pmi o'ziniki qadimdan kelayotgan o'lim yetim ishlari yoki yerlik qo'yish degandek mushtaraflarda jiq yeni holatni shakllantirish. Maktabda o'tilgan darsliklarda nayt ko'p yeni ideyalar darslik qilib qo'llanayotdi. Bu narsalarning hammasini men sizlarga yo'llagan maqolamda yozib aytdim. Shuningdek qisqa savolinglar va so'rasanglar bo'ldi. Xitoylarningki kuchayishi ham ko'plab ko'chib kelishi Xi Jinping davrida bakrak ko'p bo'lganligini eskartibsiz. Siz hozir shu millatlar birlashtirilish, millatlar birligi to'g'risida siz qanday yeni bir aniqlab berasiz bizga? Maslanga bu tip Xi Jinping davrida bu Uyg'urlarga yurgizgan bu xil siyosatniki biz oldingi guvohchiligimizdek bu Uyg'urlardan eshib hozir Mo'ng'ullarga o'tdi. Men shuni ishonchli bilan deya olamanki, bu Xi Jinpingninki uzun muddatlik bir xil plani. Bu masalan bu 19 mingdan oshiq yangi o'qituvchini qabul qilishninki o'zimi bu ko'p bir iqtisodiy nima sayotganligini tushunishga bo'ldi, mablag' sayotganligini, ya'ni mush ma'rif sistemasiga. İkinci savolim millatlarni birlashtirish siyosatida Xitoyninki mustamlika siyosatininki bir qismi bo'lib, bu butunlay assimilyatsiya qilish ham Uyg'urlarninki nüfusini tuvallatish maqsad qilinganligini yozibsiz. Bu Uyg'urlarning ustida yurgizayotgan bu rejimininki yoki siyosatininki sizningki bizga bildirmoqchi bo'lganingiz
bu Xitoy siyosatida Uyg'urlarni butunlay assimilyatsiya qilish asosan maqsad qilinganligi to'g'risida yozibsiz. Bu to'g'risida aniqlama bergan bo'lsangiz. Well, I mean, total assimilation is a violent process. Chunki umuman assimilyatsiya qilish bu bir xil jinoyat. Ota-onalarni, bolalarni ota-onalardan ayirib o'tish yoki bir xil millatdan yana bir xil millatga aylanib ketishmi, nihoyat ko'p odamlarni kamplarga solashmi, ham Xitoylarni uylarga avatib birga yashash siyosatlarimi, mushularning hammasi It's not dissimilar from other settler colonial projects. Yana shu assimilyatsiya qilish siyosati bir xil bo'lganligi uchun buni bir mustamlikka qilingan mamlakatda mustamlikka qilish siyosati deb qarasak bo'ldi. Bu yolg'iz bu assimilyatsiya qilish yoki mustamlik siyosati bo'lib qolmasdan bu bir yo'qotish xarakterlik, genosid xarakterlik deb tushundirsak bo'ldi deb tushunaman. To'g'ri, yaxshi javob berdingiz. Mening yana boshqa savolim yo'q. Boshqalarning savoliga javob bersangiz. Sizningki bizga bergan uchuringizda Maorong'ninki bir qancha misollarni keltirgansiz. Siz bizga tadqiqotchilar, yana Maorong'ga o'xshash tadqiqotchilarninki siyosat ishlab siyosiy yurgizuvchilarga bo'lgan qanday ta'sir qildiganliklarini ta'sirini so'zlab bergan bo'lsangiz. Maorong bo'lsa, u ichki Osiyo yoki Markaziy Osiyo tadqiqotida mashhur bir tadqiqotchi. Bu Mongol va Uyg'ur rayonlariga u by emphasizing Chinese language education and de-emphasizing ethnic difference, he felt like he was opening up China to the he and Hu Lianhe and Hu Angong were the sort of the three main figures in this new framing of ethnic policy are influential in that they work in central universities and they're quite connected to the Communist Party. It's not entirely clear to me. Nurg'un Xitoydagi tadqiqotchilar Xitoy ya'ni Jungo Kommunist Partiyasi bilan bevosita bek munosabatlik ham shularningki ma'rif sistemasi uchun tadqiq qilganlar. Bularningki o'zaro bo'layotgan munoziralari nihoyatda kengri. Bupmu Shi'ninki rahbarligidagi bu ahvolda bundaq akademik tadqiqotlar bilan bu siyosiy maqsadlar bir-biriga giralashib ketgan bo'lgan. Extinction of Uyghur identity. Uyg'urlarninki kimligininki yo'qolib ketishi degan so'zni because of course the thing that we are as a tribunal tasked with is considering whether amongst other things genocide has been committed. Uyg'urlarni bir xil genocide qilish degan bir xil atalg'iga o'zgarsak, what does destruction look like in 10 or 20 sizce keldigan 10-20 yil ichida mush rayonda bo'ldigan o'zgarishlar qanday bo'lishi mumkin? Odamlar ehtimol sifat tarafda o'xshash ko'p o'zgarib ketmasligi mumkin, ammo the perpetration of Article 2A of the Convention, but it did involve. Yani bu what would it look like if
hayat qağanları yoki ko'chada ketayotgan Urumchida bo'lsin, nada bo'lsin, ko'chalarda ketayotgan odamlarningki xarakteri yoki ko'rinish tarafda qanday bir o'zgarishlar bo'lishi mumkin? That term because that's the term that's used in the text, and I think it helps understand the thinking logics. What would this look like in 10 to 20 years? 10-20 yilda qanday o'zgarishlar bo'ldi deyilsa, masalan, bu oilasidan ayirib tarbiyalash siyosatida nəhayət köp ösmür balalar öz ata-analardan ayrılıb tərbiyələnib mariflarda buluvatıdı, məktəblərdə. Bu özününki mədəniyyətindən ayrılıb tərbiyələş bu balalar özlərinin kimligini yoki özünün milli kimligini yoxutub, yəni özlərinin mədəniyyətini bilməydigan bir xil halət, kimligini bilməydigan bir xil halət şəkilləndi. Bundaq ayrıvitılışdan kep çıqqan bir xil trauma yoki balalarda qep qalğan bir xil qorqunuş, alayda bir xil ko'rinishni shakllantirishi mumkin. Bu xil qo'rqinchli xarakteri u vaqtlarda ko'chalarda ko'rinish qanday bo'lishini aniq deb beramiz-ammo hozirlam mushundaq ayirib tarbiyalash, mushu madaniyatni o'zgartirish siyosati oilalarda nurg'unlagan bir xil qo'rqinchni shakllantirayotganligini ko'rib olishga bo'ladi. Men aniq qilib ayta olamanki, bu jamiyat nihoyatda cho'ng bir ojizlashish yoki zaiflashish shakllandi. The objective for the Chinese authorities to be a single nation race. Siz masalan umuman qilib aytganda Jungo jamiyatida yolg'iz bir millat bo'lish siyosatini to'g'risida so'zlabdingiz. Mushuni bekrak tushuntirib bo'lgan bo'lsangiz, siz nimishga bundaq butun Xitoy bir millat shakllanadi deb qaraysiz? Masalan, Xitoyninki hozirgi davlat tushunchisida hammasi zamonaviy bir xil millat shakllanish, imperialistik bir xil davlat qurilish, bu xil ideologiyasi kelajakdagi millatning kelajagi Xitoyning tushi yoki Xitoyning kelajak xiyoli ham xalqarodagi Xitoyninki o'rni siyosiy, iqtisodiy o'rniniki yuqori bo'lish ideologiyasiniki mushundaq yuz berayotgan ham Uyg'urlar rayonida bo'layotgan bu siyosatlardan ko'ra Uyg'urlarninki nufusi kamsitilishi, ham nufusninki tuvan yo'qolishi, Uyg'urlarni ichki o'riklarga yo'tkash, and so if you have this new subject population that can be put to work at a mass scale, particularly in textiles, that's a way of sort of keeping manufacturing close to home. So there's a pragmatic economic bu Xitoyninki yana bir iqtisodiy maqsadlarga yetish uchun olib berayotgan bir xil siyosat bo'lganligi uchun men shunday deb qaradim. Mening oxirgi savolim previous evidence about the inability of Uyghurs to cross borders to leave either the region or the country, and we've also had a good deal of evidence about surveillance equipment, fear. Uyg'urlarningki o'z tuprog'idagi hozirgi amaliy yuzlanayotgan hayotiningki bir ochiq turma ekanligini siz shundoq deb qaramsiz? Albatta shundoq. Bu rayonda bo'layotgan sistema men shundoq deb qarayman. Yana birisi Uyg'urlar har qanday bir xil bir ruxsatsiz hech qanday bir yerga midirolmaydi. Jutlarimi o'ttirsida tekshirish punktlari bor.
Bu yerda masalanga nayt ko'p masalanga har xil kuzatish kameralari yoki bo'lmasa ko'z pardalarini rasm qilish dedigandek nurg'un tekshirish bosqichlaridan o'tib bir o'rindan yana bir o'ringa boradigan bir xil kontrol qilish sistemasi bor. Adamlarningki telefonlari bo'lsin yoki har qanday shaxsiyatli yoki mashinalar bo'lsin hamma narsalarni hukumat tekshirib ya'ni kontrol qilib turdi. Bu Xitoyningki bir tinch shahar qurish shuari ostida bexatar shahar qurish siyosati ostida bo'layotgan bir xil yurgizayotgan siyosatlari. Bularningki masalan odamningki yuzlarini yuz orqali ko'rinish orqali boshqa deymiz tonish yuzlarini tonish qatorliq nurg'unlagan yuqori texnologiyalar orqali boshqarilayotgan bir rayon bu. Mundaq chiqib aytgan vaqtida hukumat bu yerda yashayotgan xalqninki hammasini amaliyotda ya'ni kuzatib turibdi, ko'rib turibdi hamma odamni. Shunglashqa biz buni shunglash bir xil ochiq bir turmaga o'xshatsak bo'ladi. Shunglashqa bu bir xil saqchi davlati. Hem Xitoylarningki bundaq boshqarishi, bular yana mush yerli Uyg'urlarningki, Qozoqlarningki boshqa yerlarga qochib ketishning oldini olmoqchi shu orqali. Chunki mushundaq digital bir xil tekshirishlarmi amaliyotda Xitoylar bilan Uyg'urlarni ayirib ko'ralaydigan bir xil sistemlarni turg'izdi. Bu ya'ni mustamlika qilish siyosatininki yuqori darajalik bir xil ko'rinishi desak bo'ldi. Hozirgi mushu yuqori texnika sağlam şu meblağlar, nayt yuqori meblağlardan selip özününki müşaxtiki kontrolligini hep beriyotidi. Mening savolim tugdi. Men bir savol so'ramoqchi. To operate a system leading to extinction of the type you identify, the person above the person who's being managed, manipulated and controlled may or may not believe in the principle. He may simply be acting under orders. The person above him may or may not believe. Bundaq sistemlarga bo'linib ketgan bir huquq shaklida masalanga bir tuvan darajadan yana bir yuqori daraja, yana bir yuqori darajadan yana bir yuqori darajagacha bo'lgan bundaq boshqarish sistemasida qandaq bir boshqarish sistemasi qancha uzunga bora olish mumkin deb qaraysiz? Bu bek tez bir savol bo'ldi. Buningga aniq javob bermek tez, chunki bundaq qatlamma boshqarishda qancha bosqichniki borligini bilmagimiz bek tez. Araliqda yana qanchalar odamlar bor? Bundaq bir-birisining ustiga bir-birisini qo'yib turib boshqarish sistemasi bu rayonda 100 yillarcha tarixi bor desak bo'ldi. Bopmu 50-60 yillarda nayt ko'p Xitoylar ko'chib keldi. Ular o'zlarini biz bugungi kunda biz kona Şinjanlıqlar deb ataydi. Hem ularni burun Uyg'urlar bilan qozoqlar bo'lgan munosabatiningki hozirgi ahvoldan yaxshilik to'g'risida
counterproductive. So'zlab turdi, yana meningki bir qancha intervyulerimdan ko'ra Retaliation from the Uyghur population eventually, which I think is probably fairly wide, is shared by leadership as well, which is one of the reasons why they, I think, want to maintain the system. Yani mushundaq hozirgi bu yangi sistemninki, yani birisining ustida birisi yoki o'zaro kuzatuvchilik qilish, qavatma-qavat kuzatuvchilik qilish bundaq sistemalar mushu 2090 va 2000 yillardan keyin bekrak gavdalandi. Bopmu bir balvog'i bir yo'l bir balvog'i siyosatidan keyin bekrak kuchaydi deb qarayman. On the side of the government when it comes to cracking down on the Uyghur population, doing what's necessary to make themselves feel safe. Mumkinki Xitoylar, ya'ni Xitoy hukumati mumkin qadar Uyg'urlarning nüfusini tövelletish orqali o'zining bexatarligini kapolatga ega qilish. Produces a response, and so they want to be protected as they do that. I'm speaking in very general terms here. Men umuman qilib so'zlayapman ko'p ballarda, balki inchikilab kirmadim. And so I think they feel as though this is the Chinese state really caring for them, protecting them. Yana birisi Xitoy hukumatiningki Xitoylarni bekrak qo'g'daydiganligi ham ularga bekrak o'ziningki diqqat nuqtasini beradiganliklarini bildirish deganga o'xshash. Depending on their positioning, view this system as productive and extinction as a necessary. Bir xil sistema bo'lganligi uchun shundaq qatlam scholarly position, which most people don't have. Kuzatuvchilik qilish. But I think in general they would agree with that sort of ethos. Sistemlari deb qarayman. No questions from Misrep. Misrepningki bir savoli bor ekan. You talked about a sort of inbuilt flaw in this educational system, where because the children are still going to be treated as different, they're not going to come to see themselves as the same as the majority. Masalan, ballar keyingi vaqtlarda o'zlarini boshqa ko'rish mumkin. Masalan, ballar cho'ng bo'lgandan keyin ehtimol o'ziga qarab, uningki asosliq millatlarning emasligini, o'zining ularga o'xshamaydiganligini his qiladi cho'qim keyingi vaqtlardami. Sen shu Xitoydagi akademiklarningki yoki shu munozirlarda bo'layotganlarningki mush masalani o'ynamayotganligi ham kelajakda uzun muddatlik bir xil qaraydigan bo'lsak, mush siyosatninki g'alabalik bo'lmaydiganligini his qilolmayotgan deganda shular. Biz albatta bizningki bilishimiz albatta bu Uyg'urlar bilan Xanzular o'rtasidagi bu cho'ng farq ular cho'ng bo'lgandimi ki mushundaq siyosat ma'rif ostida cho'ng bo'lsa-mu, ular baribir bir chet ellik yoki bu asos millatga o'xshamagan bir xalq ekanligini his qila oladi keyingi vaqtlardan baribir. Ammo bu bir xil trauma shakllantirib qo'ydi bolalarningki kallasida. If you do speak Chinese, it does seem as though the ostracization is lessened. But typically, there's still if you're meeting a stranger, still a kind of visceral reaction to how people feel about experienced it. So yes, that is a major problem. I think the system is bu sistem amaliyotda cho'qim kelajakni tushunib, to'g'ri menishnikini talab qilmaydi deb o'ylayman. Bopmi hozir, bopmi shu kamp sistemasi ham hozir bo'layotgan siyosatlardan ko'ra, bular shu hozirni maqsad qilgan bir xil sistema. Bu kamp sistemasimi
çoğun bir grup bundak bir xalqlarni sig'dira olishi natayin hem ballarni bundaq ayırıp terbiyelashninki kelajagida qandaq bo'ldiganligini hammaliqi to'g'ri tushunib men bo'lamagan bo'lishi mumkin. Bular masalanga Amerikadagi ko'p millatlik davlatlarda bir xil til bilan bo'lgan bir xil sistemaga o'qishtirib mangayotgan bo'lishi mumkin. Mesela Amerika'daki bu da sistemasida hükümet başka milletlerninki bir xil tilda so'zlashni talab qilmay, boshqa millatlar bu tilda so'zlashni o'zlari talab qilib keladi. Menimcha Xitoylar bu to'g'risida kelajak qanday bo'ladiganligi to'g'risida aniq plani yo'q. Qanday bo'lishini jiq o'ylashmadi deb qarayman. Mr. Clark, thank you. Mr. Clark'ning bir savoli var. One specific question about education policy. Men bir ma'rif ham majburiy ma'rif to'g'risida bir savolim bor. Controls a large part of the region. Are the same policies and the same approach taken in areas under its control of Xinjiang as it is in the rest of the province, i.e. the writ of the education department for the region covers everything in the region? Şinjanның һәм yerdə oxşaş ma'rif siyasəti barmı, yoki oxşamagan rayonlarda oxşamagan ma'rif siyasəti barmı? Most of the land that they control is Han majority land, so they're in charge of a number of camps and they run prisons and things like that. Oxşamagan rayonlardakı bəzilərdə kamplar, turmalar köprək var. Mençe bo'lgan vaqtida azroq farqlar bo'lishi kerak. Masalan, millatlarning joylashishiga asosan siyosat qo'llanishi mumkin. Baylar efendi, sizge köp rahmet, qatnaşqanlığınızga köp rahmet. Bugün nəhayət uzun bir günni ötküzdük. Bu bizge nəhayət uzun bir gün oldu. Sizdinki kelganligingizga köp rahmet, biz bilan bo'lganligingiz köp rahmet doktor baylar. Bugünkü xizmetimiz müşahede ahırlaşıdı. Ete saat 9'da başlayımız. Ete təxidimmi bir ciddi meseleler üstüde söhbetlerimiz oldu. Hazır sizlerge keşliğinler hayırlık bolsun deymen. Çünkü ben hazır çıkıp yan bir jığın qatnaşım gerek. Şoňlaşqa ben hazır jığından çekinişimge mecbur bolaman. Assalamu alaikum ekran aldidagi Şərq Türkistanlıq aziz qarindaşlar. Muş vaqtınlar tekrar hayırlı olsun. Aziz qarindaşlar, mana sizlar ko'rayotgan yana Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasiningki tunugün, ya'ni 9 ayning 10 kuni atdigan Londonda boshlangan ikkinchi qitimli sudninki bugungi ikkinchi kuni nəhayət muvaffaqiyatli, rətti, g'alabalik bir shaklda oxirlashgan bo'ldi. Aziz qarindaşlar, mushu fursatdan foydalanib turib, men mushu sudga ko'ngil bo'lib, mushu xalqimizning dardiga, taqdiriga ko'ngil bo'lib, ekran oldida zerikmay, terikmay, savrichanlik bilan mushu sud haqida biz Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'g'ri televiziyasi tarafidan taqdirlangan naq maydon programmasini ko'rgan, izlagan bütün qarindoshlarımızga tekrar rahmetimni, minnetimni bildiraman va hammanglardan Allah razı olsun aziz qarindoshlar. Bugün bu sud nəhayət muvaffaqiyatli o'tdi, bo'lib sud nəhayət muhim şəxslər bo'lib chet-ellik mushu maxsus irqiy qirg'inchilik masalasini tadqiq qilayotgan maxsus mutaxassislar nəhayət muhim dokladlarni berdi. Şərq Türkistanlıq guvohchilar doklad berdi. 10 ga yaqin chet-ellik va Şərq Türkistanlıq bo'lib 10 ga yaqin kişi bugün maxsus guvohlik berdi va bugün bu sud
taxminan 10 soatdan ortiq davom qildi. Biz atgan taxminan 8:30da bu naq maydon programmasini boshlagan to'q 10:30 soat programmani uzdirmay 10:30 soat naq maydon programmasi taqattoq va sotninki bugungi ikkinchi kunninki amaliy ahvolini sizlarga to'liq yetkazishga g'ayrat qildik. Az qarindoshlar, bu sot başlanışdan bir gün burun Xitoy hokimiyatining bu sotga qarshi, dunyo qurultiga qarshi, sot guvohchilarga qarshi qattiq hujum boshlagan. Xitoyning bu xil hujumi texnik shiddat bilan kuchayib beryapti. Masalan, bugun texi Xinhua to'g'rida maxsus shu xalqaro Uyg'ur alayda sot kollegiyasining apta basharasini ichib tashlayli degan temada cho'ng bir maqola e'lon qilindi Xinhua axborot to'g'ri tarafidan va bu Xitoyning butun matbuotida ko'chirib besildi, taqtildi. Bunun da mı yana Xitoy hokimiyati tig' uchini bir tarafdan sot kollegiyasiga qarasa, yana bir tarafdan bu sot da guvohlikni sotninki bosh arzlari dunyo qo'ltiga hujum qildi. Yana bir tarafdan qiziq yeri Xitoy hukumati xuddi jinoyatchiga o'xshash, amaliyotda jinoyatchi o'zini oqlashdan qo'yg'ishgan. Masalan, bu yerga diqqat qilgan bo'lsa, Xitoy hukumatininki tunang sotning tunji kunida nihoyatda jiddiylik bilan ta'qib qilganligini izlaganligini ko'rmoqli bo'ldi. Bugun Xinhua to'g'rida yozilgan bu maqolada masalan buningda deyilgan tunogin guvohlik bergan odamlarning mazmuni qarta o'zini oqlab bayon qilgan, masalan majburiy emgak tuzumi yo'q. Masalan bolalar ichkari o'lkada o'qiyotganlarni mingish harakati emas. Biz ularni yuqori sapali ixtisos egalariga aylantirish uchun o'qitdik. Majburiy emgak yo'q, irqiy qirg'inchilik yo'q. Uningdagi Uyg'urlarning nopasini qasdan azaytish masalasi yo'q. Biz kundan kunga ularniki noposninki işe ahmiyet veriyorsunuz. Uyg'urlarning nopos ko'payotdi. Majbur emgak masalan paxtaninki zaten bulup Şimali Şinjan'da 90% maşina orqali terildi paxta. Şuna bunday sharoitda biz majbur emgak o paxta tagizdi, majbur etizliqlarni ishlatgizdi deganimi yolg'on. Bu chet ellik guvohchilarninki nurg'uni Şinjan'ga kelib boqmagan oqcha ko'kshi degandek safsatlarni bozorga soldi va bu sot bölgünçilik ideyasini yani Cungoni parçalash, bölüşga urinayotgan bölgünçilik ideyasini targ'ib qilayotgan Dunyo Uyg'ur qurultiyi ninki oqi tiriga nima so'zlar yuyilish bilan qurib chiqilgan bir atalmış sot deganga o'xshash narsani bozorga soldi. Cho'ng bir maqola aziz qarindoshlar, balkim ati yana Xitoy bu sot qaratgan hujumni kuchlantirishi mumkin. Aziz qarindoshlar, ati sot yana atigan soat London vaqti atigan soat 9da davom qiladi. Biz yarım soat burun Dunyo qurultiyi to'rt televiziyasi sot boshlanishdan yarım soat burun biz naq maydon programmasini boshlaymiz va yana xuddi bugungi o'xshash, tungi o'xshash sot oralig'ida biz ba'zi chet ellik mutaxassislar bilan va dunyoning har qaysi ellardagi Sharq Turkistonlik qarindoshlarimiz bilan suhbat programmalarini uyushtiramiz, naq maydon suhbat programmalarimizni uyushtiramiz. Shunga aziz qarindoshlar, bu sot 4 kun davom qiladi. 9 ayning 13 kuni kechda oxirlashadi. Shunga aziz qarindoshlarimizningki mushu sot haqida taqtilayotgan naq maydon programmasini diqqat bilan izlashinglarni umid qilamiz va atrofingdagi qarindoshlarga danglar. Bu tarixiy bir fursat. Chunki 3-qatim sot ichilmaydi. Bugun bosh sotchi Jeffrey Nice oliylarimi e'lon qildi. Bu 2-qatimlik sot bilan bu sot tugaydi va 12-yilning oxirigacha biz hukm chiqarish xizmatlarini oxirlashtiramiz deb. Shunga bu yerda aziz qarindoshlar, uningdagi adlik nihoyat muhim 3 lager shohidi bor. Yeni lager şahidi var, sizler hiç körüp bakmagan, ismini anlap bakmagan köpüncüler, tekrar hazır resmi matbuatlara oturup çıkmagan 3 lager şahidi, ete Kazakıstan'dan gelgen 3 lager şahidi, ete bivasite sot meydanında guvalıqtını ütüdü. Bu fırsatını kaçırmalı aziz qarindoshlar. Xo'sh, shunun bilan aziz qarindoshlar, Dunyo qurultiyi to'rt televiziyasininki xalqaro Uyg'ur sot kollegiyasining 2-qatimliq sotiga bag'ishlangan bu 2-qatimlik soti haqidagi naq maydon programmamiz mishadi oxirlashdi. Ko'rishishga omon bo'linglar, at ko'rishaylik aziz qarindoshlar, xayr xo'sh. Xayr xo'sh.